Assalomu alaykum. Bir asar ekidim. Ko'rib boqamsiz keyin. Ma'qul. Kiring. Paho. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz, muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz yo birisi ko'tarib chiqib qo'yamdi? Bu qani, o'tiring. Baq. Qaltiskana. Qani, o'tiring. Amin. Allohu akbar. So'q suvmi? Voy, nima qilsiz? Ichma. Voy, choy ichmamsiz? So'q suv yetmaydi. So'q suv degan tabiatning o'z mevasi. Qaynatib quvvatini o'ltirib o'tgan suvda nima mazza bor deysiz? Chimangul. Bir chini so'q suv akira qizim. Mana hozir. Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Har holda yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomidala e'lon qilib o'tasiz. Bu nima deganingiz? Bu deganim, qarang, ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xush qilib turgan bo'lsam-ku, qarang. Lekin hozirgacha bir narsani o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi deydi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomini e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lda o'qig'ini ko'rsam, shuni o'zi kifoya. Qizil yuzligim yorim ey Navat bilene jgan. Voy, biyala nimandaq tutuq? Qini. Ko'zdan ketdiqdan Bu ko'zoynak taqay desam, qarang, boshqalarning ma bir narsani haliga baxmay, aynak taqib olganni odamligin deb qo'rqima. Shuni taqamayman. Zaman o'zgarib ketdi, qarang. Burunlarda dehqonlar hoyillarga kirib, gandovoz tortib olsak, kuzda ancha-muncha sayko'ktot beramiz deydigan. Hozir dehqonlarni chaqirib qarang, gandini tortib olinglar desingiz, voy, nech pul bersa, u teqi men nima ko'ryapti deb xop bo'ladi, qarang. Ha? Boya xat tutgan dedingizmi? Haras, qalamning siyasi tugandicha qarang, uchiga tukirib yozaverimizdan. U chog'da qalamga siyosh xizmat desangiz, qalliq kelgan gap qechib ketdi. Bu yilqi ilhom qochdi deganimiz shumi? Mush tukurik to'g'risin bir narsa yozaymi deyman. Agar yezib qolsam, cho'qim sizga ib kelma. Nima? Endi mush tukurik to'g'riliqmi bir nima yozmoqchimisiz? Voy, nima degan bema'ni gap bu? Tukurikni sal chaqlamang. Agar yozgan bo'lsak-chi, mush dehqonlarni ketman chapqandicha qarang, qo'liga tukurib turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepinchang tutma deb shunda qildi. Ba'zida so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tukurdi, qarang. Sozandilar dutatdan bir chaqanda xarak bilan quloq tukuramdi, tukemamdi. Bu kishi vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'g'lar beshimizga tukirib saqayib qoldigan. Agar yozmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar yezib qolsam, siz cho'qib kelma. Hey. Bu yil xotanda paxton bahsi bir aql tushib ketdi, oldingizmi? Siz ham ish xotingizni bilib tepamaysiz. Bu odashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yildan boshlabcha qonun normi yoqadak. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda qonga bog'lab ish qilib deydi-ku. Bunda aytgan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushungili bo'lmaydigan yiliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni tahrir bilimidagilar bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idek bo'lib qolsa, o'zingizning nomingizla e'lon qilavering. Matbuot yuzda ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini ondan o'zimning nomimda e'lon qilay. Taqtuq yaqinmagandimi?
Dedim-ku, zaman o'zgaryapti deb. Havarayım o'zgaryapti qarang. 6-oyda qayoqqa qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying. Osman, atdigani nega maqdingizmi? Voy, nimada ansiz xotinim buni? Voy, Samajonning dukuni qilib, balla bilan birdan o'tirimiz deb menga boshqa sho'magandiki. Yana shu ish qilmoqdang, danga? Xotin qaqga akishlanishga aralashmaydigan. Kunda ichib o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib bunda ichib o'tirgan gap. Bo'ptamisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'inib ketamsan-ka? Ishmi emas, Sarang. Aras, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Voy, men qana voy. Geçtim. Keçdim. Ben mi keçdim? Sen mi geçtin ama? He? Sen çö. 500'ünü aldım. Beş yüz. Geçtim. On manım aldım. Geçtim. Çekindim. 20 ming ko'rdim. Rang ana nima da? Bakmayapti. Mani ko'rib bak. Üçte. Kim emasmi? Shu emasmi? Qadroq. Ağaylar, yani oynamışlar ya, oldu mu? Ha, oldu kılaylar. Sen hemen kaysa, et görsün ha. Bakma. Otursan o, mağmam sen. Mağdınlama. Qasım şoförga Ahmet tazı geldi de şu an esma. Qasım kapıga Ahmet şu geldi esma. Bir nöbette. Qasım ka bugün Ahmet'ten taz geldi cuma ha? Bana çota fotur vardı ha? Sizler çota vermeye kutlanmayın ha. Bana az olsun sen koy. Bu senin. Bu sana çık var da. Bakalım sen. Koş. Çıkın bak. Ağinler. Ezme işitime. Hoşa. Osman adaş. Ala bunu. Davamlıq işimiz. Mana ikki qiziq gap bilan ishmaymiz uni. G'azi adaş, qiziq gap deganni, men Anvar ishkinglardan anglaymiz. Qanday dedim afsona? Ey tangal, ele bakasini araqchilab mayqil yetimiz mi?
Onda ikki qiz afsonaga loyiq ketadigan, onda yumshoqdan geliyor. Bu şahsa keldi. Ben sizlerge bir yomur aytib beray. Bir kuni Padişahning ayoli jannatga ziyoratga berib, bir saroyga kirib qopdi. Qarig'idak bo'lsa, saroyning 4 dimiqaliq soat esiqliq to'g'idek. Bu soatning birsi asta, birsi tiz mengayotgan. Shuni bilan u Hörparidan so'rabdi. Bu nima ish debdikan? Hörpari uningga bu fani olamdagi har bir er kishiga qarta esilgan soatlar kimiki oshnisiga bakrak berilsa, şunun saati tiz aylındı depti. Ya bu yumur mu? Şunu bilen Padişahning ayoli Hörparidan "Emsi mening shohimning soati qaysi?" deb so'rabdikan. Hörpari turib ketib, "Sizning shohingizning soatini Azroil ishxonasiga olib chamaldirib qilib oldi" depti. Birga qolamiz. Ha, yengam. Eyvallah. O'tgan duogo bir to'yda bir cho'kan bilan ufuqqa chiqib qoldim. Ammo kasofatning sag'risi alomatgan jimo. Xuddi o'ytilgan lapingdek lig-lig-lig-liglab turdi ekan emasmi? Bir haftacha shu cho'kan shabda chiqib diman. Kechi tutishim buzilib chiqibdi-da. Uyda ayoling yo'qmi de? Hala. Xo'ja. Xo'ja. Hey. Bir men buga ishni uqtolaman, men buga vaqan aldinglarmi? Nima ishni? Samatni aldingmi? Yo'q. Bir stol bu üstülüp uğulup gitmişim. Xuddi tangalda keçilib ketdi-da. Tapmaydigan gap yo'q deb o'zlaringni. Qo'cha. Hozir chet elda bor o. Choshni tushirib deb, burtni budir qilib yuradigan moda chiqibdi-dek. Hey, seni bir şey dayavgandaki burtoni budir qilib chatalik qilyapsan. Bana adamlar bir şey çakamayım. Assalomu alaykum. Nasıl oldu ama? Nasıl ol yoktu. Burcu. Taza beyiz kılıçladı. Kilan. Akını kilan. Bir kontrolü. Kene. Teşkima ağalanlı yakşı. Muşu nasıl oldu kendimini vahu iznimiga yerim kalmadı. Bizning malda bir qari odam bosdi. Shu og'ash chiqsang deb bek topilib ketgandi. Mushu do'konda bor deb anag'anda qilgandim. Nasvalgo batdi, tugab ketdi. Uning ustiga nasval chekadiganlar ozlab ketgachga yasaydiganlarning tayini yo'q. Menga bir kishi ekib berib turdigan. Uzoq bo'ldi, u kelmaydigan bo'lib ketdi. Men qarang, biror romka ichib qo'yamsiz. Bo'pti, ichib qo'yay. Xo'ja. Xo'ja. Jimni kirib ichib ketdi xo'p. Bale, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshundaq apligrek joyni topsam, azroq ichib qo'yman. İçib qo'y degan. Mau bir botul qaraqni yo'lda kelgach magazindan ilib olgandim. Buni tang ichayli. Voy. Qo'ying. Bo'pti. Arqimizmi yetarlikdi. Bo'pti. Bo'mi sizning ko'nglingiz, ha? Peyzinglarni buzib etmagandimi? Bayatınkı sizning hürmetingiz. Endi mau sizning naq növtüngiz. Qani bunu bir içib qo'ying, ha? Yeling. Yeling. Bale. Qani, xo'ja. Bir kuygan tonuş,
ikki ko'rgan tuqqan debdikan. Ha, shunda. Bugun har biringlar bilan tanishib qoldim. Bundan keyin urug' tuqqandek bo'lib o'tamiz, ha? Bir naqsh etib bersam, qandoq deysizlar, ha? Bu bo'pti, Aytavering, maqsad olmaymiz jimi? Qapqara qo'y ko'z, ko'zligim. Jinim pida bulsun ey sana Jinim pida Jinim pida bulsun ay sana Jinidin keşken ay satayınlar aşina Kaşı. Aşina bulsun ey sana Yasin'in derdin vay aman Rahmetli bu alamet peyzanız varken bu eline işitine. Bak bu alamet. Allah. Oho. Vay. Ben mındaqlı etib qo'ydim. Tazı tegish qiladigan bo'lsam, men degan naqshchilarni qatlabli qo'yaman. Hozirg'o ikki qiz kaldirlaydiganlar o'zini men naqshchi deb oldigan bo'ldi. Naqshi deganni bog'u Abduvali Jarullayevdek, Davudjon Nasirdek. Mana mendek etmem-da. Qandaq dedi? Shunda. Ağinlar. Mao dükkanını işidin taqab qo'yib, aram xudo bir o'ttanmaydimi, ha? Shunda. Taqat Saqi. Men adabga chiqib kiray, ha? Adabga. Ne babda chiqib kiray. Adabga kerak yo'q. Asraq. Avayla. Özüm çıkmasam. Özüm çıkma. Oltra. Men adab. Siz gideyim de çıkayıverem. Gerek yok. Gap içim aldı, gap. Kasabet naqshini xili yomon emas aytdi ekan, ha? Lekin qaçdi, ha? Endi kim? Ne qaçdı? Rahtiga bu ish lasnisa. Bugun ajab ishtigasib qoldimi? Rahtiga bu ko'yni ishmayman deyman, yana ishib qolaman. Ağineler.
Mo'sha yaqindan beri chet elda maxsus xotin yo'qlarga xotin, eri yo'qlarga er bo'lib berdigan bir kasb ro'naq tepibdi-dak. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'tiramish. Mushkin duoga hamma narsa ta'tir ag'inilar. Ilgari saqal burut deganda mush dadillar qo'yib, bolalarning ingaklari pak turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlarga ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rasaytda. Qaranglar, chet elda bir galstuk chiqibdi-da. Uni taqab yotgan odam faqat xo'rak topmaymish. Voy, qo'poy. Topib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texmayada. Hozir dunyoda bog'u nomratlar o'ppidi samirib ketib, boylar shipidi o'rg'lab ketibdimish. Mana endi. Ey, mush hozir chet elda bog'u. Voy, bolalar, aka chet el qo'ya, chet ellarni. Ag'inilar, bayotin kirgan bizning eliqi naqshchi ag'inimiz u nakatda. Balkim kech qolmay deb uyga qarab mang'andu. Ag'insi yo'liq qoldim-ku. Ey ag'inilar, u zodi masmu yoki saqmu? Ha? Sizlar diqqat qilmadinglar. Bayotin mush do'kon qilib maskirib tikavi. Qachon mav aroqni ichishdan qo'rqib tikavatganda. Ya. O kayfchilik bir yak yiqilib qolgan gap. Uning o'tirqida qochadigan emas. Ey, ag'inlar. Soatmi bir yaga berib qopti. Ne chopdi? Aroq beshimi chiqdi mening. Asta qaytmaylimi? Mayli. Ketdi. Bo'pti, emisa. O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tadi. Qaytdi. Ya, maqsadlar kuch. Samet Tügülek. Samet chaqira. Dükkanını taqab mağmamsız bile. Ey ag'inilar, sizlar avval mang'ashtiringlar. Nima dukkanni taqib tutiblar, kayninglar. Ag'in Tügülek. Astra. Ma'qul, xo'sh. Hozir yetib. Mağduq. Ish qilgan narsa niye yetmas?
Benim pullarım. Acep bir taraqishni paydab ketding, motorini saqchi. Qisqa o'tira. Qisqa o'tirashqa jim o'tirayotgan-ku. Menda qissamaydigan bor-ku. Osmonga ketdi. Voy, sizlarmi keldinglarmi? Ey, ma, oyog'i berib o'lta. Nima kelganda endi? Seni uydan keldimi? Har qaysinglarning bu yerga nima ish qilib kelganligingizni bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolarimning oldidan bu yerga meni haydablar keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qitim kirishim. Men ko'zimni ochsam soqchi motorsida o'tirman. Kechish motoqchi quloq meni yeyapti ketayotgan qarang. Do'kon kirgan bir xaridorning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi, qaysinglar oldinglar? Tova. Tuhmatni. Voy, biz qaysi xaridorning pulini yeb olibdik-ku? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, hariq ishga hali xaridorning pulini-chi? Qanday gap bu? Do'kon deganga xaridor degan gap turgan tursa. Hey! To'la xursandlik qilishma. Senlar ilishmasang, kim oladi pulni, ha? Bu odamga to'la tuhmat chaplamanga. U xaridorlar bizga o'ltirib hariq ishganlik gunohimiz bor. Pulni elib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, Shu emasmi? U xaridor Samatning do'koniga kirganda xeyli ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi? shu To'g'ri, ma tuhmatni qara. Hammanglarning masligi teq yeshilmabdi. Kechichi meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondin paranglashak. bu nima ish qildi? Biz qanday degan gapdi? Hey, sen nima qilding odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik, shopur. Uncha ola ko'p pulni nereden olding? Nima ish qiyiningga sap yuriysan? U pullarni tijorat qilib, terisi etib topgandim. Bugun mas'ul qolib ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmaskansan-da, ha? Yo'q. Mening herkes undaq niyatim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamda nurg'on pul botdi.
Bana hep kızılsayan oldu. Ben o somkini Moşu dükkan koyup koyandakla esimde. Hey, biz bu deloni tekshirib aniqlaylik deb olsak, sen nemish qilib yakirsan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Ben bilmeptimen. Ben rastını bilmeptimen. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Ya Allah. Bu qora to'klatdan oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketgandim. Zodi tanımagan odam deganda so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoq ko'tarib yuribdik, ha? Shu emasmi? O'g'ri degan o'g'rining bizni soqchiga so'rdi. Bunun do'koniga tushgan qilsak. Shu emasmi? Agar u seni do'koniga o'g'irlab kirmagan bo'lsa, biz bu qora to'kmatni qanday qutlatdik? Shuni degina. Shu emasmi? Elim aman esan qilib chiqdik. Xudo shukr. Çağlap oynanla, oylap sözlenla. Çağlap oynanla, oylap sözlenla. Çağlap oynanla, oylap sözlenla. Çağlap oynanla. Çağlap oynanla, oylap sözlenla. Çağlap oynanla, oylap sözlenla. Çağlap oynanla, oylap sözlenla. Çağlap oynanla. Dügülek. Qanday qo'y? Osman, marab tuqish uy qilsamamda. Bo'ldi. Men mayoq o'tib ketayotgansin, bami. Adas, menga o'tirma. Bo'ldi. Voy, menga o'tirma. Qaytay. Voy, menga o'tirma. Aras, Osman. Seni soqchilar izlamagandi. Nima izlaydi? Seni izdima? Yo'q, endi deyman-a. Anvar g'ozlar teshibdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'mir deb yurdi-ku. Dan so'rab baxtim. Xo'shamisa?
Qasim, nima qilyapsiz? Hey, nima bo'ldingiz? Bu narsa keraklar bizga lozim. Qasim, unda qilma. Qo'yver. Nima qilganingiz bor? Meni qo'yver. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Qani? Nimishki bunday qilasiz? U bizga nima kun? Qasim, siz doim menga pul degan qo'lning kiri. Pul degan tepiladi deytdingizmi? Unda saranglik qilmang, Qasim. Saranglik qilmang? Mening pullarimni sen tiqib olding. Sen tiqib olmasang ne ketadi? Pulimni tepma. Pulning derdimi sarang bo'lsiz? Qilib qilsin sarang bo'lsiz. To'xta. Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning derdimi sarang bo'lsiz? Sarang bo'lsiz. Sarang. Voy Xudoyim, nima bo'lgandi? Ise. Qachonlik qarsak taqaq turdi uning dukina. Chiqqan bo'ldi. Sizni yo'qib ketdi-ku. Jira osmonni izlab baqili. Assalomu alaykum adash. Qada olinglar yaxshimi? Bormisan? Salamat. Nagima odam. Shu nagmangatim sizlarni izlab maqdim. Keloldi tepishamidik. Samatligiga berib, birdan berimdan mo'ntishib o'tamamda. Shiyag hozir berib keldik, dukini taqaqkan. Adashay, uni buni degicha yuringlar, uyga berib baqayli. Voy nima deydiganda uyga chiqatim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha bo'ldi, bir og'iz gapimay untizli yo'qib ketdi-ku. Deyman bu Ey, bu yerda talishibdigacha ma'lisi berib turib taqmaylaman. Jiringlar shunda qilaydi. U bir meshkalik bo'lib qolmaganda yana. Hey, u degan so'roq chopsa qocha. Ey, nima deb? Meni bekadim nima deb ko'rsataymi? Buni sana. Ne bo'ldi? Nima bo'lib ketdi? Ner turinglar. Ner turinglar. Qopcha. Qo'pa. Ey, Sarang. Nima bo'ldi? Ha? Sarang avo, men emas. Nima bo'lib ketdi? Beka. O'tar bu yoqqa. Mana ketdi. Hey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Oy, men nima qildim? Uningga esilgicha qochsang bo'lmamdi. Ha? Beka. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchirdi, uni jazolab berishing kerak. Uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsam bo'pti ekan, ha? U degan sarang tursa, sarang bilan tang bo'ladigan senmi sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey! Sarangga sot yo'q deganni anglamaganmi? Ha? Oy. Ishingni yedigan juvoy demak, tazim uribdi-da sizni. Oram qutuldim degina o sarangdan.
Elim Xudoyim saqlapti. Ağırıp atamda. Çekem. Siz o saranga esli sürüp qastınız zamandı. Nimdep mi esli sürgensiz o saranga? Onun saralығы mən ədim bilmə. Köp gündüz adam urğunda qarğanı qıyıb qızıl sarağını oxşaydı o. Yamancıq qurvetke oxşaydı, işki biqinim bilen beşim bek ağır kip vardı. Birdem aramasanız yaxşıp qalısınız. Doktorga apırayım ya. Ya buldu birdem aramay olay. Jürüňe bolmasa awy kirip birdem yetip eling. Bu ýerde ýatsaňyz bäribir aramagandek bolmaýsyz. Oy bel. Beşim. So'ngkini ovsaranga opirib beramsizlar. Yo'q, sabr bera. Yo'q, senchi. Sabr bera. Ammo qo'l. Men so'ngkini ola. Joldi, oldilar. Qanday opirib berdim-mo? Bulmuru. Oyning bo'ldimi? Nim bo'ldi Osman? Keling, o'tiring. Sizning kasalingiz odatdagi kasal emas, Osman. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Darhol doktorga ko'rining. Ben sapsaq tursam, neramda qanaş
Çataşqıdı meni. Qarang, begadimika qo'rqib ketyapsiz. Agar neringiz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qo'rqib yurmaydingiz. Gapimni anglab, vaqtida doktorga ko'rining. Bo'lmasa, Men eliqi saran quloq tuyib urayotgandan keyin neramda azar chataq chiqqa o'xshaydi meni. Chataq o'xshaydi. Nerimizdan chataq chiqqa o'xshaydi. Bo'lmasa, saran bo'lib qolmang. Ya, ko'rma. Bo'ldi. Sen saran olsang o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman. Kesal ko'rstamsiz? Ha, o'zimni bir tekshirib boqay degandim. Ismingiz nima? Osman. Necha yosh? 45 yosh. Nerede ishlaysiz? Doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nemini so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kasal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizni nima bilmamdan? Oy. Avval nerede ishlayotganligimni so'rab olib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi-ku siz. Sizningcha men qandaq manfaat tegadigan bir yer ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'ya demoqchiman. Mushum davolash oldimi? Voy sizdek doktor ko'rmayman. Voy Sara. Nima? Men rost sarangmi? Sara, rost Sara. Ey, yaqqimsam, teximini sarang deb tilovatida. Ey, doktor deb ayab qo'ydim, bo'lmasa quloq tugib solatdim. Sizim doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib bo'lib o'ttirib kelsangiz o'manda, ha? Sizim tasmin bir sarang ekansiz. Nima? Ya sen meni sarang deb tilovatamsan? Voy meni narim sarangka. Voy men odat saqadamlarni saqtusam? Voy doktorxonaga berib ko'rinmay qaytib kelgan odamning o'zi sarang o'manda. Aldığındaki nimemse ayollarının rızkı nimem var. Oturup tokudaki daha çok bir yedik. Ve sen bu kanı tokuku. Aslında burcun var ekseklerdi gelse.
qaranglar, sarang nima chiqib keldi bu yerda? Qasimka nima ish qilyapsa? Sarang nima deyapsan-da, Pulumni izlayaptimi? Hay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan bak qo'p. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina. Sen qiziq ekansan. Bo'ldi, chaqamang. pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'tkazib akatlasang bo'pti-ku. Bora, menga jiga. Qaranglar uni olib sarangni ishqi bo'rgandan keyin sen sarang. Qaranglar, uni derishga o'xshab qolganni. Asli nihoyatda yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Yomon bo'pti. Yomon bo'ldi. Hey! O mening mashinam! Ne gapirsa? Nima? Nimishing zotdi? Siz men tonimaysiz. Ammo men sizni Erimizni tanıyman. Erimiz shu topda o daryo bo'yida bir qiz bilan oppoq-chappoq bo'lib o'tirdi. Nima? Deganlaringiz yolg'on emas-ku? Rost. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Voy, ishqillah. Kishi deganga o ishongili bo'lmaydi. Aras. Men o mashinani akagandim. Ishonmasangiz, men sizni opiray. Yangicha zodi ishongili bo'lmaydi. Qap, bir o'zimni bir ko'rsatib qo'ymasa, ularning hammasini saqchib tutib beraylik. Shunda qilaylik. Qosim degan bu so'roqni oldima yoqqanda, har holda ehtiyot qilaylik. Undaqmi qilmagandik. Kopana. Loynaymiz, ha? Nasıl oynayalım? Kopana, kopana. Hey, ya qaranglar, o sarang Rasulullah o'pkis akaga o'xshamadi. O sen degandek sarang emaskan Juma. Mana keldi. Hey, pivla o'pkisda akaga bo'lsang, bu yerga kelib o'ta. Bo'la. Mana ma Yusuf. Mana ma o'pka. Mana ma piva. Voy, nishon. Oyna! Acaba yaxshi bo'ldi. Oyna! La. Men bo'lding.
Naqmı şu. Hey, nimdep maşinam dep kaçsa. Hey, sen bana tanımsan tanımamsa. Yok. Bu degen saram. Elimi yaxshi mashinangni bir yer soqib etmabdi, shuningdan xo'sh ol. Kim Saran aka? O'zing Saran. Qaranglar, qizim qacha deb qoldi. Ura. Chaqib baba. Bunun nemisini ko'rsataymi? Ya bir-birini vaqtdan ko'tarib basamisa bu. Voy, adash. Aqllar obroz hujum o'tdi. U yer endi qiziydi deymi? Ha. Ona soqash qilishni ko'ygicha Osmon og'ayimizni chaqirib, qancha ishlab tasab bo'lmadi deymi? Ha? Samatni yo'qab ketdi. Osmonni qarshi ko'rsatmasa, eng yaxshisi bu xora so'qishtirishni ko'raylik. Aroq ichib, yana o'tgandek sochib kirib qolmaylik deymi? Ha, qo'rq gapiringni. Bizning yo'qligimiz bo'lmasa, ular bo'lmasa ikkimiz ish emas. Ha? Biz bilan bir aroq ichgan xaridor sizmi ketib demish. O'ylab baqa, shuningdek Samat degilakmi yo'qoldi. Osmonni qichib ko'raydi. Hammasi shu aroqni kasabdi adash. Ya'ni shu aroq to'ymidingmi? Oldi qilgana adash. Hey, sen bir so'mlik pulni o'g'riga berib qo'ysang, sarang bo'lib ketsa, pul degan ashkat mehri yomon narsa bu. Jira bo'ldi. Qo'rq gapni qo'yib bir yantib o'ldiraylikcha. Manga. Ha? O'jay. Qo'yning bo'ldi? Bir sarang gelimni bo'g'otdi. Qaysi sarang? Yiliqi, men san gapini qilpagan yiliq sarangchu. Gelimni bo'g'ib faqat orom oldig'ini qo'ymayotdi meni. Ma bir piyol sovuq choyni ichsangiz yaxshi bo'lib qolasiz. Sovuq choy ichmayman xotin. Sovuq choy degan sovuq suv yetmaydi. Voy. Sovuq suv ziyonliq davassa, yana sovuq suv ichamsiz? Iching amani. Ichmayman. Tazim bir sarangda gap qiladi ekansiz. Sarang. Yenim sarang. Kechida jo'ylab odam uxlatmagan siz sarang. Odam sovuq choy zo'lga o'zing sarang. Bo'pti sarang bo'lgan bo'lsam. Hey, ne bo'lsa? Chiqdimi? Voy, yelib kirginaman, qo'rqima. Hey! Qanday, ha? Hey! Chiqdi. Chiqdi. Qo'ya, yavaş qo'y. Ey! Men degan salam. Yarayma. Men Jurat. Taxt ko'chisida jiddiy bir ish chiqib qoldi. Tez kelarsan. Ha, shu. Ma'qul. Kim edi? Gitme ha, yer gitme. Yolu boşala ha. Otur. Ha, sen yer gitme. Yolu boşala.
Vay. Ma resimni alametsiz zaptı. Hey, bu resim kim sizde? Hey, sen nima odamsan? Ben Saran. Kelime. Hey, ben asıl Saran. İşenmişsançı, xotumda sorap bak. Doktorum şunda dedi. Hey, benim yo'lamda çatak çıkınca xil olup kaldı. Xotunumning fuqidi buni boshqalar faqat bilmaydi. Doktor shunda dedi mu? Hey! Ya ben seni tanıp kaldım. Sen Saran sot yok diyen ko. Buni qanday qilsam bo'la? Qo'yib etmaydim. Bu yoqqa. Men qo'yibdi. Buni bilma. Bundan keyin bundaq yolg'on sarang bo'lib olma, ha? Sen urgan heliq saqchi bo'p qo'yib o'tinglar deganlik uchunla sana kangchilik qildik. Yana shunda qildigan bo'lsang, cho'qim jazoga tortilsan. Mening rosti so'rang bo'lg'im yo'q qarang. O'sha Nirvandan sal chatoq chiqib qolganda qildi qarang. Bir so'rangning qo'rqinch chiroyi ko'z oldimga o'chas, so'rangda qilib qolmanlar qarang. Bo'ldi. Ma. Bundan keyin diqqat qil. Ma'qul. Ma'qul. Osman Dangal bilan Samet bilan chiqisi yo'q qopli ekan, ha? Qara. Ha? Voy. Dangal! Osman! Dangal! Osman! Bağırın dostum, yaşladın mı? Bağımı sen ataşa! Sen ne kettin? Bağımı sen! Yaxşısın. Salomatladın mağine? Anlasam seni saqchiq kirib qopdi deydi rasma. Gap qilma adaş, desam gapakchi. Samatchan qani? O dukkan ichyotidi. Sen ko'ymidingmi? Uni dukkan nega qayt bo'ldi? Men faqat topolmadim-ku. Adaş, bu sen bilen biz cem bo'ladigan o dukkan yo'q. Ha? Jure. Seni başa parayla. Jure. Samet Dögülek'ten dükkanı bana Muşa. Oho, Allah'ım. Yürü, ben girmeyi çabuk. Yürü. Oy, assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshimisiz? Qo'yib dukkanlaringni alomat katta qilib olsajmi? Bu shishlik qilib qo'ydim. Mana o'zingmi shunda payzob alomat katta kutsa-da. Sizlar birdan turib turinglar. Men xaridarni yo'l silib olay, ha? Oho, alomat o'tkitdingmi buni ichi? Yuringlar. Onun qo'li boshimig'idek. Bu yerda yerim kun saqlasaqmi, uni bizga qaraydigan cho'lisiga o'xshaydi. Shu emasmi? Samatchaning qo'li bosh emasga, jiringlar ketaylik. Jiringlar, ketaylik. Hozircha uni dukkanni o'zdirib ketdi desak, mijozimiz o'zdirib ketdi-da. Ko'rdinglarmi og'inlar? Bugünmü azraqlı pul tepib, odam tanımasa qopdi. Hey, qapqinini o'dinaq yutib aktalamdi. Voy haldigina. Amni bir yomon xotini qo'li qoldi o'sha. Hey, mal dunyo qiziqqancha bu sarangning ishi. Hey. Qancha o'simi, Samatcha sarang emas-da. Hey, ush birondan og'inimizning bizga mushundaq muomala qilgani qaraganda, ay, uni satamasmi? Bo'ldi, bu gaplarni qo'yib, og'inlar bir yantib o'ltiraylik-chi. Bugun mening sal ko'nglim yerim bo'lib o'tadi. Ay, qanig'ich bir ishchayli. Shunda ko'nglimizga gapni qilib, birdam o'ltiraylik.
pullarning ichini qilib atgandan nima qilganda bu? Alloh Xudoyim nima qilgan ishni? Yana sarong'i tutibdim nima buniki? So'kkam aka. Aka so'kkam. Mana. Ichini qilib atgan. Hey. Meni aqar so'kkam pullarni ben mahyut qalanning arzu tiqib qo'ydim. Sen elib olsa. Keşke pul ne deydi gelsiz? Pulun derdidi nervanızda adışıp sarang oldunuz. Yeni ne bu pul? Pulunu deyip be. Hey! Boğuk ben seni, boğuk koymam. Pullarımı deyip be. Pullarımı deyip be değil mi? Boğuk ben seni, boğuk koymam. Pullarımı kene. Bekçi pul demez mi? Oldu kılım. Hem de her kaçkısınız mı? Uğurluk gelmeydi. Aşı harak diyen necisi içmeyen bozunuz. Muş iş yok. Sen rastlı o pullarını almadın mı? Saralınız tuttu mu? Kara akarmaz, sarang sakaymaz diyen. Rast kepkende. Sen yani beni sarağında atsan. Hocam! Doktor! Sarağıma bu kadarını bir kere. İlhan'ı meşhur kemeden İlhan'ı rast çatak çatan değil mi?
Voy Sametmisan? Voy qanday qo'y jinim og'inam avalim. Qanday avalim? Salomat tudingmi? Voy assalomu alaykum, ahvoling yaxshimi? Ko'rinmaysan. Salomatlik yaxshimi? Ha, tinchlikmadash. Voy qaysi shamonlar uchirib keldi voy seni bu yoqqa? Bu nima deganing? Sen degan mening ko'ni ilpdim. Albatta izlab kelaman-da. Voy jinim aday salomat tudingmi? Ahvoling yaxshimi? Yujra o'tirib paravashaydi. Ey, mehmon keldi. Ha, mana. Ijrodash uy kirayli. Oy. Tezxima. Qanday avalingiz? Savoqdan turdingizmi? Yaxshi. Qanday? Valla uy ichi tezlikda. Tezlik. Men mo sizlarni ya yo'qlab kelanmidim, ha? Choy elang. Rahmat. Jamila bilan ajrashib ketibsizlar? Uni bilan kelishammidik? Ha, men chiqishim qaraman. Choyga o'tiringlar. Aday, ahvoling yaxshimi? Tezlik. Hey Osman. Sizlar dükkanға nemish kirmaydigan bo'lib oldinglar? Ha, qarsak aldirashgancha. O'zimiz so'rab, sen avar qilmayli dedik. Yo'q. Qo'sig'inglardagi gapni men bilaman, ha? Qo'sig'imizda nima gap bor deysa, aday. O'zingning muomalasi shunday tursa. Rost gap qilmading. Hey, shu chaqda u so'mkini boshqalarga bayqamagan. Sen ko'rib qolganding. Aqchan, shunchalar pulni o'zi yolg'iz jimiqtirib ketdi demoqchi o'sizlar? Ha? Va qaysi so'mkini? Va mana non turibdi, gapingni birsini tushunmadim jima. To'liq xubsanlik qilma. Eliqi biz aroq ichib o'ltaganda kirgan masning so'mkisini da'vatma. Shu chaqda u ag'ina adabga chiqib kiray deb yo'q edi. Ha. Qarasam, uning so'mkisi sening putuning yenidil qilib qapti. Sen ko'zingni so'mkidan uzmay uningga pat-pat qarab qo'yding. Men shu fursatdan foydalanib, u so'mkini shaqqida bir yoqqa tiqib etib, sana ko'zimni qisib qo'ydim. Tova, faqat esim yo'q-jimi? U chaqda so'mkining ichida nima borligini senmi bilmayding, menmi bilmaydim. Shundaqmi? Xalqning so'mkisini nima qiladi deysa? Dukkan deganda xaridorlarning so'mkisi degan unutilib qoldigan ishlar bo'lib turdi-ku. Mening vaqo boshqalarning maxfiyatligini bilishga o'tda qiziqadigan bir odatim bor. Ashu Pompeo turgan so'mkining ichida nima bordo deb bakla qiziqqandim. Desam, ishonmaysan. Har kimning so'mkisining ichi vaqo qiziq bir dunyo. So'mkisiga aynaksib yuradigan erlar bor. Optan pichoqdan birini so'mkisidan ayirmaydigan xotinlarmi bor? Bir qatim birisining so'mkisidan bir xotir daftan ko'rib qoldim. Uni o'qib, kulib o'layli degandim. Uningga nimalar yozilibdi demamsa? Uning bu shahrimizdagi hamma tul xotinlarning ism familiyasi, adresi, mijoz xulqi, chiroy shakllarining ujur-bujurgacha zirikmay yozib chiqibdi. Haqchan o o'ylanmay yurgan bir boytaqning qilgan ishi degina. Bir qatim bir ayolning xotirasidan chiqqan xatni o'qib, ta'sirlanganligimdan yig'lab etgani tasliq qolgandim. Endi o'zimizning gapiga kelsak, biz xili uzoq aroq ichib o'ltirdik. Keyin sizlar ketdinglar. Men dukkanni taqay deb turishimga esimga iliq so'mki keldi. Qaytib kirib xalqning narsiga qiziqadigan odatim bo'yicha so'mkini olsam, ustida bir kullangi turibdi. Löngini shundoqla ko'tarmaymanmi? Ya Allah! Bu rostmi yoki yolg'onmi deb ko'zimga ishonmayli qoldim. Maslikmi taqab ketgandek bo'ldi. Qarasam, so'mkining ichi liqilib turgan. Keyipchilikda esimni darhol yig'olmadim. Ammo nim bo'lsin, bu chiqilgan dukkanda qo'ymay uyga olib ketay dedim. Tova, asli shundoq ekan-da. Mana, ag'ina, sendan yo'shirdigan hech qanday ish qolmadi. Hey, keyin qanday qilding? Hiliq so'mkini ikisi qaytirib berdingmi? So'rangmi men? So'mkidagi uning pulimi-di? Hammasi bor-ku, xalqlarni qoqishib, ufitib olgan pullar. O'g'irlar bilan o'xshash. Xudo uningga buyurmag'ach, menga yo'liq turgan. Hey, bu sirni mendan boshqa sen bilsan.
boshqa odamga demagansan. Xudoya tova. Ey, men bu gapni endi anglayapman sendan. Men mo odamgarchilikni bilmaydigan odam emas, Osman. Eliq pullarni hozircha do'konimga dasmiy qilib turdim. Foydasi bo'lsa tan ko'ramiz. Hozircha az bo'lsa-mo, mavo 5000 so'm pulni sen turmushingga ishlatib turgin, ha? Ola. Yo'q. Men pulingni qo'y. Olmayman. Nima qilma pulingni? Al. Unda qilma adash. Ish bundan tugamaydi. Biz yaqin aloqindiq. Ben sana her ayda dükkanın paydasını 600 so'm beraman, ha? 600 so'm. Allah adaş. Bu degan sening haqqing. Ey, anlasam, eli qimavaz sening oldin to'sib uribdi-ku. Qo'sh qimavaz? Eli bizning dükkan kirgan qimavaz-chi. Voy, sening dükkanın eliqi nasval so'rab kelgan odammi? Ha, dal shu. Oo, makallarni. Ey, mush pulning dadi sarong'a nima degina? Ha. Voy, isit. Voy, isit. Osman, xo'sh emassan? Ma'lumada. Ha. Ey, og'zingni chinroq tutchimi? Agar boshqalarga deb qo'ysang, soqchilar bilib qolsa, bizni aldabdi deb, seni mi solaydi, meni mi solaydi? Uftoma. Xo'sh emassan? Xo'sh. Osman! Ha. Osman! Ha. Samatjon qani? Ha? Samatjon qani? Ketdi. Nimaga o'diqsiz? Men de xislay tamoq etib beray degandim. Kelgan odamning hammasi sizga tamoq etaversang, keyin o'zimiz ashqamaylik-a. Nimdoq sarangda gap qilsiz, Osman? Men sizning yuzingizni davatman. Bo'lmas tamoq etib berib sarang bo'lib qolmadim. O degan sizning og'inangiz tursa. Xudoyim tavba. Qandaq o'g'in bu. Bo'ldi. Bu ishlarni keyin deyishaylik. Ha? Voy. Osman qavo? Ha? Ey Osman! Ey Dangal! Dangal to'xtag'ina! Osman! Dangal! Ey Osman! Voy, nima qilsan? To'xtatmaymi? Voy, to'xta! Ey Osman! To'xta deymi? Voy, nima qilsan, ey? Ne yo'qoldi va? Adash bu Osman bizni ko'zlab qochdigan bo'ldi. Uningda nima bo'lgandi? Sarang olib qoldim ya. Nimada sarangni shuni qilib yuriydi va? Samat o'zgardi. Osmonmi o'zgarsa, bu zot qanday qolib ketgan adash? Beli qoqshimi kirgan odamning g'origa chatoqmi nima? Shundan keyin shu odamni sarang olib qolibdi deb anladim. Samatmi o'zgarsa, Osmonmi o'zgarsa, bugun sen bilmandimi chatoq chiqmasa? Yo'q gapni qilmag'ina. Jura, oyoqlarni izlab baqaylik. Hey, ana Osman! Voy.
Bundaq pulni oş igijaqsiz tul xotinning xashligini halol. To'xta! Saran, indeyse? Ha? Ben sana ne bu diye? Kim saran ken? Sen beni udunga. Saran, neymiş kursa? Kim saran ken? Adel baba! Beni saran da odamsa tek ha? Seni burada baka. Kim saran ken? Kim saran ken? Koydun mu? Saran, bakadım baka vurup. Bakadım baka vurup. Saran. Ya sen mi doktorun köketmeyin, saran ulan tavuk verirse. Ben onu işini mi kımırsam, o öz kelipli beni vurup gitti. Saran. Oğa, bu etrafta person pulni tutup koyuyor, saran olup gitti. Bomuş yaxşı opırtı. Hey Osman, quduqba o'yladi keyli kambag'al xotinni bilasiz-ku? 3000 so'm pul deyib optikan, hukumat topshirib beribdi qarang. Xudoyim tova, rasmiy sarankan-a u. Nima? Undasa? Bu dunyo saqadab qoldimi, qolmadimi? Sizga nima bo'ldi? Ajab hayron qoldingiz-ku? Eshitma. Ey, xotin, men yezitlik tuqqanlarnikiga chiqib, mushu nervamni sal aram oldirib kelajim. Men ham og'rib turibdi, qarab turib saram olib qolmay yana. Nima qaraversiz, paktashgan so'ymadak oltangiz oltamansiz. Ağzınızı çakı ödüp yakılın cümün. Ben paktaşken soymamaz. Osman ben. Osman'dan gelgen ben. Bu paktaşçı. Soymun teşidu. Dangal taşmaydı. Ey. Ben çoğa yazık kallanı ki vağı. Kallanı sergitip Nervan'ı aramaları da git var ben. Sizin şu tukum satmadınız. Oy. Bizden oydıkça bir iştap paypak var. Sizgi top doğru geldi. Ey. Kışınkini olsun gerek olsun. Bizimki birin hemen birey. Siz kuni mo'miyayga o'xshamamsiz? Chopirsa mana shu to'xtagan chiqaman. Qancha kilo pishirgansiz? Men bilan birga sig'ilsa kundagilar pishirib qo'ydik. O, ita qara, so'rang. So'rang. Kim so'rang? Uzang so'rang. Shopirston.
O saran xotinni mashinadan tushirib yaxshi qildingizmi? Ko'p kuniz odamga ko'zni qisib atadi. Ey adash, sen mi tormozingni tutib o'tasanmamda? Tormoz? Mashina tormozni tutib o'tirmayman. Adam baba! Bunu benim aldı! Ölüp da! Hey! Ben doktor yapmayın! Ben doktor yapmayın! Doktor hanım bozma! O şoförü harap etsin onda! Hey! Ne buldun oy? Pul yo'q da o'tatdingiz. Hajab obdayay tiqib qo'yibdikansiz, ha? O pulni nima qilding? Nima qiladin? Hozirgi vaqtda 2000 so'm pulga nima qiladinsiz, ey? Balaga bir kengejak aldim. Yani uşaqcha qarjan to'ladim. 10 guruch may, haras snupul nag'il ketgan, uni berdim. Qog'idagi mau kiyimlarni aldim. Chiroyliqmika? Toza obdan bo'ldi. Oy. Keşke quruq so'mkani ko'tarib yuraveramsan. Kichikroq bir narsa olsang bo'ldi. Kichik sağdek bir narsa olsam-mamdi bu. Ey, yotman Samatjanmi bu? Voy, shuka. Ey, Samatjan aka. Ey, Samatjan. Ey, Samat. Ey. Bak oldu qila. Chirg'in uni. Devletning holini. Ey, do'konga xaridarning pulni dal mushka zap elib olgan. Nima? Nima? Nima deysa? Ey, tushib ketgan pulni mushu o'g'irlagan. Bu kasa boyib ketdi. U bichara sarang'ib mashina vaqasida o'ldi. Bu uchimizni ko'zga ilib qo'ymasa. Bu bugun saqchiga deyman uni. Ey, Osman, o'ldira. Zad nima ish oldi? Ey, sen Samatjan bilan sherikmi ya? Haqiqiy ahvolni bizga tezroq deyna adash. O'tiraman so'zlab beray. Ha. Yo, bir kuni o'g'il, shu bir narsa sezib o'tasam uy kirib ketdi. Ha. 5000 so'mni ko'tarib. Oldingmi? Olmadim. Nima boshlayapsiz? Yaxshi. Qaranglar, mo'lizlar. Xalqsika ekan bu. Xalqsikalikda gap yo'q. Buningda modernizm, yangi prozchilik, simvolizm, aqimi deganlarning hammasi tepiladi. Modernizm degan naq mush hikoyada aks etgan. Bu haqiqatan qalsika ekan. Yaqinda men bir jurnalda chet el yozuvchisi Zolaning shu xildagi bir asarni ko'rganda qilib edim. Mayakovskiyning So'lg'i marsh degan she'rimi modernizmning tarmog'i bo'lgan posternizmga mansub. Buni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Rost. Bag'an siri do'tlashib ketyapmanmi, qandaq? Tushdik sutning o'rniga sovuq suv ichsam bo'pti ekan. Boshqalar mendan bu hikoya zoti qandaq yozilgan deb so'rab qolsa, nimami deyman? Tushunmadim desam, o'zimni oshkorlab qo'ygan bo'lmam deyman. Hey, og'aylar, shundaqmi deysizlar? Men o hikoyaning mazmunini qil tushungan bo'lsam, o'lay. Sen nimini bilsa? Tushuniksiz, ammo qiziqarli qilib yozishning o'zi bir mahorat. Freud san'at tush demakdir degan. Baş muharrir, sizningcha bu hikoya zot qandaq? Ha? Yangi uslubdagi asarlarni oldirab inkor qilib atsak-mo bo'lmaydi. Qani. O'zinglar muzokara qilib bekitasizlar. Bu asar yangi uslub Bu dünyada rastçıl insan buluş bekleyi Haklı sözler aklı karab bilmeydiğen Nereyazet gelgendim o oynatmaylayra Hemmi cayda daim dostunu oylaydiğen Nereyazet gelgendim o oynatmaylayra Hemmi cayda daim dostunu oylaydiğen
Şen insan dertke muhtaç emas, amma turmuş kısmet inar her kaçan. Şen insan dertke muhtaç emas, amma turmuş kısmet inar her kaçan. Mense közlerini istekte mansang mu yera, tuzar lekin aldığını derya tağdala. Mense közlerini istekte mansang mu yera, tuzar lekin aldığını derya tağdala. Tuzar yaşlık gider hemmesi, kalar fakat dildi yangan arzu armanlar. Bozumu köp bu hayatta külgidin yığar, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Bozumu köp bu hayatta külgidin yığar, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Assalomu alaykum. Qadra qavlama yaxshimi? Eshitma. Aylinklar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir asar ekidim. Ko'rib boqamsiz keyin. Ma'qul. Kiring. Paho. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz, muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz yo birisi ko'tarib chiqib qo'yamdi? Bu qani, o'tiring. Baq. Qaltiskana. Qani, o'tiring. Amin. Allohu akbar. So'q suvmi? Voy, nima qilsiz? Ichma. Voy, choy ichmamsiz? So'q suv yetmaydi. So'q suv degan tabiatning o'z mevasi. Qaynatib quvvatini o'ltirib o'tgan suvda nima mazza bor deysiz? Chimangul. Bir chini so'q suv akira qizim. Mana hozir.
Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Herhalde yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomidala e'lon qilib o'tasiz. Bu nim deganingiz? Bu deganim, qarang, ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xush qilib turgan bo'lsam-ku, qarang. Lekin hozirgacha bir narsani o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi deydi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomida e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lda o'qig'ini ko'rsam, shuni o'zi kifoya. Qızıl yüzlügüm yarim ey Navat bilene jügan Oy, biyala nimandaq tutuq? Qini Ko'zdan ketdiqdan Mush ko'zanak taqay desam, qarang, boshqalarning ma bir narsani haliga baxmay aynak taqib olgan odamligin deb qo'rqima. Shuni taqamayman. Zaman o'zgarib ketdi, qarang. Burunlarda dehqonlar hoyillarga kirib, gandovoz tortib olsak, kuzda ancha-muncha sayko'ktat beramiz deydigan. Hozir dehqonlarni chaqirib qarang, gandini tortib olinglar desangiz, voy, necha pul bersa, o teqi men nima ko'ryapti deb xop bo'ladi, qarang. Ha? Boya xat tutgan dedingizmi? Haras, qalamning siyasi tugandicha qarang, uchiga tukirib yozaverimizdan ha. O chaqda qalamga siyosh xizmat desangiz, qalliq kelgan gap qechib ketdi. Bo'yliqi ilhom qochdi deganimiz shumi? Mush tükürük doğursun bir narsa yazayım gideyme. Eğer yüzüde kalsam çokum sizga ip kelme. Nima? Endi mush tükürük doğruluqmi bir nim yazmoqchimisiz? O nima degan bema'ni gap bu? Tükürükni sal chaqlamang. Eğer yozgan bo'lsaqchi, mush dehqonlarni ketman chapqandicha qarang, qo'liga tükürüp turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepenchang tutma deb shunda qildi. Ba'zida so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tükürdü qarang. Sozandilar dutatdan bir chaqanda xarak bilan quloq tüküramdi, tükemamdi. Bu kishi vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'g'lar beshimizga tukirib saqayib qoldigan. Agar yozmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar yezib qolsam, siz cho'qib kelma. Hey. Bu yil xotanda paxtning bahsi bir aql tushib ketdi, oldingizmi? Siz demiş xotingizni biz tepamaysiz. Bu adashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yildan boshlabcha qonun norma yoqadak. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda qonga bog'lab ish qilib deydi-ku. Bunda aytgan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushungili bo'lmaydigan yiliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni Tahrir bilimidikiler bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idek bo'lib qolsa, o'zingizning nomidala e'lon qilavering. Napat yuzda ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini andan o'zimning nomida e'lon qilay. Taqtuqga qilmagandimi? Dedim-ku, zaman o'zgaryapti deb. Havorim o'zgaryapti, qarang. 6-oyda qayoqqa qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying. Osman, atdigani nega maqdingizmi? Voy, nimada an sug'otini buni? Voy, Samarqandda dukuni qilib, balla bilan birdan deb o'tirimiz deb menga boshqa shu bo'lgandiki. Yana shu ish qilmangdan, danga? Xotin haqqiga aksinishib aralashmaydigan. Kunda ichib o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib bunda ichib o'tirgan gap. Bo'ptamisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'ilib ketamsan-ku. Ishmi emas, Saram. Aras, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Mana qana voy.
500. Ergeçtim. Keçtim. Ben mi keçtim? Sen mi geçtin ama? He? Sen çö. 500'ni mağdım. Beş yüz. Ergeçtim. On manı mağdım. Ergeçtim. Çekindim. 20 köydüm. Anonimi da. Mani görüp bak. İşte. Yenemez mi? Kadırak. Ağayla. Yani oynamışlar ya, oldu mu? Ha, oldu kılayla, oldu kılayla. Ben hemen kaysa. Evet, görüşüne. Bakma. Otursan o, mamam sen. Madınlama. Kasım Şopur'a Ahmet tazı geldi de şu an esma. Kasım kanka bir Ahmet kendi esma. Kasım ka bugün Ahmet'ten taz geldi cuma. Bana çota oturmadı. Sizler çota ben kutlanmayayım. Bana az olsun sen saklayı. Bu senin. Bu sana çık gidip orada. Bakalım sen. Ağinle. Ezme işitime. Hoca. Osman adaş. Ala bunu. Davamlık işimiz. Mana ikki kızık gap bilan iş mavsuni. G'azi adaş, qiziq gap deganni men Anvar ishkinglarni anglaymiz. Qanday dedim afsona? Ey tangal, ele bakasini araqchilab mayqil yetimizmi? Onda ikki qiz afsona loyib ketadigan, onda yumshoq dangal yo'q. Bu şahsen geldi. Ben sizlerge bir yomur aytib beray. Bir kuni Padişahning ayoli jannatga ziyoratga berib, bir saroyga kirib qopdi. Qarg'idak bo'lsa, saroyning 4 dimig'aliq soat esiqliq to'g'idak. Bu soatning birsi asta, birsi tiz mengayotgan. Shuni bilan o Hörparidan so'rabdi. Bu nima ish debdikan? Hörpari uningga bu fani alemdeki her bir erkişiga qarta esilgan saatlar kimiki oshnisiga bakrak berilsa şunun saati tiz aylindi debdi. Ya bu yumurmu hikoya? Şunu bilan Padişahning ayoli Hörparidan "Amisi mening shohimning soati qaysi?" deb so'rabdikan. Hörpari turib ketib, "Sizning shohingizning soatini Azroil ishxonasiga olib chamaldirib qilib oldi" debdi. Yakalan. Ha yenkam. Eyvallah. O'tgan duogo. Bir to'yda bir cho'ka bilan ufuqqa chiqib qoldim. Ammo kasofatning sag'risi alomatgan jimo. Xuddi o'ytilgan lapingdek lig-lig-lig-lig'lab turdi ekan emasmi? Bir hafta ichida shu cho'kani shapib chiqibdiman.
Keçici tushum buzilib chiqibdi-da. Uyda ayoling yo'qmi-da? Ala. Xo'ja. Xo'ja. Hey, bir men buga ishni uqdinglarmi? Men buga vaqani aldinglarmi? Nima ishni? Samatni aldingmi? Yo'q. Bir stol bir üstülüp uğulup gitmişim. Xuddi tangalda keçilib ketdi-da. Tapmaydigan gap yo'q da biz Xo'ja. Hozir chet elda bor-ku. Choshni tushirib deb, burtni budir qilib yuradigan moda chiqibdi-dak. Hey, seni bishna tayyorgandagi burtoni budir qilib chatalik qilib olsam. Gel. Bana adamlar bir şey çakamayım. Assalomu alaykum. Nasıl oldu ama? Nasıl ol yo'qdi. Burcu. Taza beyz qilibsiz-da. Keling. Qani, birga o'tiraylik. Qani. Teshqima, ahvolingni yaxshi. Mushu nasıl oldu degan nimani bor-ku, izdimiga ayirib qolmadi. Bizning malda bir qari odam bosdi. Shu og'ash chiqsang deb bek topilib ketgandi. Mushu do'konda bor deb anag'anda qilgandim. Nasvalgo batdi, tugab ketdi. Uning ustiga nasval chekadiganlar ozlab ketgachga yasaydiganlarning tayini yo'q. Menga bir kishi ekib berib turdigan. Uzoq bo'ldi, umi kelmaydigan bo'lib ketdi. Men qarang, biror romka ichib qo'yamsiz. Bo'pti, ichib qo'yay. Xo'ja. Xo'ja. Jimni kirib ichib ketdi, xo'p. Bale, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshundaq apligrek joyni topsam, azroq ichib qo'yman. Ichib qo'y degan. Mana bir botul qaraqni yo'lda kelgach magazindan ilib olgandim. Buni tang ichaydi. Voy. Qo'ying. Bo'pti. Arqimizmi-g'o yetarlikdi. Bo'pti. Bo'mo sizning ko'nglingiz, ha? Peyzinglarni buzib etmagandimi? Bayatınkı sizning hurmatingiz. Endi ma'u sizning naq navbatingiz. Qani buni bir ichib qo'ying, ha? Yeling. Yeling. Bale. Qani, xo'ja. Bir kuygan to'nish, ikki kuygan tuqqan debdikan. Bugun har biringlar bilan tanışıp qoldim. Bundan keyin urug' tuqqandek bo'lib o'tamiz, ha? Bir naqsh etib bersam, qandoq deysizlar, ha? Bu bo'pti, aytavering, naqsh bo'lsa olmaymiz jimi? Qapqara qo'y ko'z, ko'zligim. Cinim pida bulsun ey sana cinim ey pida cinim pida bulsun eyvah ay sana cinidin keşken ey setenler ay
Qo'sha. Aşina bulsun ey sana ey vay Yasin'in derdin vay aman. Rahmetli bu alamet peyzanız varken bu eline eşittin ha. Bak bu alamet. Allah. Oho. Vay. Ben mındaqlı etib qo'ydim. Tazı tegish qiladigan bo'lsam, men degan naqshchilarni qatlabli qo'yaman. Hozirgi ikki qiz kaldirlaydiganlar o'zini men naqshchi deb oldigan bo'ldi. Naqshi deganni bog'u Abduvali Jarullayevdek, Davudjon Nasirdek. Mana mendek etmanda qandaq dedi. Ağaylar. Mao dükkanını işidin taqab qo'yib, aram xudo bir o'ttanmaydimi, ha? Saqi. Men adabga chiqib kiray, ha? Adabga. Nababda chiqib kiray. Adabga kerak yo'q. Asraq. Avaylar. O'zib chiqsam. O'zib chiqman. O'ldir. Men adab. Sizga demida chiqaveram. Kerak yo'q. Gap ichib oldi aka. Kasofat naqshini hali yomon emas aytdi ekan, ha? Lekin qochdi, ha? Endi kim? Ne kaçıdı? Rahtiga bu ish lasnisa. Bugun ajab ish tushib qoldimi? Rahtiga bu ko'yni ishmayman deyman, yana ish qolaman. Ağaylar. Mo'sha yaqindan beri chet elda maxsus xotin yo'qlarga xotin, eri yo'qlarga er bo'lib berdigan bir kasb ro'naq tepibdi-dak. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'ltiramish. Mushkin duago, hamma narsa ta'tir ag'aylar. Ilgari saqal burut deganda, mush dadillar qo'yib, bolalarning ingaklari pak turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlari ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rasaytda. Qaranglar, chet elda bir galostuk chiqibdi-da. Uni taqab yotgan odam faqat xo'rak topmaymish. Voy qo'poy. Topib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texmayada. Hozir dunyoda bog'u nomratlar höppidi samirib ketib, boylar shipidi o'rg'lab ketibdimish. Mana Hey, mush hozir chet elda bog'u. voy boldalar aka chettal qo'ya, chettallarni. Ağaylar, bayatın kirgan bizning eliqi naqshchi ağaynimiz o nakatda.
Balkim kech qolmay deb uyga qarab mang'andu. Ağrısı yolu kaldım ki tam. Ağinilar. O zodi masmu yoki saqmu? Ha? Ay, sizlar diqqat qilmadinglar. Bayatın muş dükkan qilib maskirib tikava. Qachon ma aroqni ichishdan qo'rqib tikevatganda. Ya. O keyipçilik bir yak yıkılıp kalgan gap. Onun oturuqda kaçıdığan da emas. Ağinlar. Saatmi bir yerga berib qopdi. Ne çöptü? Aroq peshimi chiqdi mening. Asta qaytmaylimi? Mayli. Ketdi. Bo'pti, emisa. O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tadi. Qaytdiq. Ya, maqsudlar ko'shdi. Sametligiler. Samet chaqira. Dükkanın taqab mağmamsınız bile. Ağinilar. Sizlar avval mang'ashtiringlar. Nima dukkanni taqib o'tiblar, kayninglar. Digilek. Astra. Ma'qul, xo'sh. Hozir deydilar. Mağdaq. İş qilgan narsa niye etmas?
deb bir taraqishni paydab ketding, motorini saqchi. Ey, qisqa o'tir. Qisqa taraqishga jim o'tirayotgan-ku. Menda qissamaydiganlar bor-ku. Osmonga ketdi. Voy, sizlarmi keldinglarmi? Ey, ma, ayaga berib o'lta. Nishqa kelganda endi. Seni uydan keldimi? Sen shungan bu, ha? Bilemedik. Har qaysinglarning bu yerga nima ish kelganliginglarni bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolarimning oldidan bu yerga meni haydablar keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qatim kirishim. Men ko'zimni ochsam, soqchimi to'sib o'tirman. Kechishim o'tog'ichisi quloqmingni yeyapti ketibga qarang. Do'kon kirgan bir xaridorning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi, qaysinglar oldinglar? Tova. Mahmatni. Voy, biz qaysi xaridorning pulini yeb olibdik-ku? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, hariq ishga hali xaridorning pulini-chi? Qanday gap bu? Do'kon deganga xaridor degan kep turgan tursa. Hey! To'la xursandlik qilishma. Senlar ilishmasang, kim oladi pulni, ha? Bu odamga to'la tuhmat chaplamaga. U xaridor bilan birga o'ltirib hariq ishganlik gunohimiz bor. Pulni elib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, Shu emasmi? U xaridor Samatning do'koniga kirganda xeyli ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi? shu To'g'ri, ma tuhmatni qara. Hammanglarning masligi teq yeshilmabdi. Kecha-kecha meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondin paranglashak. bu nima ish qildi? Biz qanday qilgan gapdi? O'zimizni bojaqlarimiz Ozgina Hey, sen nima qildiq odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik. Chopur. Uncha ola ko'p pulni nerdan olding? Nima ish qiyining qilib yuriysan? U pullarni tijorat qilib, terisi tib topqandim. Bugun mas'ul qolib ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmaskansan-da, ha? Yo'q. Mening herkes undaq niyatim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamdan nurg'on pul botdi. Mana qilib qilsa ham bo'ldi. Men o sumkani mushu do'kon qo'yib qo'ygandek esimda. Hey, biz bu deloni tekshirib aniqlaylik deb olsak, sen nima ish qilib yana kelasan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Men bilmabdiman. Men rostini bilmabdiman. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Ya Allah. Bu qora to'kmatdan oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketgandim. Zodi tanımagan odam deganda so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoqmi ko'tarib yuribdik, ha? Shu emasmi? O'g'ri degan o'g'rining bizni soqchiga so'rdi deb. Uning do'koniga tushgan qiziq. Shu emasmi? Hey, agar bu seni do'koniga o'g'irlik qilmagan bo'lsa, biz bu qora to'kmatdan qanday qutuldik? Shu emasmi? Elim aman esan qilib chiqdik.
Çağlap oynanlar, oylap sözlenler. Çağlap oynanlar, oylap sözlenler. Çağlap oynanlar, oylap sözlenler. Çağlap oynanlar. Dügülek. Qanday qo'y? Osman, marab tuqish uy qilsamamda. Bo'ldi. Men mayoq o'tib ketyapqansin, barmi? Adas, menga o'tirma. Bo'ldi. Voy, menga o'tirmas. Qaytay. Voy, menga o'tirmas. Aras, Osman. Seni soqchilar izlamagan-da. Nima izlaydi? Seni izdimi? Yo'q, endi deyman-a. Anvar g'ozlar teshdiqdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'mir yo'q deb yurdi-ku. Dan so'rab baqdim. Xo'shamisa? Qasim, nima qilyapsiz? Hey, nima bo'ldingiz? Bu narsa keraklar bizga lozim. Qasim, unda qilma. Qo'yver. Nima qilganingiz bor? Meni qo'yver. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Qani? Nimishki bunday qilasiz? U bizga nima kun? Qasim, siz doim menga pul degan qo'lning kiri. Pul degan tepiladi, aytdingizmi? Unda saranglik qilmang, Qasim. Saranglik qilmang? Mening pullarimni sen tiqib olding. Sen tiqib olmasang ne ketadi? Pulimni tepma. Pulning derdini sarang bo'lsiz. Qilib qilsin sarang bo'lsiz. To'xta. Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning derdini sarang bo'lsiz.
Qachonli qarsak taqaq turdi uning do'kkini. Chiqqan yo'lda sizni yo'qib ketdi-ku. Jira osmonni izlab baqili. Assalomu alaykum adash. Qada olinglar yaxshimi? Bormisan? Salom. Nagim odam? Shu nagmangatim sizlarni izlab maqdim. Keloldi tepishamidik. Samatligiga berib, birdan berimdan mo'ntishib o'tamamda. Shiyag hozir berib keldik, do'kkini taqaqkan. Adash, uni buni degicha yuringlar, uyga berib baqayli. Voy nima deydiganda uyga chiqatim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha bo'ldi, bir og'iz gapimay untizli yo'qib ketdi-ku. Shuni deyman bu. Ey, bu yerda talishdiqcha malisi berib turibdi, taqmaylaman. Jiringlar shunda qilaydi. O bir meshkalik bo'lib qolmaganda yana. Nimaga? U degan so'roq chopsa qocha. Nima deb? Meni bekadim nima deb ko'rsataymi? Buni sana. Ne bo'ldi? Nima bo'lib ketdi? Yer turinglar. Qopsa. Ey, Sarang. Nima bo'ldi? Ha? Sarang avo, men emas. Nima bo'lib ketdi? Bikadi. O'tar bu yoqqa. Mana ketdi. Hey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Voy, men nima qildim? Uningga esilgicha qochsang bo'lmamdi. Ha? Bika. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchurda uni jazolab berishing kerak. Uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsam bo'pti ekan, ha? U degan sarang tursa, saranglar tang bo'ladigan senmi sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey! Sarangga sot yo'q deganni anglamaganmi? Ha? Oy. İşçiğini yediğin cüvay demek. Tazım vuruptu da sizni. Aram qutuldim degina o sarangdan. İlim Xudayım saxlaptı. Ağır vatamda. Çekem. Siz o saranga esi sürüp qastınız umamdı. Nimdep mi esi sürgensiz o saranga? Onun saranglığı men edim bilime. Köp gündüz adam urganda qarganda qiyip qızıl sarangına o'xshaydi o. Yamanca qurbatga o'xshaydi, ishki biqinim bilan beshim bek og'ir ketib bordi. Birdam aramasanız yaxshib qalasiz. Doktorga apiraymi ya? Ya bo'ldi, birdam aramay olay. Yürüne bo'lmasa oy kirib birdam yetib eling. Bu yerda yatsangiz baribir aramagandek bo'lmaysiz. Oy bella. Beshim. So'ngini og'izlarga opirib beramsizlar. Yo'qmi? Sabr bera. Yo'q, senchi. Sabr bera. Ammo qo'l. Men so'ngini ola. Sho'ldi. Ha, unda opirib berdim-mi? Ha. Bulmuru.
Voy ne bo'ldi? Ne bo'ldi Osman? Keling o'tiring. Sizning kasalingiz odatdagi kasal emas, Osman. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Darhol doktorga ko'rining. Men sapsaq tursam, nervimda qanday chatoq chiqdi meni. Qarang, begadimga qo'rqib ketyapsiz. Agar nervingiz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qo'rqib yurmaydingiz. Gapimni anglab, vaqtida doktorga ko'rining. Bo'lmasa, Men eliqi saran quloq tuyib urayotgandan keyin nervimda azar chatoq chiqqan o'xshaydi meni. Chatoq o'xshaydi. Nervingizning chatoq chiqqan o'xshaydi. Bo'lmasa, saran bo'lib qolmang. Ya, ko'rma. Bo'ldi. Sen saran olsang o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman. Kesal ko'ztamsiz? Ha, o'zimni bir tekshirib boqay degandim. Ismingiz nima? Osman. Necha yosh? 45 yosh. Nerede ishlaysiz? Doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nemini so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kasal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizni nima bilmamdan? Voy. Avval nerede ishlayotganligimni so'rab olib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi-ku siz. Sizningcha men andaq manfaat tegadigan bir yer ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'ya demoqchimi? Mushum davolash oldimi? Voy, sizdek doktor ko'rmaymanmi? Voy, Sara. Nima? Men Rost sarangmi? Sarang, rost sarang. Hey, gapqimisam, teximini sarang deb tilovatida. Hey, doktor deb ayab qo'ydim. Bo'lmasa quloq tugib solatdim. Sizim doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib bo'lib o'ttirib, kasangiz o'mamdi, ha? Sizim tasin bir sarang ekansiz. Nima? Ya sen meni sarang deb tilovatamsan? Voy, mening narim sarangka. Voy, men odat saq odamlarni saqtusam? Voy, doktorxonaga berib ko'rinmay qaytib kelgan odamning o'zi sarang o'mamdi.
aldığındaki nimense ayollarının rızkını vermay. Oturup tokudek daha çok yedik. Ve sen bu kanı tokuku. Aslında burcun bana seklerdi gelse. Qaranglar, sarang nima chiqib berdi bu yerda? Qasim aka nima qilyapsa? Sarang nima ekan-da, Pulumni izlayaptimi? Tay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan bak qo'p. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina. Sen qiziq ekansan. Bo'ldi, chaqamang. Shundoq qilaylik. Pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'pkis akatlasang o'pdi-kan. Bora, menga jiga. Qaranglar uni olib Sarangni ishqi bo'rgandan keyin sen sarang. Qaranglar, uni derishga o'xshab qolganni. Asli nihoyatda yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Hey, yomon bo'pti. Hey, yomon bo'ldi. Hey! Bu abinin başına! Ne kapırsın? Nima shunqatdi? Siz men tanımaysiz. Ama men sizni erimizni tanıyman. Erimiz shu topda o daryo bo'yida bir qiz bilan oppoq chappoq bo'lib o'tirdi. Nima? Deganlaringiz yolg'on emas-ku? Rost. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Voy, ishqillah. Ishtiganga o ishongili bo'lmaydi. Aras. Men o mashina ekegandim. Ishonmasangiz, men sizni apiray. Yangicha zodi ishongili olmaydi. Qap, bir o'zimni bir ko'rsatib qo'ymasa, ularning hammasini saqchib tutib beraylik. Shunda qilaylik. Qosim degan bu so'roqni oldimay yoqqanda, har holda ehtiyot qilaylik. Unda ham qilmaganlik. Kopana. Loynaymiz, ha? Sana bizim oynayalım. Kopana, kopana. Hey! Ya qaranglar, o sarang Rasulullah o'pkis akaga o'xshamamdi. O sen degandek sarang emaskan Juma. Mana keldi. Hey, piy bilan o'pkisda akagan bo'lsang, bu yerga kelib o'ta. Bo'la. Mana ma Yusuf. Mana ma o'pka. Mana ma piva. Voy, nish. Oldi. Oldi.
Oyna. Acem yaxshi bo'ldi. Acem yaxshi bo'ldi. Oyna. La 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 la. Ne bo'lding? Naqmu shu. Hey, nimdab mashinamni olib qaytsa? Hey, sen buni tanımsan, tanımamsan? Yo'q. Bu degan saram. Elimi yaxshi mashinangni bir yer so'qlatmabdi, shuningdan xush ol. Kim Saran aka? O'zing Saran. Qaranglar, qizim qacha deb qoldi. Bura. Chaqi baba. Bunun nemisini ko'rsataymi? Ya bir-birini vaqtdan ko'tarib bosamisa bu? Voy, adash. Aqllar obroz hujum o'tdi. U yer endi qiziydi deymi? Ha. Ona so'qash qilishni ko'ygicha Osmon og'ayimizni chaqirib, qasab bo'lmamdi deymi? Samatni yo'qab ketdi. Osmonni qarshi ko'rsatmasa, eng yaxshisi shu qora so'qishtirishni ko'raylik. Aroq ichib, yana o'tgandek sochib kirib qolmaylik deymi? Ha, qo'ya qo'rib gapiringni. Bizning yo'qligimiz bo'lmasa, ular bo'lmasa ikkimiz ish emas. Ha, biz bilan bir aroq ichgan xaridor sizmi ketib demish. O'ylab baqa, shuningdek Samat degilakmi yo'qoldi. Osmonni qichib ko'raydi. Hammasi shu aroqni kasabga adash. Ya'ni shu aroq to'ymidingmi? Oldi qana adash. Hey, sen bir so'm pulni o'g'riga berib qo'ysang, sarang olib ketsa, pul degan ashkat mehr yomon narsa bu. Jira bo'ldi. Quruq gapni qo'yib bir yatib o'ltiraylikcha. Mana. Ha? O'zay. Qo'yning bo'ldi? Bir sarang gelimni bo'g'otdi. Qaysi sarang? Yiliqi, men san gapini qilpagan yiliq sarang-chu. Gelimni bo'g'ib faqat orom oldig'ini qo'ymayotdi meni. Ma bir piyol sovuq choyni ichsangiz yaxshi bo'lib qolasiz. Sovuq choy ichmayman xotin. Sovuq choy degan sovuq suv yetmaydi. Voy. Sovuq suv ziyonliq davassa, yana sovuq suv ichamsiz? Iching amani. Ichmayman. Tazim bir sarangda gap qiladi ekansiz. Sarang. Yenim sarang. Kechida jo'ylab odam uxlatmagan siz sarang. Odam sovuq choy zo'lga o'zing sarang. Bo'pti sarang bo'lgan bo'lsam. Hey, ne bo'lsa? Chiqdimi? Voy, yelib kirginaman, qo'rqma. Hey! Qanday, ha? Ay! Chiqdi. Chiqdi. Qo'ya! Yuvasma. Ey! Men degan saram. Yarayma. Men Jurat. Vaqt kuchsida jiddiy bir ish chiqib qoldi. Tez kelarsan. Ha, shu. Ma'qul. Kim edi? Tura.
Gitme ha. Yer gitme. Yolu boş ola ha. Otur. Ha, sen nereye gittin lan? Yolu boş ola ha. Yolu boş ola. Ha, yolu boş ola. Vay. Ma resimni alametsiz zaptı. Hey, bu resim kim sizde? Hey, sen nima adamsan? Ben Saran. Kelime. Hey, ben Aslı Saran. İşenimsançı, xotumda sorap bak. Doktorum şunda dedi. Hey, benim yalanımda çatak çıkınca xil olup kaldı. Xotumda ufkudu bunu başkalar fakat bilmeydi. Doktor şunda dedi mu? Hey, ya ben seni tanıp kaldım. Sen Saran satıyor diyen ko. Buni qanday qilsam bo'la? Qo'yib etmaylik. Bu yoqqa. Men qo'yibdi. Buni bilma. Bundan keyin bundaq yolg'on sarang bo'lib olma, ha. Sen urgan eliq saqchi bo'p qo'yib o'tinglar deganlik uchunla sana kangchilik qildik. Yana shunda qildigan bo'lsang, cho'qim jazoga tortilsan. Mening rosti so'rang bo'lg'im yo'q, qarang. O'sha Nirvandan sal chatoq chiqib qolganda qildi, qarang. Meni so'rangning qo'rqinchli chiroyi ko'z oldimga o'chas, so'rangda qilib qolmanlar, qarang. Bo'ldi. Ma. Bundan keyin diqqat qil. Ma'qul. Ma'qul. Osman Dangal bilan Samet bilan chiqisi yo'q qoldi ekan, ha? Qara. Ha? Voy. Dangal! Dangal! Osman! Bağırır dostum, yaşladın mı? Bağımı sen adaşa! Sen ne kettin? Bağımı sen! Yaxşısın. Salomat tuding maqina. Anlasam seni saqchiq kirib qopdi deydi rasma. Gapqilma adash desam gapakchi. Samatchan qani. O dukkan ichyotidi. Sen ko'ymidingmi? Uni dukkan nega qo'yib qo'ydi? Men faqat topolmadim-ku. Adaş, bu sen bilen biz cem bo'ladigan o dukkan yo'q. Ha? Jure. Üstüne başla parayla. Jure. Samet Tugilekning dukkani mana bu shu. Oho, Alloh Yürü, ben girmey, çabuk. Yürü. Assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshimisiz? Baba, dukkanlaringni alomat katta qilib olsajmi? Bu shishlik qilib qo'ydim. Mana o'zing shunda payzob alomat katta kutsa-da. Sizlar birdan turib turinglar. Men xaridarni yo'lga silib olay, ha? Oho, alomat kutdingmi buni ichi? Yuringlar. Onun qo'li boshimig'idek. Bu yerda yerim kun saqlasaqmi, uni bizga qaraydigan cho'lishga o'xshaydi. Shu emasmi? Samatchaning qo'li bosh emasga, jiringlar ketaylik. Juringlar, ketaylik. Hozircha uni dukkanni o'zdirib ketdi desak, mijozim o'zdirib ketdi-da. Ko'rdinglarmi, og'inlar? Bugün azraqli pul tepib, odam tanimasa qopdi. Hey, qapqinini o'dinaq yutib aktalamdi. Voy haldigina. Amni bir yomon xotini qo'li qoldi o'sha. Ey, mal dunyo qiziqqancha bu sarangning ishi. Hey. Ha, qancha o'simi? Samatcha sarang emas-da. Ey, ush birovdan og'inimizning bizga mushundaq muomala qilgani qaraganda, ay, uni satamasmi? Bo'ldi, bu gaplarni qo'yib, og'inlar birin tep o'ltiraylik-chi. Bugun mening sal ko'nglim yerim bo'lib o'tadi. Ay, qanig'ich bir ishchayli. Shunda ko'nglimizga gapni qilib, birdan o'ltiraylik.
Ama önün içini kılıvetkine neyim kığımdı bu? Dağla Xudayım kılgan işini. Yeni saranlığı tuttum neyme bunun ki? Sokam neke? Eke sokam. Mana. İçini kılıvetkine. Hey, meni akar sokam pullani. Ben mahyut kalanı arzu tıkıp oğattım. Sen ili vakse. Kes küçük pul ne deydi gelsiz? Pulun derdidi nervanızda adışıp sarang oldunuz. Yeni ne bu pul? Pulunu deyip be. Hey! Boğuk ben seni, boğuk koy ben. Tukta. Pullarımı deyip be. Pullarımı deyip ben değil mi? Boğuk ben seni, boğuk koy ben. Pullarımı kene. Bekçi kul demesme. Oldu kılım. Hem de her kaç kısınızma uğurluk gelmeydi. Aşı harak degen necisi içmeyen bolsunuz. Muş iş yok. Sen rastlı o pullarını amıdın mı? Saralınız tuttu mu? Kara akarmaz, sarang sakaymaz degen. Rast kepkende. Sen yani beni sarağında atsan koy! Tukta! Ama bu kadarını bir kere! İlhan'ı meşhep kemeyden İlhan'ı rast çatak çıkın değil mi?
Osman! Voy. Voy Sametmisan? Voy qanday qo'y jinim og'inam avalim. Qanday avalim? Salomat tudingmi? Voy assalomu alaykum, ahvoling yaxshimi? Ko'rinmaysan. Salomatlik yaxshimi? Ha, tinchlikmadash. Voy qaysi shamonlar uchirib keldi voy seni bu yoqqa? Bu nima deganing? Sen degan mening ko'ni ilpdim. Albatta izlab kelaman-da. Voy jinim adash salomat tudingmi? Ahvoling yaxshimi? Juda o'tirib paravashaydi. Ey, mehmon keldi. Ha, mana. Jiradash uy kirayli. Oy. Tezxima. Qanday avalangiz? Hopdan turdingizmi? Yaxshi. Qanday? Valla uy ichi tezlikda. Tezlik. Men mo sizlarni ya yo'qlab kelammidim, ha? Choy elang. Rahmat. Jamila bilan ajrashib ketibsizlar? Uni bilan kelishammidik? Ha, men chiqishim qaraman. Choy ishga o'tiringlar. Ada, ahvoling yaxshimi? Tezlik. Ey Osman. Sizlar dükkanға nemish kirmaydigan bo'lib oldinglar? Ha, qarsak aldirashgancha. O'zimiz so'rab, sen avar qilmayli dedik. Yo'q. Qo'sig'inglardagi gapni men bilaman, ha? Qo'sig'imizda nima gap bor deysa, adash. O'zingning muomalasi shunday tursa. Rost gap qilmading. Shu chaqda u so'mkini boshqalarga bayqamagan. Sen ko'rib qolganding. Aqchan, shunchalar pulni o'zi yolg'iz jimiqtirib ketdi demoqchi o'sizlar? Ha? Va qaysi so'mkini? Va mana non turibdi, gapingni birsini tushunmadimmi? To'liq xubsanlik qilma. Eliqi biz aroq ichib o'ltaganda kirgan masning so'mkisini da'vatma. Shu chaqda u ag'ina adab chiqib keray deb yo'q edi. Ha. Qarasam, uning so'mkisi sening putuning yenidil qilib qapti. Sen ko'zingni so'mkidan uzmay uningga pat-pat qarab qo'yding. Men shu fursatdan foydalanib, u so'mkini shaqqida bir yoqqa tiqib etib, sana ko'zimni qisib qo'ydim. Tova, faqat esim yo'qchimi? U chaqda so'mkining ichida nima borligini senmi bilmayding, menmi bilmaydim. Shundaqmi? Xalqning so'mkisini nima qiladi deysa? Dukkan deganda xaridorlarning so'mkisi degan unutilib qoldigan ishlar bo'lib turdi-ku. Mening ma'qu boshqalarning maxfiyatligini bilishga o'tda qiziqadigan bir odatim bor. Ashu Pompeo turgan so'mkining ichida nim bordo deb bakla qiziqqandim. Desam, ishonmaysan. Har kimning so'mkisining ichi bor-ku, qiziq bir dunyo. So'mkisiga aynaksib yuradigan erlar bor. Opdan pichoqdan birini so'mkisidan ayirmaydigan xotinlarmi bor? Bir qatim birisining so'mkisidan bir xotir daftan ko'rib qoldim. Uni o'qib, kulib o'layli degandim. Uningga nimalar yozilibdi demamsan? Uningga shahrimizdagi hamma tul xotinlarning ism familiyasi, adresi, mijoz xulqi, chiroy shakllarining ujur-bujurgacha zirikmay yozib chiqibdi. Haqchan o o'ylanmay yurgan bir boytaqning qilgan ishi degina. Bir qatim bir ayolning xotirasidan chiqqan xatni o'qib, ta'sirlanganligimdan yig'lab etgani tasliq qolgandim. Endi o'zimizning gapiga kelsak, biz xili uzoq aroq ichib o'ltirdik. Keyin sizlar ketdinglar. Men dukkanni taqay deb turishimga esimga iliq so'mki keldi. Qaytib kirib xalqning narsiga qiziqadigan odatim bo'yicha so'mkini olsam, ustida bir kullangi turibdi. Löngini shundoqla ko'tarmaymanmi? Ya Allah! Bu rostmi yoki yolg'onmi deb ko'zimga ishonmay qoldim. Maslikmi taqab ketgandek bo'ldi. Qarasam, so'mkining ichi liqlib turgan. Keyipchilikda esimni darhol yig'olmadim. Ammo nim bo'lsin, bu chiqilgan dukkanda qo'ymay uyga olib ketay dedim. Tova, asli shundoq ekanda. Mana, ag'ina, sendan yo'shirdigan hech qanday ish qolmadi. Hey, keyin qanday qilding? Hiliq so'mkini ikisi qaytirib berdingmi? So'rangmi men? So'mkidagi uning pulimi-di? Hammasi bor-ku, xalqlarni qoqishib, ufitib olgan pullar. O'g'irlagan bilan o'xshash. Xudo uningga buyurmag'ach, menga yo'liq turgan.
bu sirni mendan boshqa sen bilsan. Boshqa odamga demagansan. Xudoya tova. Ey, men bu gapni endi anglayapman sendan. Men bu odamga gerçekten bilmaydigan odam emas, Osman. Eliq pullarni hozircha do'konimga dasmiy qilib turdim. Foydasi bo'lsa tan ko'ramiz. Hozircha az bo'lsa-mu, mavo 5000 so'm pulni sen turmushingga ishlatib turgin, ha? Ola. Yo'q. Men pulingni qo'y. Olmayman. Nima qilma pulingni? Al. Unda qilma adash. Ish bundan tugmaydi. Biz yaqin aloqindiq. Ben sana her ayda dükkanın paydasını 600 so'm berme. Ha? 600 so'm. Allah adaş. Bu degan senin haqqın. Ey, anlasam eli qimavaz senin aldığın tosup uruptu. Kaç qimavaz? Eli bizning dükkan kirgan qimavaz-chu. Voy. Voy senin dükkanın eliqi nasıl so'rab kelgan odammi? Ha, dal shu. Oo, makallabni. Ey, mush pulning dadi sarong'a nima degina? Ha. Voy isit. Oo, voy isit. Osman, xo'sh emassan? Ma'lumada. Ha. Ey, og'zingni chinroq tutchimi? Agar boshqalarga deb qo'ysang, saqchilar bilib qolsa, bizni aldabdi deb, seni mi solaydi, meni mi solaydi? Uftoma. Xo'sh emassan? Xo'sh. Osman! Ha. Osman! Ha. Samatjon qani? Ha? Samatjon qani? Ketdi. Nimaga o'diqsiz? Men de xislay tamoq etib beray degandim. Kelgan odamning hammasi sizga tamoq etaversang, keyin o'zimiz ashqamaylik-a. Nimdoq sarangda gap qilsiz, Osman? Men sizning yuzingizni davatman. Bo'lmas tamoq etib berib sarang bo'lib qolmadim. O degan sizning og'inangiz tursa. Xudoyim tavba. Qanday o'g'in bu? Bo'ldi. Bu ishlarni keyin deyishaylik. Ha? Voy. Osman qavo? Ha? Ey Osman! Ey dangal! Dangal to'xtag'na! Osman! Dangal! Ey Osman! Voy, nima to'xta nima? Voy, to'xta! Ey Osman! To'xta nima? Voy, nima qochsa, ey? Ne yo'qoldi va? Adash bu Osman bizni ko'zda qochdigan bo'ldi. Uningda nima bo'lgandi? Sarang olib qoldim ya. Nimada sarang ishini qilib yuridi va? Samat o'zgardi. Osmonmi o'zgarsa, bu zot qanday qolib ketgan adash? Beliq oqshimi kirgan odamning orqa chatoqmi nima? Shundan keyin shu odamni sarang olib qolibdi deb anladim. Samatmi o'zgarsa, Osmonmi o'zgarsa, bugun sen bilmandimi chatoq chiqmasa? Yo'q gapni qilmag'ina. Jira, oyoqlarni izlab baqaylik. Hey, ana Osman! Voy.
Bundaq pulni oş igijaqsiz tul xotinning xashligini halol. Toxta! Saran, kimdeyse? Ben sana ne bu diye? Kim saran ken? Sen beni udunga! Saran, neymiş kursa? Kim saran ken? Adel baba! Beni saran da odamsa deke? Seni burada baka! Kim saran ken? Kim saran ken? Koydun mu? Saran, bakadım baka vurup! Bakadım baka vurup! Saran! Ya sen mi dokunun köketmeyin, saran ulan tavuk verirse. Ben onu işini mi kımırsam, o öz kelipli beni vurup gitti. Saran. Oğa, müş etrafta bir son kulunu şuturup koyuyor, saran olup gitti. Bu müş yakşı olup birdi. Hey Osman, quduqpa o'yladi keyli kambag'al xotinni bilasiz-ku? 3000 so'm pul tepib optikan, hukumat topshirib beribdi qarang. Xudoyim tova, rasmini sarankan-a u. Nima? Undasa? Bu dunyo saqadab qoldimi, qolmadimi? Sizga nima bo'ldi? Ajab hayron qoldingiz-ku? Eshitma. Ey, xotin, men yezitlik tuqqanlarnikiga chiqib, mushu nervamni sal aram oldirib kelayjimi? Men ham og'rib turibdi, qarab turib saram olib qolmay yana. Nima qaraversiz, paqtashgan so'ymadak oltangiz oltamansiz. Ağzınızı çakı ödüp yakılınca mı? Ben paktaşken soymamaz. Osman ben. Osman'dan gelgen ben. Bu paktaş şu. Soymun tişidu. Dangal taşmaydı. Ey. Ben şu yazık kallanı ki var bu. Kallanı sergitip Lelan'ı aramaları da git var ben. Sizin şu tukum satmadınız. Oy. Bizden oyduğu bir iştap paypak var. Sizgi top doğru geldi. Ey. Kışın günü olsun gerek olsun. Bizimki birin hemen birey. Siz kuni mo'miyayga o'xshamamsiz? Chopirsa mana shu to'xtagan chiqib qolaman. Qancha kilo pishirgansiz? Men bilan birlashsangiz kundagilar pishirib qo'ying. O, ita qara, so'rang. So'rang. Kim so'rang? Uzang so'rang. Shopirston.
O saran kotunu maşından çürüt yaxşı kıldınız mu? Köp günüz adam ki gözlü kısvatıdı. Adaş, sen mi tormozunu tutup otasanmam da? Tormoz? Maşında tormozu tutup oturmam ha. Adam baba! Bunu benim aldı ya! Ölümde! Hey! Ben doktor yapmayın! Ben doktor yapmayın! Doktor hanım bozma! O şoförü harap etsin onda! Hey! Ne buldun oy? Pul yo'q da otattınız. Hacep obdayay tıkıp koyup dikensiz ha? O pulni nima qilding? Nima qilatdin? Hozirgi vaqtda 2000 so'm pulga nima qilataysiz ey? Balaga bir aqir kengejak aldim. Yani uşaqcha qarjan to'ladim. Un, guruch, may, haras. Sizning pulni ag'il ketgan, uni berdim. Qog'idagi mau kiyimlarni aldim. Chiroylimi-ka? Tasavvufdan bo'ldi. Oy. Keşke kuruqsun gün getirip yürüyüremsen ve Sigatlar bir nerse olsan mı da? Kichik sağdık bir narsa olsanmamdı bu. Ya, yavatman Sametcan mı o? Bu şuka. Ya Sametcan aka. Hey, Sametcan. Hey, Samet. Hey. Bak oldu qila. Çılgın ona. Devletning ahli Edik do'konga xaridarning pulini dal mushka zap elib olgan. Nima? Nima desa? Edik jutib ketgan pulni mush o'g'irlagan. Bu kasa boyib ketdi. Bu bichora sarang'ib mashina vaqasida o'ldi. Bu uchimizni ko'zga ilib qo'ymasa. Bu bugun soqchiga deyman uni. Hey, Osman, o'ldira. Zad nima ish oldi? Hey, sen Sametcan bilan sherikmi ya? Haqiqiy ahvolni bizga tezroq deyna adash. O'tiraman so'zlab beray. Ha. Yo, bir kuni o'g'il, shu bir narsa sezib o'tirsam, u kirib ketdi. Ha. 5000 so'mni ko'tarib. Oldingmi? Olmadim. Nima boshlayapsiz? Qaranglar, xalqsika ekan bu. Xalqsikalikda gap yo'q. Buningda modernizm, yangi prozchilik, simvolizm, aqimi deganlarning hammasi tepiladi. Modernizm degan naq mush hikoyada aks etgan. Bu haqiqatan qalsika ekan. Yaqinda men bir jurnalda chet el yozuvchisi Zolaning shu xildagi bir asarni ko'rganda qilib edim. Mayakovskiyning So'lg'i marsh degan she'rimi modernizmning tarmog'i bo'lgan posternizmga mansub. Buni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Ras. Bag'an siri do'tlashib ketyapmanmi qandaq? Tushdik sutning o'rniga sovuq suv ichsam bo'pti ekan. Boshqalar mendan bu hikoya zoti qandaq yozilgan deb so'rab qolsa, nimami deyman? Tushunmadim desam, o'zimni oshkorlab qo'ygan bo'lmam deyman. Hey, og'aylar, shundaqmi deysizlar? Men o hikoyaning mazmunini qil tushungan bo'lsam, o'lay. Sen nimini bilse? Tushuniksiz, ammo qiziqarli qilib yozishning o'zi bir mahorat. Freud san'at tush demak to'g'ri degan. Baş muharrir, sizningcha bu hikoya zot qandaq? Ha? Yangi uslubdagi asarlarni oldirab inkor qilib etsak-mo bo'lmaydi. Qani. O'zinglar muzokara qilib bekitasizlar. Bu asar yangi uslub Bu dünyada rastçıl insan buluş belki Haklı sözler aklı kara bilmeydiğen Nereyazet gelgendi mu oynatmay neyre Hemmi cayda daim dostunu oylaydiğen Nereyazet gelgendi mu oynatmay neyre Hemmi cayda daim dostunu oylaydiğen Şen insan der
kaçar. Düşen insan dertke muhtaç emas, amma turmuş kısmet qinar her kaçar. Mense közlemni istekde mangsang mu yira, tusar lekin oldingni daryo tog'dalar. Mense közlemni istekde mangsang mu yira, tusar lekin oldingni daryo tog'dalar. Tuzar yaşlık gider hemmesi, kalar fakat dildi yangaz arzu armanlar. Bozumu köp bu hayatta külgidin yığar, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Bozumu köp bu hayatta külgidin yığar, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Assalomu alaykum. Qadra qavoling yaxshimi? Eshitma. Aylim kela. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir asar ekidim. Ko'rib boqamsiz keyin. Ma'qul. Kiring. Paho. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz, muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz yo birisi ko'tarib chiqib qo'yamdi? Bu qani, o'tiring. Baq. Qaltiskana. Qani, o'tiring. Amin. Allohu akbar. So'q suvmi? Voy, nima qilsiz? Ichma. Voy, choy ichmamsiz? So'q suv yetmaydi. So'q suv degan tabiatning o'z mevasi. Qaynatib quvvatini o'ltirib o'tgan suvda nima mazva deysiz? Chimangul. Bir chini so'q suv akira qizim. Mana hozir.
Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Herhalde yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomida e'lon qilasiz. Bu nim deganingiz? Bu deganim, qarang, ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xo'sh qilib turgan bo'lsam-ku, qarang. Lekin hozirgacha birasini o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi deydi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomida e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lda o'qig'ini ko'rsam, shuni o'zi kifoya. Qızıl yüzlügüm yarim ey Navat bilene jügan Oy, biyalar nimandaq tutuq? Qini Ko'zdan ketdiqdan Mush ko'zoynak taqay desam, qarang, boshqalarning ma bir narsani haliga baxmay aynak taqib olgan odamligin deb qo'rqima. Shuni taqamayman. Zaman o'zgarib ketdi, qarang. Burunlarda dehqonlar hoyillarga kirib, gandovoz tatib olsak, kuzda ancha-muncha sayko'ktat beramiz deydigan. Hozir dehqonlarni chaqirib qarang, "Ol gandini tatib olinglar" desangiz, "Voy, necha pul bersa, o teqi men nima ko'ryapti" deb qopiladi, qarang. Ha? Boya xat tutgan dedingizmi? Haras, qalamning siyos tugandicha qarang, uchiga tukirib yozaverimizdan ha. O chaqda qalamga siyos xizmat desangiz, qalliq kelgan gap qechib ketdi. Bo'yliqi ilhom qochdi deganimiz shumi? Mush tükürük doğursun bir narsa yazayım gideyme. Eğer yüzüpli kalsam çokum sizge ip gelme. Nima? Endi mush tükürük doğruluqma bir nima yazmoqchimisiz? O nima degan bema'ni gap bu? Tükürükni sal chaqlamang. Eğer yazdigan bo'lsaqchi, mush dehqonlarni ketman chapqandicha qarang, qo'liga tükürüp turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepenchang tutma deb shunda qildi. Ba'zilar so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tükürdü qarang. Sazandilar dutatdan bir chaqanda xarak bilan quloq tüküramdi, tükemamdi. Bu kishi vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'g'lar beshimizga tükürib saqayib qoldigan. Agar yazmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar yezib qolsam siz cho'qib kelma. Hey. Bu yil Xotanda paxton bahsi bir aql tushib ketdi, oldingizmi? Sizim ish xotingiz bizni tepamaysiz. Bu adashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yildan boshlabcha qonun normi yoqadak. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda qonga bog'lab ish qilib deydi-ku. Buni da aytgan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushungili bo'lmaydigan yiliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni tahrir bilimidikilar bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idek bo'lib qolsa, o'zingizning nomida e'lon qilavering. Matbuot yuzda ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini andan o'zimning nomida e'lon qilay. Taqtuqga qilmagandimi? Dedim-ku, zaman o'zgaryapti deb. Havorim o'zgaryapti, qarang. 6-oyda qayoqqa qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying. Osman, atdigani nagma atыңыз? Voy, nimada ansiz xotining buni? Voy, Samarqandda dukuni qilib, balla bilan birdan-birdan o'tirimiz deb menga boshqa shu bo'lgandiki. Yana shu ish qilmoqding, danga? Xotin haqqiga aksincha aralashmaydigan. Kunda ichib o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib bunda ichib o'tirgan gap. Bo'ptamisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'inib ketamsan-ku. Ish men emas, Aras, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Men qana voy.
500. Geçtim. Geçtim. Ben mi geçtim? Sen mi geçtin ama? He? Sen çö. 500'ni mağdım. Geçtim. On manı mağdım. Geçtim. Çekindim. 20 ming ko'rdim. Anam nima da? Mani ko'rib bak. Üçte. Kim emasmi? Qadroq. Ağaylar, yana o'ynamizlar ya, bo'ldimi? Ha, bo'ldi qilaylik, bo'ldi qilaylik. Qasamcha qaysa, ayt ko'rishlar. Mahma. Elimizni quridi. O'ltirsan-ku, mangmamsan? Mandinlama. Qasım şoförge Ahmet tazı geldi de şu an esma. Qasım kan bu Ahmet geldi esma. Bir nöbette. Qasım ka bugün Ahmet'ten taz geldi cuma. Bunda çota oturmadı. Sizlar çota vermeye kutlanmayın. Bana az olsun sen sakla. Bu senin. Bu sana çık var da. Bakalım sen. Ağinler. Ezme işitime. Hoca. Osman adaş. Ala bunu. Davamlıq işimiz. Mana ikki qiziq gap bilan ishmaymiz uni. G'azi adaş, qiziq gap deganni, men Anvar ishkinglarni anglaymiz. Qanday dedim afsona? Ey tangal, ele bakasini araqchilab mayqil yetimizmi? Onda ikki qiz afsona loyib ketadigan, onda yumshoq tangal yo'q. Bu şahsen geldi. Ben sizlerge bir yomur aytib beray. Bir kuni padişahning ayoli jannatga ziyoratga berib, bir saroyga kirib qopdi. Qarg'idak bo'lsa, saroyning 4 dimig'aliq soat esiqliq to'g'idak. Bu soatning birsi asta, birsi tiz mengayotgan. Shuni bilan o Hörparidan so'rabdi. Bu nima ish debdikan? Hörpari uningga bu fani alemdeki her bir erkişiga qarta esilgan saatlar kimiki oshnishiga bakrak berilsa şunun saati tiz aylindi debdi. Ya bu yomurmu hikoya? Şunun bilan padişahning ayoli Hörparidan "Emis mening shohimning soati qaysi?" deb so'rabdikan. Hörpari turib ketib, "Sizning shohingizning soatini Azroil ishxonasiga olib chamaldirib qilib oldi" debdi. Birga qolamiz. Voy yenkam. Eyvallah. O'tgan duoga bir to'yda bir cho'kan bilan ufuqqa chiqib qoldim. Ammo kasofatning sag'risi alomatgan jimo. Xuddi o'ytilgan lapingdek lig-lig-lig-lig'lab turdi ekan emasmi? Bir hafta ichida shu cho'kan shapib chiqibdi men.
Keçichi tushum buzilib chiqibdi-da. Uyda ayoling yo'qmi de? Ala. Xo'sha. Hey, bir men buga ishni uqdinglarmi? Men buga vaqani aldinglarmi? Nima ishni? Samatni aldingmi? Yo'q. Bir stol bir üstülüp uğulup gitmiş mi? Xuddi tangalda keçilib ketdi-da. Tapmaydigan gap yo'q tapib beramiz. Qo'sha. Hozir chet elda bor o. Choshni tushirib deb, burtni budir qilib yuradigan moda chiqibdi-dek. Hey, seni bishna tayyorgandagi burtoni budir qilib chatalik qilyapsan. Gel. Bana adamlar bir şey geldi. Ya seni. Evet, bir şey çakamayım. Assalamu alaikum. Nasıl oldu ama? Nasıl ol yo'qdi. Burcu. Taza Beyz qilibsiz-da. Keling. Qani, birga o'tiraylik. Qani. Teshqima, ahvolingni yaxshi. Mushu nasol degan nimani bor-ku, izdimiga ayirib qolmadi. Bizning malda bir qari odam bosdi. Shu og'ash chiqsang deb bek topilib ketgandi. Mushu do'konda bor deb anaqada qilgandim. Nasvalgo batdi, tugab ketdi. Uning ustiga nasval chekadiganlar ozlab ketgachga yasaydiganlarning tayini yo'q. Menga bir kishi ekib berib turdigan. Uzoq bo'ldi, umi kelmaydigan bo'lib ketdi. Men qarang, biror romka ichib qo'yamsiz. Bo'pti, ichib qo'yay. Xo'sha. Xo'sha. Jimni kirib ichib ketdi, xo'p. Bale, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshindaq apligrek joyni topsam, azroq ichib qo'yman. Ichib qo'y degan. Mau bir botul aroqni yo'lda kelgach magazindan ilib olgandim. Buni tang ichayli. Voy. Qo'ying. Bo'pti. Arqimizmi yetarlikdi. Bo'pti. Bumi sizning ko'nglingiz, ha? Peyzinglarni buzib etmagandimi? Shu. Bayotinqi sizning hurmatingiz. Endi mau sizning naq navbatingiz. Qani, buni bir ichib qo'ying, ha? Iling. Iling. Bale. Qani, xo'sha. Bir kuygan to'nish, ikki kuygan tuqqan debdikan. Shunda. Bugun har biringlar bilan tanishib qoldim. Bundan keyin urug' tuqqandek bo'lib o'tamiz, ha? Bir naqsh etib bersam, qandoq deysizlar, ha? Bu bo'pti, Aytering, naqsh bo'lsa olmaymiz-jimi? Qapqara qo'y ko'z, ko'zligim. Jinim pida bulsun ey sana Jinim pida Jinim pida bulsun ay sana Jinidin keşken ay satayınlar ay
Aşina. Kaşı. Aşina bulsun ey sana ey vay. Yasin'in derdin vay aman. Rahmetli bu alamet peyzanız varken bu eline eşittin ha. Bak bu alamet. Allah. Oho. Vay. Ben mındaqlı etib qo'ydim. Tazı tegish qiladigan bo'lsam, men degan naqshchilarni qatlabli qo'yaman. Hozirgi ikki qiz kaldirlaydiganlar o'zini men naqshchi deb oldigan bo'ldi. Naqshi deganni bog'u Abduvali Jarullayevdek, Davudjon Nasirdek. Mana mendek etmem-da. Qandaq dedi? Ağaylar. Mao dükkanını işidin takap koyup aramgıda bir otlanmaylı mı? Sakı. Men edep çıkıp kire. Edep. Edepki. Ne babda çıkıp kire? Edepki gerek yok. Asrak. Avayla. Üzep çıkmasam. Üzep çıkma. Oltre. Men edep. Siz gideyim de çıkıyorum. Gerek yok. Edep. Gap içim aldı gel. Kasapet nakşini hali yaman emas eydi diken ha? Lekin kaçtı ha? Endi kim? Ne kaçıdı? Rahtiga bu ish qilasiniz-a. Bugun ajab ish tugasib qoldimi? Rahtiga bu ko'yni ishmayman deyman, yana ish qolaman. Ağaylar. Moşu yakından beri chet elde maxsus xotun yo'qlarga xotun, eri yo'qlarga er bo'p berdigan bir kesip ronaq tepibdek. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'ltiramish. Mushkin duago hamma narsa ta'tir ag'aynilar. Ilgari saqal burut deganda mush dadillar qo'yib, bolalarning ingaklari pak turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlari ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rasaytda. Qaranglar, chet elda bir galostur chiqibdi-da. Uni taqab yotgan odam faqat xo'rak topmaymish. Voy qo'poy. Topib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texmayada. Hozir dunyoda bog'u nomratlar höppidi samirib ketib, boylar shipidi o'rg'lab ketibdimish. Mana Ey, mush hozir chet elda bog'u. voy bolalar achaka chatal qo'ya, chatallarni. Ağaylar, bayatın kirgen bizning eliqi naqshchi ağaynimiz o nakatda.
Balkim kech qolmay deb uyga qarab mang'andu. Ağınsı yolu kaldım ki tam. Ağinilar. O zodi masmu yoki saqmu? Ha? Ay, sizlar diqqat qilmadinglar. Bayatın mush do'kon qilib maskirib tikava. Qachon mav aroqni ichishdan qo'rqib tikib etganda. Ya. O kepçilik bir yak yıkılıp kalgan gap. Onun oturuqda kaçıdığan deg emas. Ağinlar. Saatmi bir yerga berib qopdi. Ne çöptü? Aroq beshimi chiqdi mening. Asta qaytmaylimi? Mayli. Ketdik. Bo'pti emisa. O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tadik. Qaytdik. Ya, maqsudlar ko'shdi. Semetligiler. Samet chaqira. Do'kinin taqab ma'mamsiz bilan. Ağinilar. Sizlar avval mang'ashtiringlar. Nima do'konni taqib tutlar, kayninglar. Digilek. Astra. Ma'qul xo'sh. Hozir deydilar. Mavduq. İş qilgan narsa niye etmas?
ajab bir taraqishni paydab ketding, motorini saqchi. Qisqa o'tir. Qisqa taraqishga jim o'tirayotgan-ku. Menda qissamaydigan bor-ku. Osmonga ketdi. Voy, sizlarmi keldinglarmi? Ey, ma, oyoq berib o'lta. Nishqa kelganda endi. Seni uydan keldimi? Bilamadik. Har qaysinglarning bu yerga nima ish kelganliginglarni bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolarimning oldidan bu yerga meni haydablar keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qitim kirishim. Men ko'zimni ochsam, soqchimi to'sib o'tirman. Kechisi motoq chiqib quloqmingni yeyapti ketibga qarang. Do'kon kirgan bir xaridorning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi, qaysinglar oldinglar? Tova. Tuhmatni. Voy, biz qaysi xaridorning pulini yeb olibdik-ku? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, haraq ishga hali xaridorning pulini-chi? Qanday gap bu? Do'kon deganga xaridor degan kep turgan tursa. Hey! To'la xursandlik qilishma. Senlar ilishmisang, kim oladi pulni, ha? Bu odamga to'la tuhmat chaplamaga. U xaridorlar bizga o'ltirib haraq ishganlik gunohimiz bor. Pulni elib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, Shu emasmi? U xaridor Samatning do'koniga kirganda xeyli ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi? shu To'g'ri, ma tuhmatni qara. Hammanglarning masligi tex yeshilmabdi. Kechichi meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondin paranglashak. bu nima ish qildi? Biz qanday qilgan gapdi? Og'zini yumish. Hey, sen nima qildiq odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik. Chopur. Uncha ola ko'p pulni nereden olding? Nima ish qiyiningga sap yuriysan? U pullarni tijorat qilib, terisi tib topqandim. Bugun mas'ul qopti ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmaskansan-da, ha? Yo'q. Mening herkes undaq niyatim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamda nurg'on pul botdi. Mana qilib qilsa ham bo'ldi. Men o sumkani mushu do'kon qo'yib qo'ygandek esimda. Hey, biz bu deloni tashrif aniqlaylik deb olsak, sen nima ish qilib yana kelasan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Men bilmabdiman. Men rostini bilmabdiman. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Ya Allah. Bu qora to'kmatdan oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketgandim. Zodi to'nimagan odam deganda so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoq ko'tarib yuribdik, ha? Shu emasmi? U degan o'g'rining bizni soqchiga so'rdi. Uning do'koniga tushgan qiziqish. Shu emasmi? Hey, agar bu seni do'koniga o'g'irlab kirmagan bo'lsa, biz bu qora to'kmatni qanday qutuldik? Shu emasmi? Yelim aman esam qilib chiqdik.
sizlarla çağlap oynanglar Oylap sizlarla çağlap oynanglar Oylap sizlarla çağlap oynanglar Ya dügülek. Qanday qo'y? Osman, marab tuqish uy qilsamamda. Bo'ldi. Men mayoq o'tib ketayotgan sen bani. Adas, menga o'tirma. Bo'ldi. Voy, menga o'tirma. Qaytay. Voy, menga o'tirma. Aras, Osman. Seni saqchilar izlamagan-da. Nima izlaydi? Seni izdima? Yo'q, endi deyman-a. Anvar g'ozlar teshdiqdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'mir yo'q deb yurdi-ku. Dan so'rab baqdim. Xo'shamisa? Qasim, nima qilyapsiz? Hey, nima bo'ldingiz? Bu narsa keraklar bizga lozim. Qasim, unday qilma. Qo'yver. Nima qilganingiz bor? Meni qo'yver. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Qani? Nimishki bunday qilasiz? Bu bizga nima kun? Qasim, siz doim menga pul degan qo'lning kiri. Pul degan tepiladi, aytdingizmi? Unday saranglik qilmang, Qasim. Saranglik qilmang? Mening pullarimni sen chiqib olding. Sen chiqib olmasang ne ketadi? Pulimni tepma. Pulning derdini sarang bo'lsiz. Qilib qilsin sarang bo'lsiz. To'xta. Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning derdini sarang bo'lsiz.
kalla qarsak taqaq turda onun dükkine. Chiqqan yo'lda sizni yo'qolib ketdi-ku. Jira Osmon izlab baqili. Assalomu alaykum adash. Qada olinglar yaxshimi? Bormisan? Salom. Nagim odam. Shu nagmangatim sizlarni izlab maqdim. Selolda tepishamidik. Samatligiga berib, birdan berimdan mo'ntishib o'tamamda. Şiyag hozir berib keldik, dükkini taqaqkan. Adash, uni buni degicha yuringlar, uyga berib baqayli. Voy nima deydiganda uyga chiqatim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha bo'ldi, bir og'iz gapimay untizli yo'qolib ketdi-ku. Deyman bu Ey, bu yerda talishibdigicha malisi berib turishni taqmaylaman. Jirolar shunda qilaydi. O bir hafta kechiklik bo'lib qolmaganda yana. Ey, u degan so'roq chopsa qocha. Ey, nima deb, meni bekadim nima deb urishsa deymi? Mana sana. Ne bo'ldi? Ha, nima bo'lib ketdi? Ha, yer turinglar. Ha, qopsa. Qopa. Ey, Sarang. Nima bo'ldi? Ha? Sarang avo, men emas. Nima bo'lib ketdi? Bika. O'ta bu yoqqa. Mana ketdi. Ey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Oy, men nima qildim? Uningga esilgicha qochsang bo'lmamdi. Ha? Bika. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchurda uni jazolab berishing kerak. Uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsang bo'pti ekan, ha? U degan sarang tursa, sarang bilan tang bo'ladigan senmi sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey! Sarangga sot yo'q deganni anglamaganmi? Ha? Oy. Ishingni yedigan juvoy demak, tazim uribdi-da sizni. Oram qutuldim degina o sarangdan. Ilim Xudoyim saqlabdi. Og'riyotamda. Chekam. Siz o sarangga esli surib qolsangiz o'mamdi. Nim deb men esli surgansiz o sarangga? Uning sarangligini men nedim bilma. Ko'p kunuz odam urg'anda qarg'anda qiyib qizil sarangga o'xshaydi u. Yamanchiq urvatga o'xshaydi, ishki biqinim bilan beshim bek og'ir ketib qoldi. Birdam aramasangiz yaxshi qolasiz. Doktorga gapiraymi? Ya bo'ldi, birdam aramay olay. Jiringa bo'lmasa, uy kirib birdam yetib eling. Bu yerda yotsangiz baribir aramagandek bo'lmaysiz. Oy bella. Beshim. So'mkini og'izlarga opirib beramsizlar. Yo'q, sabr bera. Yo'q, senchi. Sabr bera. Ammo qo'l. Men so'mkini ola. Joldi, oldilar. Qandoq opirib berdim-mi? Bulmuru.
Oyning bo'ldimi? Nim bo'ldi Osman? Keling, o'tiring. Sizning kasalingiz odatdagi kasal emas, Osman. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Darhol doktorga ko'rining. Men sapsaq tursam, nervimda qanday chatoq chiqdi meni. Qarang, begadimga qo'rqib ketyapsiz. Agar nervingiz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qo'rqib yurmaydingiz. Gapimni anglab, vaqtida doktorga ko'rining. Bo'lmasa, men eliqi saran quloq tuyib urayotgandan keyin nervimda azal chatoq chiqqan o'xshaydi meni. Chatoq o'xshaydi. Nervingizning chatoq chiqqan o'xshaydi. Bo'lmasa, saran bo'lib qolmang. Yo'q, ko'rma. Bo'ldi. Sen saran olsang o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman. Kesal ko'ztamsiz? Ha, o'zimni bir tekshirib boqay degandim. Ismingiz nima? Osman. Necha yosh? 45 yosh. Nerede ishlaysiz? Doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nemini so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kasal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizni men bilmamdim. Voy. Avval nerede ishlayotganligimni so'rab olib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi-ku siz. Sizningcha men andaq manfaat tegadigan bir yer ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'ya demoqchiman. Mushum davolash oldimi? Voy, sizdek doktor ko'rmayman. Voy, Sara. Nima? Men rost Sarangmi? Sarang, rost Sarang. Ey, gaqqimisam, texmini sarang deb tilovatida. Ey, doktor deb ayab qo'ydim, bo'lmasa quloq tugib salatdim. Sizim doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib bo'lib o'tdilini kelsangiz o'mamda, ha? Sizim tasin bir sarang ekansiz. Nima? Ya sen meni sarang deb tilovatamsan? Voy, mening narim sarangki.
Uyma odatki saq odamlarni saq tursam? Voy doktorxonaga berib ko'rinmay qaytib kelgan odamning o'zi sarang olmamdi. Aldığındaki nimetse ayollarının rızkını yememek. Oturup tokudek daha çok yedik. Ve sen bu kanı tokuku. Aslında burcun bana seklerdi gelse. Qaranglar, sarang nima chiqib keldi bu yerda? Qasim aka nima ish qilyapsa? Sarang nima deyapsan-da, Pulumni izlayaptimi? Hay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan bak qo'p. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina. Sen qiziqkansan. Bo'ldi, chaqamang. Shundoq qilaylik. Pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'tkazib akatlasang bo'pti-ku. Bora, menga jiga. Qaranglar uni olib kel. Sarangni ishqi bo'rgandan keyin sen sarang. Qaranglar, uni derishga o'xshab qolg'inni. Asli nihoyatda yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Hey, yomon bo'pti. Hey, yomon bo'ldi. Hey! Bu abinin başına! Ne kapırsın? Nima ishing qilibdi? Siz men tonimaysiz. Ammo men sizni erimizni tanıyman. Erimiz shu topda o daryo bo'yida bir qiz bilan oppoq-chappoq bo'lib o'tirdi. Nima? Deganlaringiz yolg'on emas-ku? Rost. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Voy, chiqlar. Kishi deganga o ishongili bo'lmaydi. Aras. Men o mashina ekandim. Ishonmasangiz, men sizni opiray. Yangicha zodi ishongili olmaydi. Qap, bir o'zimni bir ko'rsatib qo'ymasa, ularning hammasini saqchiga tutib beraylik. Shunda qilaylik. Qosim degan bu so'roqni oldima yoqqanda, har holda ehtiyot qilaylik. Undaqmi qilmagandik. Kopana? Kopana? Biloy neyimiz, ha? Bana bizim oynayalım. Kopana, kopana. Hey! Ya karanglar o sarang Rasulullah öpkes. Erkek yakışmadı.
O sen degandek sarang emaskan Cuma. Bana geldi. Hey, pivle öpkisi kelgan bo'lsang, bu yerga kelib o'ta. Bo'la. Bana ma yisip. Bana ma öpke. Bana ma pive. Voy nişe. Oldu. Oldu. Oyna! Acem yaxshi bo'ldi. Oyna! La. Nima bo'ldi? Naqmu shu. Hey, nimda mashinamni olib qaytsa? Hey, sen buni tanimsan? Yo'q. Bu degan saram. Elimi yaxshi mashinangni bir yer so'qlatmabdi, shuningdan xush ol. Kim saram aka? O'zing saram. Qaranglar qizib qocha deb qoldi. Bura. Chaqi baba. Buni nemisini ko'rsataylar. Ya bir-birini vaqtdan ko'tarib bosamisa bu. Voy adash. Aqllar obroz hujum o'tdi. U yer endi qiziydi deyman. Ona so'qash kirishni ko'ygicha Osmon og'ayimizni chaqirib, qasab bo'lmadi deyman. Samatni yo'qab ketdi. Osmonning qarisi ko'rsatmasa, eng yaxshisi shu qora so'qishtirishni ko'raylik. Aroq ichib, yana o'tgandek sochib kirib qolmaylik deyman. Qo'ya qo'rq gapiringni. Bizning yo'q, ikimiz bo'lmasa, ular bo'lmasa ikkimiz ishimiz. Biz bilan birga aroq ichgan xaridor qilib ketdi demak. O'ylab baqa, shuningdek Samat degilakmi yo'qoldi. Osmonni kech ko'raydi. Hammasi shu aroqni kasabdi adash. Ya'ni shu aroq to'ymidingmi? Oldi qana adash. Sen bir so'm pulni o'g'riga berib qo'ysang, sarang bo'lib ketsa, pul degan ashkat mehri yomon narsa bu. Jira bo'ldi. Qo'rq gapni qo'yib bir yantib o'ltiraylikcha. Manga. O'zay. Qo'yning bo'ldi? Bir sarang gelimni bo'g'otdi. Qaysi sarang? Ilqi, men san gapini qilpagan ilq sarangchi. Gelimni bo'g'ib faqat orom oldig'ini qo'ymayotdi meni. Ma bir piyola sovuq choyni ichsangiz yaxshi bo'lib qolasiz. Sovuq choy ichmayman xotin. Sovuq choy degan sovuq suv yetmaydi. Sovuq suv ziyonli davasa, yana sovuq suv ichamsiz? Iching amani. Ichmayman. Tazim bir sarangda gap qiladi ekansiz. Sarang. Yenim sarang. Kechida jo'ylab odam uxlatmagan siz sarang. Odam sovuq choy zo'lga o'zing sarang. Bo'pti sarang bo'lgan bo'lsam. Hey, ne bo'lsa? Chiqdimi? Voy, yelib kirginaman, qo'rqma. Ey!
Ha, qandaq, ha? Ay! Kim dur? Kim dur? Kim dur? Qo'ya! Yavaş bak. Ey! Men degan, Kim dur? men degan saram. Yarayma. Ben Cüret. Daqt kuchsida jiddiy bir ish chiqib qoldi. Tez kelarsan. Ha, shu. Ma'qul. Kim yetar? Ha. Sen gitme ha. Yer gitme. Yolu boşala ha. Otur. Ha, sen nereye gitme? Yolu boşala ha. Yolu boşala. Ha, yolu boşala. Vay. Mağarasını alametsiz zaptı. Ey, bu resim kim sizde? Hey, sen nima adamsan? Men saram. Kelime. Ey, men asıl saram. İşenimsançı, xotimni so'rab bak. Doktorum shunda dedi. Ey, mening yo'limda chatoq chiqquncha xiyol bo'lib qoldi. Xotinimning ufqida buni boshqalar faqat bilmaydi. Doktor shunda dedi-ku. Hey! Ya men seni tanib qoldim. Sen saram zot yo'q degan-ku. Buni qanday qilsam bo'la? Qo'yib etmaydim. Bu yoqqa. Men qo'yibdi. Buni bilma. Bundan keyin bundaq yolg'on sarang bo'lib olma, ha? Sen urgan heliq saqchi bo'p qo'yutinglar deganlik uchunla sana kangchilik qildik. Yana shunda qildigan bo'lsang, cho'qim jazoga tortilsan. Mening rosti so'rang bo'lg'im yo'q, qarang. O'sha Nirvandan sal chatoq chiqib qolganda qildi, qarang. Meni so'rangning qo'rqinchli chiroyi ko'z oldimga o'lchas, so'rangda qilib qolmanlar, qarang. Bo'ldi. Ma. Bundan keyin diqqat qil. Ma'qul. Ma'qul. Osman Dangal bilan Samet Göbelek chiqisi yo'q qopli ekan, ha? Qara. Ha? Voy. Dangal! Dangal! Osman! Bağırı dostum yaşladınmı? Bağımı sen adaşı! Sen ne kettin? Bağımı sen! Yaxşısan. Salomat tuting vaqina. Anlasam seni saqchiq kirib qopti deydi rasma. Ha, gap qilma adash, desam gapakchi. Samatchan qani? O dukkan ichiyotdi. Sen ko'ymidingmi? Uni dukkan nega qo'yib qo'ydi? Men faqat topolmadim-ku. Adaş, bu sen bilen biz cem bo'ladigan o dukkan yo'q. Ha? Jure. Üstüne başla parayla. Jure. Samet Göbelekning dukkani mana musha. Oho, Alloh Yürü, ben kirmey, çabuk. Yürü. Voy, assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshimisiz? Baba, dukkanlaringni alomat katta qilib olsa-jimi? Bu shishlik qilib Mana qo'ydim. o'zing shunda payzob alomat katta kutsa-da. Sizlar birdan turib turinglar. Men xaridarni yo'lga silib olay, ha? Oho, alomat kutdi-jimi buni ichi? Yuringlar. Onun qo'li boshimig'idek. Bu yerda yerim kun saqlasaqmi, uni bizga qaraydigan cho'lishga o'xshaydi. Shu emasmi? Samatchaning qo'li bosh emasga, jiringlar ketaylik. Juringlar, ketaylik.
Sizlarga bak. Nima uni? Hozircha Uni dukkanni o'zgarib ketdi desak, mijozim o'zgarib ketdi-da. Ko'rdinglarmi og'inlar? Bug'uymi azroqli pul tepib, odam tanimasa qopdi. Hey, tapqinini o'dinaq yutib aktalamdi. Voy haldigina. Amni bir yomon xotini qo'li qoldi o'sha. Ey, mal dunyo qiziqqancha bu sarangning ishi. Hey. Ha qancha o'simi? Samacha sarang emas-da. Ey, ush burundan og'inimizning bizga mushundoq muomala qilgani qaraganda, ay, uni sotamasmi? Bo'ldi, bu gaplarni qo'yib og'inlar birin tep o'ltiraylik-chi. Bugun mening sal ko'nglim yerim bo'lib o'tadi. Ay, qanig'ich bir ishchayli. Shunda ko'nglimizga gapni qilib birdam o'ltiraylik. Yana sarang'ib tutdim nima buniki? So'kkamniki? Aka so'kkamni. Mana. Kim qilib atganmi? Hey, meni aqar so'kkam pullarni men mayot qolani arzu tiqib qo'ydim. Sen ilib olsa. Kesk pul ne deydi ekansiz? Pulning dardida nervingizda atishib sarang oldingiz. Yana nima pul? Pulni debbe. Hey! Ben seni boğup koymam. Bunlarımı tepe. Bunlarımı tepe değil mi? Ben seni boğup koymam. Bunlarımı kene. Bunlarımı kene. Bunlarımı kene. Oy Sara. Bekçi kul demesme. Oldu kılım. Ben de her kaçkısınızma uğurluk gelmeydi. Aşı harak degen necisi içmeyen bulsunuz. Muş iş yok. Sen rastlı o pullarını almadın mı? Saralınız tuttu mu? Karı akarmaz, saran sakaymaz degen. Rast gepkende. Sen yani beni sarağında atsan. Hocam! Doktor! Amamı kadını bir kere. İlhamı meşhep kemeyden. İlhamı rast çatak çatan değil mi?
Osman! Voy, Sametmisan? Voy, qanday qo'y jinim og'inam avalim? Qanday avalim? Salomat tudingmi? Voy, assalomu alaykum, ahvoling yaxshimi? Ko'rinmaysan. Salomatliging yaxshimi? Ha, tinchlikmadash. Voy, qaysi shamonlar uchirib keldi voy seni bu yoqqa? Bu nima deganing? Sen degan mening ko'ni ilpdim. Albatta izlab kelaman-da. Voy, jinim adash salomat tudingmi? Ahvoling yaxshimi? Ko'chda o'tirib paravashlaydi. Ey, mehmon keldi. Ha, mana. Ijrodash uy kiraylik. Oy, tezxima. Qanday avangiz? Hopdan turdingizmi? Yaxshi. Qanday? Valla, uy ichi tezlikda. Tezlik. Choy ichamiz. Men mo sizlarni ya yo'qlab kelammidim, ha? Choy elang. Rahmat. Jamila bilan ajrashib ketibsizlar? Uni bilan kelishamidik. Ha, men chiqishim qaraman. Choy ichga o'tiringlar. Ha, ada, ahvoling yaxshimi? Tezlik. Ey Osman. Sizlar dükkanға nemish kirmaydigan bo'lib oldinglar? Ha, qarsak aldirashgancha, o'zimiz so'rab, sen avar qilmayli dedik. Yo'q. Qo'sig'inglardagi gapni men bilaman, ha? Qo'sig'imizda nima gap bor deysa, adash. O'zingning muomalasi shunday tursa. Rost gap qilmading. Shu chaqda u so'mkini boshqalarga bayqamagan. Sen ko'rib qolganding. Aqchan, shunchalar pulni o'zi yolg'iz jimiqtirib ketdi demoqchi o'sizlar? Ha? Va qaysi so'mkini? Va mana non turibdi, gapingni birsini tushunmadimmi? To'liq xubsanlik qilma. Eliqi biz aroq ichib o'ltaganda kirgan masning so'mkisini da'vatma. Shu chaqda u ag'ina adab chiqib kiray deb yo'q edi. Ha. Qarasam, uning so'mkisi sening putingning yenidil qilib qapti. Sen ko'zingni so'mkidan uzmay uningga pat-pat qarab qo'yding. Men shu fursatdan foydalanib, u so'mkini shaqqida bir yoqqa tiqib etib, sana ko'zimni qisib qo'ydim. Tova, faqat esim yo'qchimi? U chaqda so'mkining ichida nima borligini sen bilmayding, men bilmaydim. Shunaqmi? Xalqning so'mkisini nima qiladi deysa? Dukkan deganda xaridorlarning so'mkisi degan unutilib qolgan ishlar bo'lib turdi-ku. Mening vaqo boshqalarning maxfiyatligini bilishga o'tda qiziqadigan bir odatim bor. Ashu Pompeo turgan so'mkining ichida nim bordo deb bakla qiziqqandim. Desam, ishonmaysan. Har kimning so'mkisining ichi vaqo qiziq bir dunyo. So'mkisiga aynaksib yuradigan erlar bor. Optan pichoqdan birini so'mkisidan ayirmaydigan xotinlarmi bor? Bir qatim birisining so'mkisidan bir xotir daftarni ko'rib qoldim. Uni o'qib, kulib o'layli degandim. Uningga nimalar yozilibdi demamsan? Uning bu shahrimizdagi hamma tul xotinlarning ism familiyasi, adresi, mijoz xulqi, chiroy shakllarining ujur-bujurgacha zirikmay yozib chiqibdi. Haqchan o o'ylanmay yurgan bir boytaqning qilgan ishi degina. Bir qatim bir ayolning xotirasidan chiqqan xatni o'qib, ta'sirlanganligimdan yig'lab etgani tasliq qolgandim. Endi o'zimizning gapiga kelsak, biz xeyli uzoq aroq ichib o'ltirdik. Keyin sizlar ketdinglar. Men dukkanni taqay deb turishimga esimga iliq so'mki keldi. Qaytib kirib xalqning narsiga qiziqadigan odatim bo'yicha so'mkini olsam, ustida bir kullangi turibdi. Löngini shundoqla ko'tarmaymanmi? Ya Allah! Bu rostmi yoki yolg'onmi deb ko'zimga ishonmay qoldim. Maslikmi taqab ketgandek bo'ldi. Qarasam, so'mkining ichi liqlib turgan. Keyipchilikda esimni darhol yig'olmadim. Ammo nim bo'lsin, bu chiqilgan dukkanda qo'ymay uyga olib ketay dedim. Tova, asli shundoq ekanda. Mana ag'ina, sendan yo'shirdigan hech qanday ish qolmadi. Hey, keyin qanday qilding? Hiliq so'mkini ikisi qaytirib berdingmi? So'rangmi men? So'mkidagi uning pulimi-ti? Hammasi vaqo xalqlarni qoqishib, ustib olgan pullar. O'g'irlagan bilan o'xshash. Xudo uningga buyurmag'ach, menga yo'liq turgan.
bu sirni mendan boshqa sen bilsan. Boshqa odamga demagansan. Xudoya tova. Ey, men bu gapni endi anglayapman sendan. Men bu odamgarchilikni bilmaydigan odam emas, Osman. Eliq pullarni hozircha do'konimga dasmiy qilib turdim. Foydasi bo'lsa tan ko'ramiz. Hozircha az bo'lsa-mu, mavo 5000 so'm pulni sen turmushingga ishlatib turgin, ha? Ola. Yo'q. Men pulingni qo'y. Olmayman. Nima qilib pulingni? Al. Unda qilma adash. Ish bundan tugamaydi. Biz yaqin aloqamiz. Ben sana her ayda dükkanın paydasını 600 so'm berme. Ha? 600 so'm. Allah adaş. Bu degan senin hakkın. Ey, anlasam eli qimavaz senin aldığın tosup uruptu o. Kaç qimavaz? Eli bizning dükkan kirgan qimavaz çok. Voy senin dükkanın eli nasıl so'rab kirgan adam mı? Ha, dal shu. Oo, makallarni. Ey, mush pulning dadi sarong'a nima degina? Ha. Voy isit. Voy isit. Osman, xo'sh emassan? Ma'lumada. Ha. Ey, og'zingni chinroq tutchimi? Agar boshqalarga deb qo'ysang, soqchilar bilib qolsa, bizni aldabdi deb, seni mi solaydi, meni mi solaydi? Uftoma. Xo'sh emassan? Xo'sh. Osman! Ha. Osman! Ha. Samatjon qani? Ha? Samatjon qani? Ketdi. Nimaga o'diqsiz? Men taxsilay tamoq etib beray degandim. Kelgan odamning hammasi sizga tamoq etaversang, keyin o'zimiz ashqamaylik-a. Nimdoq sarangda gap qilsiz, Osman? Men sizning yuzingizni davatman. Bo'lmasa tamoq etib berib sarang bo'lib qolmadim. O degan sizning og'inangiz tursa. Xudoyim tavba. Qanday o'g'in bu? Bo'ldi. Bu ishlarni keyin deyishaylik. Ha? Voy. Osman qavo? Ha? Ey Osman! Ey Dangal! Dangal to'xtag'ina! Osman! Dangal! Ey Osman! Voy, nima to'xta nima? Voy, to'xta! Ey Osman! To'xta nima? Voy, nima qochsa, ey? Ne yo'qoldi va? Odash bu Osman bizni ko'zda qochdigan bo'ldi. Uningda nima bo'lgandi? Sarong olib qoldim ya. Nimada sarong ishini qilib yuriydi u? Samat o'zgardi. Osmonmi o'zgarsa, bu zot qanday qolib ketgan odash? Beliq oqshimi kirgan odamning orqa chatoqmi nima? Shundan keyin shu odamni sarong olib qolibdi deb angladim. Samatmi o'zgarsa, Osmonmi o'zgarsa, bugun sen bilmandimi chatoq chiqmasa? Yo'q gapni qilmag'ina. Jura, oyoqlarni izlab baqaylik. Hey, ana Osman! Voy.
Bundaq pulni oşı igijaqsız tul xotundan xəşligin halal. Toxta! Saran, indeyse? Ben sana ne bu diye? Kim saranken? Sen beni udunğa! Saran, neymiş kursa? Kim saranken? Adem baba! Beni saran da odamsa teke? Seni burada baka! Kim saranken? Kim saranken? Koydun mu? Saran, bakadım vurup! Bakadım vurup! Saran! Ya sen mi dokunun köketmeyin, saran ulan tavuk birisi. Ben onu işini mi kımırsam, o öz kilipli beni vurup gitti. Saran! Uağa, müş etrafında bir son kulunu şuturup koyuyor, saran olup gitti. Bu müş yakşı opırtı. Hey Osman, quduq ba o'yladi ki heyli kamagal xotinni bilasiz-ku? 3000 so'm pul tepib optikan, hukumat topshirib beribdi qarang. Xudoyim tova, rasmini sarankan-a u. Nima? Undasa? Bu dunyo saqadab qoldimi, qolmadimi? Sizga nima bo'ldi? Ajab hayron qoldingiz-ku? Eshitma. Ey, xotun, men yezitlik tuqqanlarnikiga chiqib, mushu nervamni sal aram oldirib kelayjimi? Men ham og'rib turibdi, qarab turib saram olib qolmay yana. Nima qaraversiz, paktashgan so'ymadak oltangiz oltamansiz. Ağzınızı çakıp deb gapqilingchi-mi? Men paktashgan so'yma emas, Osmonman. Osmondan kelgan men. Bu paktashchi so'ymin teshidi, dangal tashmaydi. Ey, men-chi yezik tuqqanlarnikiga borgu, kallamni sagitib, neroni aram oldirib deb ketib qolman. Sizning tuxum sotmadingiz. Oy, bizning oydicha bir ish topmay paqva, sizga to'g'ri keldi. Ey, qishning kuni o'smi kerak o'z biznikiga bering, men beray. Siz kuni mo'miyaydiga o'xshamamsiz? Shopirisdan mana shuni to'xtagan chiqib qolaman. Qancha kilo pishirkaysiz? Men bilan birlashsangiz kundagilar pishirib qo'ying. O, ita qara, so'rang. So'rang. Kim so'rang? Uzang so'rang. Shopirisdan.
O saran xotinni mashinadan tushirib yaxshi qildingizmi? Ko'p kuniz odamga ko'zni qisib atadi. Ey adash, sen mi tormozingni tutib o'tasanmamda? Tormoz? Mashina tormozni tutib o'tirmama. Adam baba! Bunu benim aldı ya! Ölümde! Hey! Ben doktor yapmayın! Ben doktor yapmayın! Doktor hanım bozma! O şoförü harap etsin onda! Hey! Ne buldun oy? Pul yo'q da o'tatdingiz. Hajab obdayay tiqib qo'yibdikansiz, ha? O pulni nima qilding? Nima qilatdim? Hozirgi vaqtda 2000 so'm pulga nima qilatasiz, ey? Balaga bir aqir kengejak oldim. Yana ushaqcha qarshon to'ladim. Un, guruch, may, haras. Sizning pulni ag'il ketgan, uni berdim. Qog'idagi mav kiyimlarni oldim. Chiroyliqmika? Toza obdan bo'ldi. Oy. Keşke quruq so'mkani ko'tarib yuraveramsan. Sizlarga bir narsa olsam bo'ldi. Kichik sağdık bir narsa olsam-mamdi bu. Ey, yotman Samatjanmi bu? Voy, shuka. Ey, Samatjan aka. Ey, Samatjan. Ey, Samat. Ey. Bak oldu qila. Chirg'in uni. Devletning holini. Ey, do'konga xaridarning pulni dal mushka zapilib olgan. Nima? Nima? Nima desa? Ey, shu ketgan pulni mush o'g'irlagan. Bu kasa boyib ketdi. Bu bichara sarang'ib mashina vaqasida o'ldi. Bu uchimizni ko'zga ilib qo'ymasa. Bu bugun saqchiga deyman uni. Ey, Osman, o'ldira. Zad nima ish oldi? Ey, sen Samatjan bilan sherikmi ya? Haqiqiy ahvolni bizga tezroq deyna adash. O'tiraman so'zlab beray. Ha. Yo, bir kuni o'g'il, shu bir narsa sezib o'tasam uy kirib ketdi. Ha. 5000 so'mni ko'tarib. Oldingmi? Olmadim. Nima boshlayapsiz? Qaranglar, xaltsika ekan bu. Xaltsikalikda gap yo'q. Buningda modernizm, yangi prozchilik, simvolizm, aqimi deganlarning hammasi tepiladi. Modernizm degan naq mush hikoyada aks etgan. Bu haqiqatan qalsika ekan. Yaqinda men bir jurnalda chet el yozuvchisi Zolaning shu xildagi bir asarni ko'rganda qilib edim. Mayakovskiyning So'lg'i marsh degan she'rimi modernizmning tarmog'i bo'lgan posternizmga mansub. Buni ko'rdingmi, ha? Ha, ko'rdim. Ras. Bag'an siri dötlishib ketyapmanmi, qandaq? Tushdik sutning o'rniga sovuq suv issam bo'pti ekan. Boshqalar mendan bu hikoya zoti qandaq yozilgan deb so'rab qolsa, nimami deyman? Tushunmadim desam, o'zimni oshkorlab qo'ygan bo'lmam deyman. Hey, og'aylar, shundaqmi deysizlar? Men o hikoyaning mazmunini qiz tushungan bo'lsam, o'lay. Sen nimini bilsen? Tushuniksiz, ammo qiziqarli qilib yozishning o'zi bir mahorat. Freud san'at tush demakdir degan. Baş muharrir, sizningcha bu hikoya zot qandaq? Ha? Yangi uslubdagi asarlarni oldirab inkor qilib atsakmi bo'lmaydi. Qani, o'zinglar muzokara qilib bekitasizlar. Bu asar yangi uslub Bu dünyada rastçıl insan buluş belki haklı sözler aklı kara demeydiğen nereye azet gelgendim o oynatmaylayra hem cayda daim dostunu oylaydiğen nereye azet gelgendim o oynatmaylayra hem cayda daim dostunu oylaydiğen
Düşen insan dertke muhtaç emas, amma turmuş kısmet dinar her kaçan. Düşen insan dertke muhtaç emas, amma turmuş kısmet dinar her kaçan. Mense közlemni istekte mansang mu yira, tuzar lekin aldığını derya tağdama. Mense közlemni istekte mansang mu yira, tuzar lekin aldığını derya tağdama. Tuzar yaşlık gider hemmesi, kalar fakat dildi yangan arzu armanlar. Bozumu köp bu hayatta külgidin yığa, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Bozumu köp bu hayatta külgidin yığa, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Assalomu alaykum. Qadra qavoling yaxshimi? Eshitma. Aylinkilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir asar ekidim. Ko'rib boqamsiz keyin. Ma'qul. Kiring. Pahu. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz. Muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz yo bir ko'tirib chiqib qo'yamdi? Bu Qani, o'tiring. Baq. Qaltiskana. Qani, o'tiring. Amin. Allohu akbar. So'q suvmi? Voy, nima qilsiz? Ichma. Voy, choy ichmamsiz? So'q suv yetmaydi. So'q suv degan tabiatning o'z mevasi. Qaynatib quvvatini o'ltirib o'tgan suvda nima mazva deysiz? Chimangel. Bir chini so'q suv akira qizim. Mana hozir.
Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Herhalde yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomida e'lon qilib o'tasiz. Bu nim deganingiz? Bu deganim, qarang, ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xo'sh qilib turgan bo'lsam-ku, qarang. Lekin hozirgacha birasining o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi deydi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomini e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lda o'qig'ini ko'rsam, shuni o'z kifoya. Qizil yüzlügüm yarim ey Navat bilene jügan Oy, biyala nimandaq tutuq? Qini Közdün kettiqdan Mush ko'zoynak taqay desam, qarang, boshqalarning ma bir narsaning holiga boqmay, aynak taqib olgan odamligin deb qo'rqima. Shuni taqamayman. Zaman o'zgarib ketdi, qarang. Burunlarda dehqonlar hoyillarga kirib, gandovoz tortib olsak, kuzda ancha-muncha sayko'ktat beramiz deydigan. Hozir dehqonlarni chaqirib qarang, "Ol gandini tortib olinglar" desangiz, "Voy, necha pul bersa, u teqi men nima ko'ryapti" deb qopiladi, qarang. Ha? Boya xat tutgan dedingizmi? Haras, qalamning siyos tugandicha qarang, ushchig'i tukirib yozaverimizdan ha. O chaqda qalamga siyos xizmat desangiz, qalliq kelgan gap qechib ketdi. Bo'yliqi ilhom qochdi deganimiz shumi? Mush tükürük doğursun bir narsa yazayım gideyme. Eğer yüzüpli kalsam çokum sizge ip gelme. Nima? Endi mush tükürük doğurluqma bir nim yazmoqchimisiz? O nima degan bema'ni gap bu? Tükürükni sal chaqlamang. Eğer yazdigan bo'lsaqchi, mushu dehqonlarni ketman chapqandicha qarang, qo'liga tükürüp turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepenchang tutma deb shunda qildi. Ba'zilar so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tükürdü qarang. Sazandilar tutatan bir chaqanda xarak bilan quloq tüküramdi, tükemamdi. Bu kishi vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'g'lar beshimizga tukirib saqib qoldigan. Agar yazmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar yezib qolsam, siz cho'qib kelma. Hey. Bu yil xotanda paxton bahsi bir aql tushib ketdi, oldingizmi? Sizim ish xotingizni bilib tepamaysiz. Bu adashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yildan boshlabcha qonun norma yoqadak. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda qonga bog'lab ish qilib deydi-ku. Buningda aytgan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushungili bo'lmaydigan yiliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni tahrir bilimidikilar bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idek bo'lib qolsa, o'zingizning nomida e'lon qilavering. Napat yuzda ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini andan o'zimning nomida e'lon qilay. Taqtuqqa qilmagandimmi? Dedim-ku, zamon o'zgaryapti deb. Havorim o'zgaryapti, qarang. 6-oyda qayoqni qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying. Voy, nimada ansiz xotini mana? Voy, Samarqandda dukuni qilib, balla bilan birdan-biridan o'tirimiz deb menga boshqa shu bo'lgandiki. Yana shu ish qilmangdan, danga? Xotin haqqiga aksincha aralashmaydigan. Kunda ish o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib menda ish o'tirgan gap. Bo'ptamisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'ilib ketamsan-ka? Ish men emasram. Aras, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Mana qanaqa?
500. Geçtim. Geçtim. Ben mi geçtim? Sen mi geçtin ama? He? Sen çu. 500'ni mandım. Beş yüz. Geçtim. Konmanı mandım. Geçtim. Çekindim. 20 köydüm. Anam ne daha? Mani görüp bak. İşte. Yenemez mi? Kadırak. Ağayla. Yani oynamışlar ya, oldu mu? Ha, oldu kılayla. Sen hemen kaysa. Et görüşüne. Bakma. Otursan o. Mamam sen. Madınlama. Kasım Şopur'a Ahmet tazı geldi de şu an esma. Kasım Şopur'a Ahmet geldi esma. Evet. Kasım ka, bugün Ahmet'ten taz geldi cuma. Bunda çota fotur vardı. Sizler çota vermeye kutlanmayın. Bana az olsun sen Seppay. Bu senin. Bu sana çıktı orada. Bakalım sen. Ağinle. Ezme işitime. Hoca. Osman adaş. Ala bunu. Davamlık işimiz. Mana ikki qiziq gap bilan ish mavzuni. G'azi adaş, qiziq gap deganni, men Anvar ishkinglarni anglaymiz. Qanday dedim afsona? Ey tangal, hele bakasını arakçılap baygın itimiz mi? Onda ikki qiz afsona loyib ketadigan, onda yumshoq dangal yo'q. Bu şahsen keldi. Ben sizlerge bir yomur aytib beray. Bir kuni podshoning ayoli jannatga ziyoratga berib, bir saroyga kirib qopdi. Qarg'idak bo'lsa, saroyning 4 dimig'aliq soat esiqliq to'g'idak. Bu soatning birsi asta, birsi tiz mengayotgan. Shuni bilan o Hörparidan so'rabdi. Bu nima ish debdikan? Hörpari uningga bu fani alemdeki her bir erkişiga qarta esilgan saatlar kimiki oshnisiga bakrak berilsa şunun saati tiz aylindi debdi. Ya bu yumurmu hikoya? Şunu bilan podshoning ayoli Hörparidan "Amisi mening shohimning soati qaysi?" deb so'rabdikan. Hörpari turib ketib, "Sizning shohingizning soatini Azroil ishxonasiga olib chamaldiruj qilib oldi" debdi. Nega qilaman? Ha, yengam. Eyvallah, o'tgan duogo. Bir to'yda bir cho'ka bilan ufuqqa chiqib qoldim. Ammo kasofatning sag'risi alomatgan jimo. Xuddi o'ytilgan lapingdek lig turdi ekan emasmi? Bir hafta ichida shu cho'kani shapib chiqibdiman.
Kecha tushum buzilib chiqibdi-da. Uyda ayoling yo'qmi de? Ala. Xo'sh. Hey. Bir men buga ishni uqdinglarmi? Men buga vaqani aldinglarmi? Nima ishni? Samatni aldingmi? Yo'q. Bir stol bir üstülüp uğulup gitmişim. Xuddi tangalda keçilib ketdi-da. Tapmaydigan gap yo'q deb o'zlarni. Qo'sha. Hozir chet elda bor o. Choshni tushirib deb, burtni budir qilib yuradigan moda chiqibdi-dak. Hey, seni bir şey dayavgandaki burtoni budir qilib chatalik qilyapsan. Gel. Bana adamlar bir şey geldi. Bir şey çakamayım. Assalamu alaikum. Nasıl oldu ama? Nasıl ol yo'qdi. Burcu. Taza beyz qilibdi-da. Keling. Qani, birga o'tiraylik. Qani. Teshqima, ahvolingni yaxshi. Mushu nasıl oldu degan nimani bor, izdimiga ayirib qolmadi. Bizning malda bir qari odam bosdi. Shu og'ash chiqsang deb bek topilib ketgandi. Mushu do'konda bor deb anag'anda qilgandim. Nasvalgo batdi, tugab ketdi. Uning ustiga nasvam chekadiganlar ozlab ketgachga yasaydiganlarning tayini yo'q. Menga bir kishi ekib berib turdigan. Uzoq bo'ldi, umi kelmaydigan bo'lib ketdi. Men qarang, biror romka ichib qo'yamsiz. Bo'pti, ichib qo'yay. Xo'sha. Xo'sha. Jimni kirib ichib ketdi, xo'p. Bale, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshundaq apligrek joyni topsam, azroq ichib qo'yman. Ichib qo'y degan. Mau bir botul aroqni yo'lda kelgach magazindan ilib olgandim. Buni tang ichayli. Voy. Qo'ying. Bo'pti. Arqimizmi yetarlikdi. Bo'pti. Bumi sizning ko'nglingiz, ha? Peyzinglarni buzib etmagandimi? Shu. Bayotinqi sizning hurmatingiz. Endi mau sizning naq navbatingiz. Qani, buni bir ichib qo'ying, ha? Eling. Eling. Bale. Qani, qo'sha. Bir kuygan to'nish, ikki kuygan tuqqan debdikan. Shunda. Bugun har biringlar bilan tanışıp qoldim. Bundan keyin urug' tuqqandek bo'lib o'tamiz, ha? Bir naqsh etib bersam, qandoq deysizlar, ha? Bu Bo'pti, Aytering, naqshvasi olmaymizmi? Qapqara qo'y ko'z, ko'zligim. Cinim pida bulsun ey sana Cinim pida Cinim pida bulsun ey ay sana Cinidin keşken ey satayınlar ay
Aşina. Kaşı. Aşina bulsun ey sana ey vay. Yasin'in derdin vay aman. Rahmetli bu alamet peyzanız varken bu eline eşitine. Bak bu alamet. Allah. Oho. Vay. Ben mındaqlı etib qo'ydim. Tazı tegish qiladigan bo'lsam, men degan naqshchilarni qatlabli qo'yaman. Hozirgi ikki qiz kaldirlaydiganlar o'zini men naqshchi deb oldigan bo'ldi. Naqshi deganni bog'u Abduvali Jarullayevdek, Davudjon Nasirdek. Mana mendek etmem-da. Qandaq dedi? Ağaylar. Mao dükkanını işidin taqab qo'yib, aramg'ida bir o'ttanmaydimi, ha? Taqi. Men adabga chiqib kiray, ha? Adabga. Nababda chiqib kiray. Adabga kerak yo'q. Asraq. Avaylar. Özüb çıkmasam. Özüb çıkma. Oltra. Men adab. Sizga demida chiqaveram. Kerak yo'q. Gap ichib oldi aka. Kasabet naqshini xili yomon emas aytdi ekan, ha? Lekin qochdi, ha? Endi kim? Ne kaçdı? Rahtiga bu ish lasnisa. Bugun ajab ish tugasib qoldimi? Rahtiga bu ko'yni ishmayman deyman, yana ishib qolaman. Ağaylar. Mo'sha yaqindan beri chet elda maxsus xotin yo'qlarga xotin, eri yo'qlarga er bo'lib beradigan bir kasb ro'naq tepibdi-dak. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'tiramiz. Mushkin duago, hamma narsa ta'tir ag'aynilar. Ilgari saqal burut deganda, mush dadillar qo'yib, bolalarning ingaklari pak turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlari ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rasaytda. Qaranglar, chet elda bir galstuk chiqibdi-da. Uni taqab yotgan odam faqat xo'rak topmaymish. Voy qo'poy. Topib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texmayada. Hozir dunyoda bog'u nomratlar höppidi samirib ketib, boylar shipidi o'rg'lab ketibdimish. Mana Hey, mush hozir chet elda bog'u. voy bolalarni achishga chattal qo'ya, chattallarni. Ağaylar, bayatın kirgen bizning eliqi naqshchi ağaynimiz o nakatda.
Balkim kech qolmay deb uyga qarab mang'andu. Bura ag'insi yo'liq qoldim-ku tong. Ey ag'inilar. U zodi masmo yoki saqmo, ha? Ay, sizlar diqqat qilmadinglar. Bayatın muş dükkan qilib maskirib tikava. Ha qachon mav aroqni ichishdan qo'rqib tikevetganda. Ya. O kaypchilik bir yak yiqilib qolgan gap. Onun o'tirqida qochadigan emas. Ey, ag'inlar. Soatmi bir yerga berib qopti. Ne chopdi? Maroq peshimi chiqdi mening. Asta qaytmaylimi? Mayli. Ketdik. Bo'pti, emisa. O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tadi. Qaytdik. Ya, maqsadlar ko'shdi. Samet Tügülek. Samet chaqira. Dükkanını taqab mağmamsizlar. Ey ag'inilar, sizlar avval mang'ashtiringlar. Nima dukkanni taqib o'tiblar, kayninglar. Tügülek. Astra. Ma'qul xo'sh. Hozir deyman. Mağda. Ha, ish qilgan narsa niye o'tmas?
deb bir taraqishni paydab ketding, motoringni saqchi. Ey, qisqa o'tir. Qisqa taraqishga jim o'tiryapsan-ku. Menda qissamaydiganlar bor-ku. Voy, sizlarmi keldinglarmi? Ey, ma, oyoq berib o'lta. Nishqa kelganda endi. Seni uydan keldimi? Sen shungan bu, ha? Bilamadik. Har qaysinglarning bu yerga nima ish qilib kelganliklarini bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolarimning oldidan bu yerga meni haydablar keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qatim kirishim. Men ko'zimni ochsam, soqchi motorsida o'tirman. Kechki motor chiqsa quloqning yeyapti ketibga qarang. Do'kon kirgan bir xaridorning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi, qaysinglar oldinglar? Tova. Mahmatni. Voy, biz qaysi xaridorning pulini yeyapti-qo'y? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, haraq ishga hali xaridorning pulini-chi? Qanday gap bu? Do'kon deganga xaridor degan kep turgan tursa. Hey! To'la xursandlik qilishma. Senlar ilishmasang, kim oladi pulni, ha? Bu odamga to'la tuhmat chaplamaga. U xaridor bilan birga o'ltirib haraq ishganlik gunohimiz bor. Pulni elib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, shu emasmi? U xaridor Samatning do'koniga kirganda xeyli ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi? Shu. To'g'ri, ma tuhmatni qara. Hammanglarning masligi tex yeshilmabdi. Kechichi meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondan paranglashak. Bu nima ish qildi? Biz qanday qilgan gapdi? O'zimiz boshqalarimiz Ozgina shubash. Hey, sen nima qilding odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik. Chopor. Uncha ular ko'p pulni nerdan olding? Nima ish qiyiningga sap yuriysan? U pullarni tijorat qilib, terisi tib topqandim. Bugun mas'ul qopti ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmaskansan-da, ha? Yo'q. Mening herkes undaq niyatim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamda nurg'un pul botdi. Mana qilib qilsa ham bo'ldi. Men o sumkani mushu do'kon qo'yib qo'ygandek esimda. Hey, biz bu deloni tashrif aniqlaylik deb olsak, sen nima ish qilib kelasan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Men bilmabdiman. Men rostini bilmabdiman. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Ya Allah. Bu qara to'kmatdan oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketdim. Zodi to'nimagan odam deganda so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoq ko'tarib yuribdik, ha? Shu emasmi? O'g'ri degan o'g'rining bizni soqchiga so'rdi. Uning do'koniga tushgan qiziq. Shu emasmi? Agar bu seni do'koniga o'g'irlab kirmagan bo'lsa, biz bu qara to'kmatdan qanday qutuldik? Shu emasmi? Elim aman esan qilib chiqdik. Xudo shukr.
Oylab sözlanglar, çağlap oynanglar. Oylab sözlanglar, çağlap oynanglar. Oylab sözlanglar, çağlap oynanglar. Ya dügülek. Qanday qo'y? Osman, marab tuqish uy qilsamamda. Bo'ldi. Men mayoqqa o'tib ketyapotgan sen ba'zi. Adas menga o'tirmas. Bo'ldi. Voy, menga o'tirmas. Qaytay. Voy, menga o'tirmas. Aras, Osman. Seni saqchilar izlamagan-da. Nima izlaydi? Seni izdimi? Yo'q, endi deyman-a. Anvar g'ozlar teshdiqdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'mir yo'q deb yurdi-ku. Dan so'rab baqdim. Xo'shamisa? Qasim, nima qilyapsiz? Hey, nima bo'ldingiz? Bu narsa keraklar bizga lozim. Qasim, unday qilma. Qo'yver. Nima qilganingiz bor? Meni qo'yver. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Qani? Nimishki bunday qilasiz? U bizga nima kun? Qasim, siz doim menga pul degan qo'lning kiri. Pul degan tepiladi deytdingizmi? Bunday saranglik qilmang, Qasim. Saranglik qilmang? Mening pullarimni sen tiqib olding. Sen tiqib olmasang ne ketadi? Pulimni tepma. Pulning derdini sarang bo'lsiz. Qilib qizil sarang bo'lsiz. To'xta. Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning derdini sarang bo'lsiz, sarang bo'lsiz. Sarang. Voy Xudoyim, nima bo'lgandi? Göreyse. Qachonli qarsak taqoq turdi uning dukkina. Chiqqan bo'ldi. Sizni yo'qib ketdi-ku. Jira osmonni izlab baqili.
Assalomu alaykum adash. Qada olinglar yaxshimi? Bo'lmasa, nega mo'da? Shu nega atdim sizlarni izlab maqdim. Keloldi tepishamidik. Samatligiga berib, birdan berimdan mo'ntishib o'tamamda. Shuyag hozir berib keldik, dukkini taqaqkan. Adash, uni buni degicha yuringlar, uyga berib baqayli. Voy nima deydiganda uyga chiqdim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha bo'ldi, bir og'iz gapimay untizli yo'qib ketdi-va. Deyman bu Ey, bu yerda talishibdigacha ma'lisi berib turishni taqmaylaman. Yuringlar shunda qilaylik. O bir peshkalik bo'lib qolmaganda yana. Ey, u degan so'roq chopsa qocha. Ey, nima deb, meni bekadim nima deb ko'rsataymi? Mana sana. Ne bo'ldi? Nima shop ketdi? Yer turinglar. Qopcha. Ey, Sarang. Nima bo'ldi? Ha? Sarang avo, men emas. Nima bo'lib ketdi? Bikadi. O'tar bu yoqqa. Mana ketdi. Ey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Voy, men nima qildim? Uningga esilgicha qochsang bo'lmamdi. Ha? Bika. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchurda uni jazolab berishing kerak. Uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsang bo'pti ekan, ha? U degan sarang tursa, saranglar tang bo'ladigan senmi sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey! Sarangga sot yo'q deganni anglamaganmi, ha? İşçiğini yediğin cüvay demek. Tazım vuruptu da siz ne? Aram qutuldim degina o sarangdan. Elim Xudayım saxlaptı. Ağır vatamda. Çekem. Siz o saranga esli sürüt qastınız olmamdı. Nimdep mi esli sürgensiz o saranga? Onun saranglığı men edim bilime. Köp gündüz adam urganda qarganda qiyip qızıl sarangına o'xshaydi o. Yamanca qurbatga o'xshaydi, ishki biqinim bilan beshim bek og'ir ketib bordi. Birdam aramasanız yaxshib qalasiz. Doktorga apiraymi ya? Ya bo'ldi, birdam aramay olay. Yuranga bo'lmasa oy kirib birdam yetib eling. Bu yerda yatsangiz baribir aramagandek bo'lmaysiz. Oy bella. Beshim. So'mkini og'izlarga opirib beramsizlar. Yo'qmi? Sabr bera. Yo'q, senchi? Sabr bera. Ammo qo'l. Men so'mkini ola. Sho'ldi. Ha, unda qilibadimi? Ha. Bulmuru.
Oyning bo'ldimi? Nim bo'ldi Osman? Keling, o'tiring. Sizning kesalingiz odatdagi kasal emas, Osman. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Darhol doktorga ko'rining. Ben sapsaq tursam, nervimda qanday chatash qildi meni. Qarang, begadimga qo'rqib ketyapsiz. Agar nervingiz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qo'rqib yurmaydingiz. Gapimni anglab, vaqtida doktorga ko'rining. Bo'lmasa, Men eliqi saran quloq tuyib urayotgandan keyin nervimda azar chataq chiqqan o'xshaydi meni. O'xshaydi. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Bo'lmasa, saran bo'lib qolmang. Yo'q, ko'rma. Bo'ldi. Sen saran olsang o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman. Kesal ko'ztamsiz? Ha, o'zimni bir tekshirib boqay degandim. Ismingiz nima? Osman. Necha yosh? 45 yosh. Nerede ishlaysiz? Doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nemini so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kasal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizni men bilmamdim. Voy. Avval nerede ishlayotganligimni so'rab elib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi-ku siz. Sizningcha men andaq manfaat tegadigan bir yer ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'ya demoqchiman. Mushum davolash oldimi? Voy, sizdek doktor ko'rmayman. Voy, Sara. Nima? Men Rost sarangmi? Sarang, rost sarang. Ey, yaqqimisam, texmini sarang deb tilovatida. Ey, doktor deb ayab qo'ydim, bo'lmasa quloq tugib salatdim. Sizim doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib bo'lib o'tdi, yinib kelsangiz o'mamdi, ha? Sizim tasmin bir sarang ekansiz. Nima? Ya sen meni sarang deb tilovatamsan? Voy, mening narim sarangka. Voy, men odatki soq odamlarni soq tursam?
Voy doktorxonaga berib ko'rinmay qaytib kelgan odamning o'zi sarang olmamdi. Aldığındaki nimetse ayollarının rızkını yevanmay. Oturup tokudek daha çok yedik. Özümün kanı tokuğu. Aslında burcun bari seklerdi gelse. Qaranglar, sarang nima chiqib keldi bu yerda? Qasim aka nima ish qilyapsa? Sarang nima deyapsan-da, Pulumni izlayaptimi? Tay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan bak qo'p. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina. Sen qiziqkansan. Bo'ldi, chaqamang. Shundoq qilaylik. Pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'tkazib akatasang o'pdi-kan. Bora, menga jiga. Qaranglar uni olib Sarangni ishqi bo'rg'andan keyin sen sarang. Qaranglar uni derishga o'xshab qolganni. Asli nihoyatda yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Hey, yomon bo'pti. Hey, yomon bo'ldi. Hey! Bu abinin başına! Ne kapırsın? Nima ishing qildi? Siz men tonimaysiz. Ammo men sizni Erimizni tanıyman. Erimiz shu topda o daryo bo'yida bir qiz bilan oppoq-chappoq bo'lib o'tirdi. Nima? Deganlaringiz yolg'on emas-ku? Rost. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Voy, ishlar. Eshitganga o ishongili bo'lmaydi. Aras. Men o mashinani akagandim. Ishonmasangiz, men sizni apiray. Şengilolmaydı. Hep bir özemli bir köstü koymuşsa ulardan hemmisini sakçık tutup vereyli. Şunda kılaylı. Asım bugün bu sorağımızı aldıma yapkanda her halde ihtiyaç kılaylı. Bunda hakkım kaldı. Kopana? Kopana? Tılı oynayayım ha? Esra oynayalım Esra. Kopana, kopana. Hey, ya qaranglar, sarang Rasululloh o'pkis akaga o'xshamamdi.
O sen degende sarang emasken cuma. Bana geldi. Hey, pivle öpkisi de kelgen bolsan, bir ekili öte. Bule. Bana ma Yusuf. Bana ma öpke. Bana ma pive. Hadi. Oyna. Oyna! Acem yakşı oldu. Oyna! La. Ne buldun? Nakmut şu. Hey, nimde maçından hep kaçsa. Hey, sen bana tanımsan tanımamsa. Ya. Bu degen sarang. Elimi yaxshi mashinangni bir yer so'qlatmabdi, shuningdan xo'sh ol. Kim sarang ki? O'zing sarang. Karanlık kızım kaça dep kaldı. Bırak. Çağır baba. Bunun nemisini görse deyme. Ya birisini baktan götürüp basar mı sağ Vay adaş. Burası vücudu öte. Oyun elde kızıydı deyme. Ha. Ona sokaş kuruşta köye geçe. Osman ağabeyimizi çağırıp. Kasap babamda deyme. Sametni yo'qab ketdi. Osmonning qarisi ko'rsatmasa, eng yaxshisi xora so'qishtirishni ko'rayli. Aroq ichib, yana o'tgandek sochib kirib qolmayli deyman. Ha, qo'ya qo'riq gapiringni. Bizning yo'q, ikimiz bo'lmasa, ular bo'lmasa ikkimiz ish emas. Ha, biz bilan birga aroq ichgan xaridor bo'lib ketdi demak. O'ylab baqa, shuningdek Samet degilakmi yo'qoldi. Osmonni hech ko'raydi. Hammasi shu aroqni kasabga adash. Ya'ni shu aroq to'ymidingmi? Oldi qilgina adash. Hey, sen bir so'm pulni o'g'riga berib qo'ysang, sarang bo'lib ketsa, pul degan ashqat mehr yomon narsa va. Jira bo'ldi. Qo'riq gapni qo'yib bir yantib o'ltiraylikcha. Mana. Ha? O'zay. Qo'yning bo'ldi? Bir sarang gelimni bo'g'otdi. Qaysi sarang? Ilqi, men san gapini qilib pagan iliq sarang-chu. Gelimni bo'g'ib faqat orom oldig'ini qo'ymayotdi meni. Ma bir piyola sovuq choyni ichsangiz yaxshi bo'lib qolasiz. Sovuq choy ichmayman xotin. Sovuq choy degan sovuq suv yetmaydi. Voy. Sovuq suv ziyonli davassa, yana sovuq suv ichamsiz? Iching amani. Ichmayman. Tazim bir sarangda gap qiladi ekansiz. Sarang. Yenim sarang. Kechida jo'ylab odam uxlatmagan siz sarang. Odam sovuq choy zo'lga o'zing sarang. Bo'pti sarang bo'lgan bo'lsam. Hey, ne bo'lsa? Chiqdimi? Voy, yelib kirgida men qo'rqima. Hey!
Ha, qanday, ha? Ay! Kim dur? Kim dur? Kim dur? Qo'ya! Yavaş mı? Ey! Men degan, Kim dur? men degan saram. Yarayma. Ben Cüret. Vaqt kuchsida jiddiy bir ish chiqib qoldi. Tez kelarsan. Ha, shu. Ma'qul. Kim yetar? Gitme ha, yer gitme. Yolu boşala ha. Otur. Ha, sen yer gitme. Yolu boşala ha, yolu boşala. Ha, yolu boşala. Vay. Mağarasını alametsiz yaptı. Hey, bu resim kim sizde? Hey, sen nima adamsan? Ben saran. Kelime. Hey, ben asıl saran. İşenimsançı, xotumda sorap bak. Doktorum şunda dedi. Hey, benim yalanımda çatak çıkınca xil olup kaldı. Xotumda ufkudu bunu başkalar fakat bilmeydi o. Doktor şunda dedi mu? Hey, ya ben seni tanıp kaldım. Sen saran satacak diyen ko. Bana qanday qilsam bo'la? Qo'yib etmaylik. Bu yoqqa. Men qo'yibdi. Buni bilma. Bundan keyin bundaq yolg'on sarang bo'lib olma, ha. Sen urgan eliq saqchi bo'p qo'yutinglar deganlik uchunla sana kangchilik qildik. Yana shunda qildigan bo'lsang, cho'qim jazoga tortilsan. Mening rosti so'rang bo'g'im yo'q qarang. O'sha Mirvondan sal chatoq chiqib qolganda qildi qarang. Meni so'rangning qo'rqinchli chiroyi ko'z oldim o'lchas so'rangda qilib qolmanlar qarang. Bo'ldi. Ma. Bundan keyin diqqat qil. Ma'qul. Ma'qul. Osman Dangal bilan Samet Göbelek chiqisi yo'q qoldi ekan, ha? Qara. Ha? Voy. Dangal! Dangal! Osman! Bağırır dostum, yaşladınmı? Bağımı sen adaşı! Sen ne kettin? Bağımı sen! Yaxşısan. Salomat tuding vaqina. Anlasam seni saqchiq kirib qopti deydi rasma. Ha, gap qilma adak desam gapakchi. Samatchan qani? O dukkan ichyotidi. Sen ko'ymidingmi? Va, uni dukkan nega qayib qoldi? Men faqat topolmadim-ku. Adaş, bu sen bilan biz jam bo'ladigan u do'kon yo'q. Ha? Jura. Ishni boshlab boraylik. Jura. Samet Göbelekning dukkani mana musha. Oho, Alloh Yura, men kirmaychi. Yura. Voy, assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshimisiz? So'ra dukkanlaringni alomat katta qilib olsa-jimi? Bu shunchalik qilib qo'ydim. Mana o'zing shunda payzob alomat katta kutsa-da. Sizlar birdan turib turinglar. Men xaridarni yo'lga silib olay, ha? Oho, alomat kutdi-jimi buni ichi? Yuringlar. Onun qo'li boshimag'idek. Bu yerda yerim kun saqlasaqmi, uni bizga qaraydigan cho'lisiga o'xshaydi. Shu emasmi? Samatchaning qo'li bosh emasga, jiringlar ketaylik. Juringlar, ketaylik.
Ben sizlerge bak. Nima uni? Hozircha Onun tutquni o'ldirib ketdi desak, mijozim o'ldirib ketdi-da. Ko'rdinglarmi og'inlar? Bug'uymi azroqli pul tepib, odam tanimasa qopdi. Hey, tapqinini o'dinaq yutib aktalab Voy haldigina. Amni bir yomon xotini qo'liga qoldi o'sha. Ey, mal dunyo qiziqqancha bu sarangning ishi. Hey. Ha qancha o'simi? Samacha sarang emas-da. Ey, mush burundan og'inimizning bizga mushundaq muomala qilgani qaraganda, ay, uni satamasmi? Bo'ldi, bu gaplarni qo'yib og'inlar bilan tep o'ltiraylik-chi. Bugun mening sal ko'nglim yerim bo'lib o'tadi. Ay, qanig'ich bir ishchayli. Shunda ko'nglimizga gapni qilib birdam o'ltiraylik. Yana sarang'ib tutdim nima buniki? So'kkamniki? Aka so'kkamni. Mana. Kichini qilib etkinmi? Ey, meni aqar so'kkam pullarni men mahyut qilani arzitib qo'ydim. Sen ilvaqsa. Kesk pul ne deydi ekansiz? Pulning dardida nervingizda adishib sarang oldingiz. Yana nima pul? Pulni teppa. Hey! Ben seni boğup koymam. Bunlarımı tepe. Bunlarımı tepe deme. Ben seni boğup koymam. Bunlarımı kene. Bekçi kul demesme. Oldu kılım. Ben de her kaçkısınızla ornuk gelmeydi. Aşı harak degen necisi içmeyen bulsunuz. Muş iş yok. Sen rastlı o pullarını almadın mı? Saralınız tuttu mu? Kara akarmaz, saran sakaymaz degen. Rast gepkende. Sen yani beni sarağında atsan. Hocam! Doktor! Amamı kadını bir kere. İlhamı meşhep kemeyden. İlhamı nasıl çatak çakan değil mi?
Voy. Voy Sametmisan? Voy qanday qo'y jinim og'inam avalim. Qanday avalim? Salomat tudingmi? Voy assalomu alaykum, ahvoling yaxshimi? Ko'rinmaysan. Salomatsan yaxshimi? Ha, tinchlikmadash. Voy qaysi shamonlar uchirib keldi voy seni bu yoqqa? Bu nima deganing? Sen degan mening ko'ni ilpdim. Albatta izlab kelaman-da. Voy jinim adash salomat tudingmi? Ahvoling yaxshimi? Ko'chda o'tirib paravoshaydi. Ey, mehmon keldi. Ha, mana. Jiradash uy kiraylik. Oy. Tezxima. Qanday avangiz? Sopdan turdingizmi? Yaxshi. Qanday? Valla uy ichi tezlikda. Tezlik. Choy ichamiz. Men mo sizlarni ya yo'qlab kelanmidim, ha? Choy elang. Rahmat. Jamila bilan ajrashib ketibsizlar? Uni bilan kelishammidik? Ha, men chiqishim qaraman. Choy ichga o'tiringlar. Ada, ahvoling yaxshimi? Tezlik. Hey Osman. Sizlar dukkanga nima ish kirmaydigan bo'lib oldinglar? Ha, qarsak aldirashgancha o'zimiz so'rab, sen avar qilmayli dedik. Yo'q. Qo'sig'inglardagi gapni men bilaman, ha? Qo'sig'imizda nima gap bor deysa, adash. O'zingning muomalasi shunday tursa. Rost gap qilmading. Shu chaqda u somkini boshqalarga bayqamagan. Sen ko'rib qolganding. Aqchan, shunchalar pulni o'zi yolg'iz jimiqtirib ketdi demoqchi-sizlar? Ha? Va qaysi so'mkini? Va mana non turibdi, gapingni birsini tushunmadimmi? To'liq xubsanlik qilma. Eliqi biz aroq ichib o'ltaganda kirgan masning so'mkisini da'vatma. Shu chaqda u ag'ina adab chiqib keray deb yo'q edi. Ha. Qarasam, uning so'mkisi sening putoning yenidil qilib qapti. Sen ko'zingni so'mkidan uzmay uningga pat-pat qarab qo'yding. Men shu fursatdan foydalanib, u so'mkini shaqqida bir yoqqa tiqib etib, sana ko'zimni qisib qo'ydim. Tova, faqat esim yo'qchimi? U chaqda so'mkining ichida nima borligini sen bilmayding, men bilmaydim. Shundaqmi? Xalqning so'mkisini nima qiladi deysa? Dukkan deganda xaridorlarning so'mkisi degan unutilib qolgan ishlar bo'lib turdi-ku. Mening vaqo boshqalarning maxfiyatligini bilishga o'tda qiziqadigan bir odatim bor. Ashu Pompeo turgan so'mkining ichida nim bordo deb bakla qiziqqandim. Desam, ishonmaysan. Har kimning so'mkisining ichi vaqo qiziq bir dunyo. So'mkisiga aynaksib yuradigan erlar bor. Opdan pichoqdan birini so'mkisidan ayirmaydigan xotinlarmi bor? Bir qatim birisining so'mkisidan bir xotir daftarni ko'rib qoldim. Uni o'qib, kulib o'layli degandim. Uningga nimalar yozilibdi demamsan? Uning bu shahrimizdagi hamma tul xotinlarning ism familiyasi, adresi, mijoz xulqi, chiroy shakllarining ujur-bujurgacha zirikmay yozib chiqibdi. Haqchan o o'ylanmay yurgan bir boytaqning qilgan ishi degina. Bir qatim bir ayolning xotirasidan chiqqan xatni o'qib, ta'sirlanganligimdan yig'lab etgani tasliq qolgandim. Endi o'zimizning gapiga kelsak, biz xili uzoq aroq ichib o'ltirdik. Keyin sizlar ketdinglar. Men dukkanni taqay deb turishimga esimga iliq so'mki keldi. Qaytib kelib xalqning narsiga qiziqadigan odatim bo'yicha so'mkini olsam, ustida bir kullangi turibdi. Löngini shundoqla ko'tarmaymanmi? Ya Allah! Bu rostmi yoki yolg'onmi deb ko'zimga ishonmay qoldim. Maslikmi taqab ketgandek bo'ldi. Qarasam, so'mkining ichi liqlib turgan. Keyipchilikda esimni darhol yig'olmadim. Ammo nim bo'lsin, bu chiqib turgan dukkanda qo'ymay uyga olib ketay dedim. Tova, asli shundoq ekanda. Mana ag'ina, sendan yo'shirdigan hech qanday ish qolmadi. Hey, keyin qanday qilding? Hiliq so'mkini ikisi qaytirib berdingmi? So'rangmi men? So'mkidagi uning pulimi-ti? Hammasi bor-ku, xalqlarni qoqishib, ustib olgan pullar. O'g'irlagan bilan o'xshash. Xudo uningga buyurmag'ach, menga yo'liq turgan. Hey,
bu sirni mendan boshqa sen bilsan. Boshqa odamga demagansan. Xudoya tova. Ey, men bu gapni endi anglayapman sendan. Men bu odamga gerçekten bilmaydigan odam emas, Osman. Eliq pullarni hozircha do'konimga dasmiy qilib turdim. Foydasi bo'lsa tan ko'ramiz. Hozircha az bo'lsa-mu, mavo 5000 so'm pulni sen turmushingga ishlatib turgin, ha? Ola. Yo'q. Men pulingni qo'y. Olmayman. Nima qilma pulingni? Al. Unda qilma adash. İş bununla tükemaydi. Biz yakın əlaqıydık o. Ben sana her ayda dükkanın paydasını 600 son verme. Ha? 600 son. Allah adaş. Bu degen senin hakkın. Hey, anlasam eli qımavaz senin aldığın tosup uruptu o. Kaç qımavaz? Eli bizden dükkan kirgen qımavaz çok. Voy senin dükkanın eliqi nasıl so'rab kelgan odammi? Ha, dal shu. Oo, makallabni. Ey, mush pulning dadi saran olgan nima degina? Ha. Voy, isit. Voy, isit. Osman, hoş emassan? Ma'lumada. Ha. Ey, ağzını çıngırak tutma. Eğer başkaları dep koysan saçlar bilip kalsa bizni aldaptı dep. Seni mi solaydı, meni mi solaydı? Uftolma. Hoş emse. Hoş. Osman! Ha! Osman! Ha! Samatjon qani? Ha? Samatjon qani? Ketdi. Nimaga uduqsiz? Men taxsilay tamoq etib beray degandim. Kelgan odamning hammasi sizga tamoq etaversan, keyin o'zimiz oshqamaylik-a. Nimdoq sarangda gap qilsiz, Osman? Men sizning yuzingizni davatman. Bo'lmasa tamoq etib berib sarang bo'lib qolmadim. O degan sizning og'aynangiz tursa. Xudoyim tavba. Qandaq bo'lgan bu? Bo'ldi. Bu ishlarni keyin deyishaylik. Ha? Voy. Osman qavo? Ha? Ey Osman! Ey Dangal! Dangal to'xtag'ina! Osman! Dangal! Ey Osman! Voy, nimish to'xta nima? Voy, to'xta! Ey Osman! To'xta nima? Voy, nimish qochsa, ey! Ne yo'qoldi va? Odash bu Osman bizni ko'zda qochadigan bo'ldi. Uningda nima bo'lgandi? Sarang olib qoldim ya. Nimada sarang ishini qilib yuridi va? Samat o'zgardi. Osmonmi o'zgarsa, bu zot qanday qolib ketgan odash? Beliq oqshimi kirgan odamning orqa chatoqmi nima? Shundan keyin shu odamni sarang bo'lib qolibdi deb anladim. Samatmi o'zgarsa, Osmonmi o'zgarsa, bugun sen bilmandimi chatoq chiqmasa? Yo'q gapni qilmag'ina. Jira, oyoqlarni izlab baqaylik. Hey, ana Osman! Voy. Voy.
Bundaq pulni oşu igijaqsiz tul xotinning xashligini halol. Toxta! Saran, kimdeyse? Ben Saran'a ne buldum? Kim Saran ken? Sen beni udunğa! Saran, neymiş kursa? Kim Saran ken? Adem baba! Beni Saran'ı da odamsan deke? Seni bir de baka! Kim Saran ken? Kim Saran ken? Koydun mu? Saran, bakadım baka vurup! Bakadım baka vurup! Saran! Ya sen mi dokunun köketmeyin, Saran ulan tavuk verirsen. Ben onu işini mi kımırsam, o öz kilipli beni vurup gitti. Saran! Bu ağam, bu etrafta bir son kulunu şuturup koyuyor, Saran olup gitti, bu yakşı olup birdi. Hey Osman, quduq ba o'yladik, heyli kamagal xotinni bilasiz-ku? 3000 so'm pul tepib optikan, hukumat topshirib beribdi qarang. Xudoyim tova, rasmini Sarankan-a u. Nima? Undasa? Bu dunyo saqadam qoldimi, qolmadimi? Sizga nima bo'ldi? Hajab hayron qoldingiz-ku? Eshitma. Ey, xotin, men yezidlik tuqqanlarnikiga chiqib, mushu nervamni sal aram oldirib kelayjimi? Men ham og'rib turibdi, qarab turib Saran olib qolmay yana. Nima qaraversiz, paqtashgan so'ymadak oltangiz oltamansiz. Ağzınızı çakıp edip yakılınca. Ben paktaşken soyman emas. Osman ben. Osman'dan gelgen ben. Bu paktaş şu. Soymun teşidu. Dangal taşmaydı. Ey. Ben çoğa yazık tukallarını ki vağı. Kallarını sergitip Nervan'ı aram alır edip git varma. Sizin şu tukum satmadınız. Oy. Bizden oydıca bir iştap paypak var. Sizgi top doğru geldi. Ey. Kışınkini olsun bir gerek olsun. Bizimki bir hemen birey. Siz kuni mo'miyaydigan o'xshamamsiz? Shopirisdan mana shu to'xtagan chiqqanman. Qancha kilo pishirkaysiz? Men bilan birlashsangiz kundagilar kishini qo'ying. O, itab qarang, Saran. Saran. Kim Saran? Uzan Saran. Shopirisdan.
O saran qo'tini mashinadan tushirib yaxshi qildingizmi? Ko'p kuniz odamga ko'zni qisib Ey adaş, sen mi tormozunu tutup otasanmam da? Tormoz? Mashina tormozni tutib o'tirmama. Adam baba! Bunu benim aldı ya! Ölümde! Hey! Ben doktor yapmayın! Ben doktor yapmayın! Doktor hanım bozma! O şoförü harap etsin onda! Hey! Ne buldun oy? Pul yo'q da otattınız. Hacep obdayay tiqib qo'yib ekansiz, ha? O pulni nima qilding? Nima qiladin? Hozirgi vaqtda 2000 so'm pulga nima qilyapsiz, ey? Balaga bir aqir kengechak aldim. Yani uşaqcha qarsan to'ladim. Un, guruch, may, haras sizning pulni ag'il ketgan, uni berdim. Qog'idagi mav kiyimlarni aldim. Chiroyliqmikan? Tasavvufdan bo'ldi. Oy. Keşke quruq so'mkani ko'tarib yuraveramsan va kichikroq bir narsa olsam da. Kichik sağdık bir narsa olsamamdı bu. Ey, yotma Samatcanma o. Bu şuka. Ya Samatcan aka. Hey, Samatcan. Hey, Samat. Hey. Bak oldu qila. Chirg'in uni. Dögülekning ahli nima? Edik do'konga xaridarning pulni dal mushka zapilib olgan. Nima? Nima? Nima desa? Edik shutib ketgan pulni mush o'g'irlagan. Bu kasa boyib ketdi. Bu bichara sarang'ib mashina vaqasida o'ldi. Bu uchimizni ko'zga ilib qo'ymasa. Bu bugun saqchiga deyman uni. Osman, o'ldira. Zad nima ish oldi? Hey, sen Samatcan bilan sherikmi ya? Haqiqiy ahvolni bizga tezroq deyna adash. O'tiraman so'zlab beray. Ha. Yo bir kuni o'g'il, shu bir narsa sezib o'tasam uy kirib ketdi. Ha. 5000 so'mni ko'tarib. Oldingmi? Olmadim. Nima boshlayapsiz? Qaranglar bo'ldi. Xalqsika ekan bu. Xalqsikalikda gap yo'q. Buningda modernizm, yangi prozchilik, simvolizm, anqimi deganlarning hammasi tepiladi. Modernizm degan naq mush hikoyada aks etgan. Bu haqiqatan qalsika ekan. Yaqinda men bir jurnalda chet el yozuvchisi Zolaning shu xildagi bir asrini ko'rganda qilib edim. Mayakovskiyning So'lg'i Marks degan she'rimi modernizmning tarmog'i bo'lgan posternizm bilan mansub. Buni ko'rdingmi, ha? Ha, ko'rdim. Ras. Bag'an siri do'tlashib ketyapmanmi, qandaq? Tushdik sutning o'rniga sovuq suv issam bo'pti ekan. Boshqalar mendan bu hikoya zodi qandaq yozilgan deb so'rab qolsa, nimami deyman? Tushunmadim desam, o'zimni oshkorlab qo'ygan bo'lmam deyman. Hey, og'aylar, shundaqmi deysizlar? Men o hikoyaning mazmunini qiz tushungan bo'lsam, o'lay. Sen nimini bilsen? Tushuniksiz, ammo qiziqarli qilib yozishning o'zi bir mahorat. Freud san'at tush demakdir degan. Baş muharrir, sizningcha bu hikoya zot qandaq? Ha? Yangi uslubdagi asarlarni oldirab inkor qilib atsakmi bo'lmaydi. Qani. O'zinglar muzokara qilib bekitasizlar. Bu asar yangi uslub Bu dünyada rastçıl insan buluş belki haklı sözler aklı kara bilmeydiğen nereye azet gelgendim oynatmay neyre hem cayda daim dostunu oylaydiğen nereye azet gelgendim oynatmay neyre hem cayda daim dostunu oylaydiğen
Şen insan dertke muhtaç emas, amma turmuş kısmet dinar her kaçan. Şen insan dertke muhtaç emas, amma turmuş kısmet dinar her kaçan. Mensiz közlemni istekde mansang mu yira, tusar lekin oldingni daryo tog'dalar. Mensiz közlemni istekde mansang mu yira, tusar lekin oldingni daryo tog'dalar. Tuzar yaşlık gider hemmesi, kalar fakat dildi yangan arzu armanlar. Bozumu köp bu hayatta gülgidin yığa, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Bozumu köp bu hayatta gülgidin yığa, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Assalomu alaykum. Qadra qavoling yaxshimi? Eshitma. Oylik kelar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir asar ekidim. Ko'rpaqamsiz keyin. Ma'qul. Ekran. Paho. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz. Muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz ya, bir ko'tirib chiqib qo'yamdi. Bu qani, o'ltiring. Pah. Qaltiskana. Qani, o'ltiring. Amin. Allohu akbar. So'q suvmi? Voy, nima qilsiz? Ichma. Voy, choy ichmamsiz? So'q suv yetmaydi. So'q suv degan tabiatning o'z mevasi. Qaynatib quvvatini o'ltirib o'tgan suvda nima mazza bor deysiz? Chimangel. Bir chini so'q suv akirana qizim. Mana hozir.
Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Herhalde yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomida e'lon qilib o'tasiz. Bu nim deganingiz? Bu deganim, qarang, ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xo'sh qilib turgan bo'lsam-ku, qarang. Lekin hozirgacha birasining o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi dedi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomini e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lida o'qiganini ko'rsam, shuni o'zi kifoya. Qizil yüzlügüm yarim ey Navat bilene jügan Oy, biyala nimandaq tutuq? Qini Ko'zdan ketdiqdan Bu ko'zoynak taqay desam, qarang, boshqalarning ma bir narsaning holiga boqmay aynak taqib olgan odamligin deb qo'rqima. Shuni taqamayman. Zaman o'zgarib ketib bordi, qarang. Burunlarda dehqonlar ho'ylarga kirib, gandovoz tortib olsak, kuzda ancha-muncha sayko'ktot beramiz deydigan. Hozir dehqonlarni chaqirib qarang, "Ol gandini tortib olinglar" desangiz, "Voy, nech pul bersa, u teqi men nima ko'ryapti" deb qopiladi, qarang. Ha? Boya xat tutgan dedingizmi? Haras, qalamning siyos tugandicha qarang, ushchiga tukirib yozaveramiz-da. U chog'da qalamga siyos xizmat desangiz, qalliq kelgan gap qechib ketdi. Bo'yliqi ilhom qochdi deganimiz shumi? Mush tükürük doğursun bir narsa yazayım gideyme. Eğer yüzüpli kalsam çokum sizge ip gelme. Nima? Endi mush tükürük doğurluqma bir nim yazmoqchimisiz? O nima degan bema'ni gap bu? Tükürükni sal chaqlamang. Eğer yazdigan bo'lsak-chu, mush dehqonlarni ketman chapqanda-chu qarang, qo'liga tükürüp turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepenchang tutma deb shunda qildi. Ba'zilar so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tükürdü qarang. Sazandilar dutatdan bir chaqanda xarak bilan quloq tüküramdi, tükemamdi. Bu kishi vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'g'lar beshimizga tukirib saqib qoldigan. Agar yozmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar yezib qolsam, siz cho'qib kelma. Hey. Bu yil xo'tanda paxton bahsi bir aql tushib ketdi, oldingizmi? Sizim ish xotingiz bilib tepameysiz. Bu adashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yildan boshlabki qonun norma yoqidek. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda qonga bog'lab ish qilib deydi-ku. Buni da aytgan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushuntirib bo'lmaydigan yiliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni tahrir bilimidagilar bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idek bo'lib qolsa, o'zingizning nomida e'lon qilavering. Napat yuzni ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini andan o'zimning nomida e'lon qilay. Taqtuqga qilmagandimi? Dedim-ku, zaman o'zgaryapti deb. Havorim o'zgaryapti, qarang. 6-oyda qayoqni qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying. Voy, nimada ansiz xotinay buni? Voy, Samarqandda dukuni qilib, balla bilan birdan-biridan o'tirimiz deb menga boshqa shu bo'lgandiki. Yana shu ish qilmangdim, danga? Xotin haqqiga aksincha aralashmaydigan. Kunda ish o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib bunda ish o'tirgan gap. Bo'ptamisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'inib ketamsan-ka? Ish men emassaram. Aras, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Men qana voy.
500. Geçtim. Keçdim. Ben mi keçdim? Sen mi geçtin ama? He? Sen çu. 500'ni mağdım. Geçtim. On manı mağdım. Geçtim. Çekindim. 20 köydüm. Anam ne daha? Mani görüp bak. İşte. Gelemez mi? Kadrak. Ağayla. Yani oynamışlar ya, oldu mu? Ha, oldu kılayla, oldu kılayla. Sen hemen kaysa, et görüşüne. Bakma. Elimizde kuru de. Otursan o, mamam sen. Mandınlama. Kasım şoförü Ahmet tazı geldi de şu an esma. Kasım kanka bir Ahmet geldi esma. Evet de. Kasım ka bugün Ahmet'ten taz geldi cuma. Bunda çota fotur vardı. Sizler çota vermeye kutlanmayın ha. Bana az olsun sen koy. Bu senin. bu sana çıktı orada. Bakalım sen. Hadi bakalım. Çıkın bak. Ağinle. Ezme işitime. Hoca. Osman adaş. Ala bunu. Davamlık işimiz. Manda işki kızık gap bile işmevsun. Gazi adaş, kızık yap deganni, ma Anvar ishkinlarni anglaymiz. Qanday dedim efsane. Ey tangal, hele bakal seni arakçılap maygıl etimiz mi? Onda ishki qiz efsane loyib ketadigan, onda yumshoq dangal yo'q. Bu şahsen geldi. Ben sizlerge bir yomur aytib beray. Bir kuni Padişahning ayoli jannatga ziyoratga berib, bir saroyga kirib qopdi. Qarig'idak bo'lsa, saroyning 4 dimiga soat esiqlik to'g'idak. Bu soatning birsi asta, birsi tiz mengayotgan. Shuni bilan u Hörparidan so'rabdi. Bu nima ish debdikan? Hörpari uningga bu fani alemdeki her bir erkişiga qarta esilgan saatlar kimiki oshnisiga bakrak berilsa şunun saati tiz aylindi debdi. Ya bu yumurmu hikoya? Şunu bilan Padişahning ayoli Hörparidan "Emis mening shohimning soati qaysi?" deb so'rabdi-kan. Hörpari turib ketib, "Sizning shohingizning soatini Azroil ishxonasiga olib chamaldiruj qilib oldi" debdi. Nega qalam? Ha, yengam. Eyvallah. O'tgan duogo. Bir to'yda bir cho'ka bilan usuga chiqib qoldim. Ammo kasofatning sag'risi alomatgan jimo. Xuddi o'ytilgan lapingdek lig turdi ekan emasmi? Bir hafta ichida shu cho'kani shapib chiqibdiman.
Keçichi tushum buzilib chiqibdi-da. Uyda ayoling yo'qmi de? Ala. Xo'sh. Hey. Bir men buga ishni uqdinglarmi? Men buga vaqani aldinglarmi? Nima ishni? Samatni aldingmi? Yo'q. Bir stol bir üstülüp uğulup gitmişim. Xuddi dangalda keçilib ketdi-da. Tapmaydigan gap yo'q deb o'zlarni. Qo'sha. Hozir chet elda bor o. Choshni tushirib deb, burtni budir qilib yuradigan moda chiqibdi-dek. Hey, seni bir şey dayavgandaki burtoni budir qilib chatalik qilyapsan. Gel. Bana adamlar bir şey geldi. Ya seni. Bir şey söyleyeceğim. Assalamu alaikum. Nasıl ol bama? Nasıl ol yo'qdi. Burcu. Taza beyz qilibsizlar-da. Keling. Qani, birga o'tiraylik. Qani. Teshqima, ahvolingni yaxshi. Mushu nasıl degan nimani va izdimiga ayirib qolmadi. Bizning malda bir qari odam bosdi. Shu og'ash chiqsang deb bek topilib ketgandi. Mushu do'konda bor deb anag'izga qilgandim. Nasvalgo batdi, tugab ketdi. Uning ustiga nasval chekadiganlar ozlab ketgachga yasaydiganlarning tayini yo'q. Menga bir kishi ekib berib turdigan. Uzoq bo'ldi, u kelmaydigan bo'lib ketdi. Men qarang, biror romka ichib qo'yamsiz. Bo'pti, ichib qo'yay. Xo'sha. Xo'sha. Kimni kirib ichib ketdi, xo'p? Bale, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshindaq apligrak joyni topsam, azroq ichib qo'yman. Ichib qo'y degan. Mau bir botilka aroqni yo'lda kelgach, magazindan ilib olgandim. Buni tang ichayli. Voy. Qo'ying. Bo'pti. Arqimizmi yetarlikdi. Bo'pti. Bumi sizning ko'nglingiz, ha? Peyzinglarni buzib etmagandimi? Shu. Bayotinqi sizning hurmatingiz. Endi mau sizning naq navbatingiz. Qani, buni bir ichib qo'ying, ha? Ilang. Ilang. Bale. Qani, qo'sha. Bir ko'rgan tonish, ikki ko'rgan tuqqan debdikan. Shunda. Bugun har biringlar bilan tanishib qoldim. Bundan keyin urug' tuqqandek bo'lib o'tamiz, ha? Bir naqsh etib bersam, qandoq deysizlar, ha? Bu Bo'pti, Aytering, naqshvasi olmaymizmi? Qapqara qo'y ko'z, ko'zligim. Jinim pida bulsun ey sana Cini ey pida Cinim pida bulsun ey ay sana Cinidin keşken ey setenler
aşina. Qaşa. Aşina bulsun ey sana ey vay. Yasin'in ade derdin vay aman. Rahmet bu alamet peyzanız varken bu eline eşitine. Bak bu alamet. Allah. Oho. Vay. Ben mındaqlı etib qo'ydim. Tazı tegish qiladigan bo'lsam, men degan naqshchilarni qatlabli qo'yaman. Hozirgi ikki qiz kaldirlaydiganlar o'zini men naqshchi deb oldigan bo'ldi. Naqshi deganni bog'u Abduvali Jarullayevdek, Davudjon Nasirdek. Mana mendek etmem-da. Qandaq dedi? Ağaylar. Mao dükkanını işidin taqab qo'yib, aramg'ida bir o'ttanmaydimi, ha? Saqi. Men adabga chiqib kerak, ha? Adabga. Nababda chiqib kerak. Adabga kerak yo'q. Asraq. Avaylar. Özüb çıkmasam. Özüb çıkma. Oltra. Men adab. Sizga demida chiqaveram. Kerak yo'q. Gap ichib oldi aka. Kasabet naqshini hali yomon emas aytdi ekan, ha? Lekin qochdi, ha? Endi kim? Ne kaçdı? Rahtiga bu ish lasnisa. Bugun ajab ish tushib qoldimi? Rahtiga bu ko'yni ishmayman deyman, yana ish qolaman. Ağaylar. Mo'sha yaqindan beri chet elda maxsus xotin yo'qlarga xotin, eri yo'qlarga er bo'lib beradigan bir kasb ro'naq tepibdi-dak. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'tiramiz. Mushkin duago hamma narsa ta'tir ag'aynilar. Ilgari saqal burut deganda mush dadillar qo'yib, bolalarning ingaklari paqqiz turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlari ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rasaytda. Qaranglar, chet elda bir galstuk chiqibdi-da. Uni taqab yotgan odam faqat xo'rak topmaymish. Voy qo'poy. Topib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texmayada. Hozir dunyoda bog'u nomratlar höppidi samirib ketib, boylar shipidi o'rg'lab ketibdimish. Mana Ey, mush hozir chet elda bog'u. voy baldalarni achishga chatal qo'ya, chatallarni. Ağaylar, bayatın kirgen bizning eliqi naqshchi ağaynimiz o nakatda.
Balkim kech qolmay deb uyga qarab mang'andu. Ağınsı yolu kaldım ki tam. Ağinilar. O zodi mesmo yoki saqmo? Ha? Ay, sizlar diqqat qilmadinglar. Bayatin mush do'kon qilib maskirib tikava. Qachon mav aroqni ichishdan qo'rqib tikevatganda. Ya. O kepçilik bir yak yıkılıp kalgan gap. Onun oturuqda kaçıdığan da emas. Ağinlar. Saatmi bir yerga berib qopti. Ne çöptü? Marak peşime chiqdi menim. Asta qaytmaylimi? Mayli. Ketdik. Bo'pti emisa. O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tadik. Qaytdik. Ya, maqsudlar ko'shdi. Samet Tügülek. Samet Çakır'a. Dükkanını takıp mağmamsınız bile. Ağinilar. Sizlar avval mang'ashtiringlar. Nima dukkanni taqib tutiblar, kayninglar. Ağinin Tügülek. Astra. Ma'qul, xo'sh. Hozir yetib. Mağda. İş qilgan narsa niye etmas?
deb bir taraqishni paydab ketding, motorini saqchi. Ey, qisib o'tir. Qisib o'tirg'ashqa jim o'tirayotgan-ku. Menda qissamaydiganlar bor-ku. Voy, sizlarmi keldinglarmi? Ey, ma, oyoq berib o'lta. Nishqa kelganda endi. Seni uydan keldimi? Bilamadik. Har qaysinglarning bu yerga nima ish qilib kelganligingizni bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolarimning oldidan bu yerga meni haydablar keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qitim kirishim. Men ko'zimni ochsam soqchimi to'sib o'tirman. Kechishim o'tog'i quloq meni yeyapti ketibga qarang. Do'kon kirgan bir xaridorning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi, qaysinglar oldinglar? Tova. Madad. Voy, biz qaysi xaridorning pulini yeb olibdik-ku? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, hariq ishga hali xaridorning pulini-chi? Qanday gap bu? Do'kon deganga xaridor degan kep turgan tursa. Hey! To'la xursandlik qilishma. Senlar ilishmisang, kim oladi bu pulni, ha? Bu odamga to'la tuhmat chaplamaga. U xaridor bilan birga o'ltirib hariq ishganlik gunohimiz bor. Pulni olib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, shu emasmi? U xaridor Samatning do'koniga kirganda xeyli ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi? Shu. To'g'ri, ma tuhmatni qara. Hammanglarning masligi tex yeshilmabdi. Kechichi meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondan paranglashak. Bu nima ish qildi? Biz qanday qilgan gapdi? O'zimiz boshqalarimiz O'zini shu. Hey, sen nima qildigan odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik. Chopor. Uncha ola ko'p pulni nereden olding? Nima ish qiyining qilib yuriysan? U pullarni tijorat qilib, terisi tib topqandim. Bugun mas'ul qopti ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmaskansan-da, ha? Yo'q. Mening herkes undaq niyatim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamda nurg'on pul botdi. Mana qilib qilsa ham bo'ldi. Men o sumkani mushu do'kon qo'yib qo'ygandek esimda. Hey, biz bu deloni tashrif aniqlaylik deb olsak, sen nima ish qilib kelasan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Men bilmabdiman. Men rostini bilmabdiman. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Ya Allah. Bu qora to'kmatdan oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketgandim. Zodi to'nimagan odam deganni so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoq ko'tarib yuribdik, ha? Shu emasmi? U degan o'g'rining bizni soqchiga so'rdirdi. Uning do'koniga tushgan qiziq. Shu emasmi? Agar bu seni do'koniga o'g'irlik qilmagan bo'lsa, biz bu qora to'kmatni qanday qutlatdik? Shuni degina. Shu emasmi? Elim aman esam qilib chiqdik.
Çağlap oynanglar, oylap sözlanglar, çağlap oynanglar. Ya dügülek. Qanday qo'y? Osman, marab to'qish uy qilsamamda. Bo'ldi. Men mayoqqa o'tib ketyapotgan sen bani. Adas menga o'tirma. Bo'ldi. Voy, menga o'tirma. Qaytay. Voy, menga o'tirma. Aras, Osman. Seni saqchilar izlamagan-da. Nima izlaydi? Seni izdimi? Yo'q, endi deyman, Anvar g'ozlar teshdiqdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'mir deb yurdi-ku. Dan so'rab baqdim. Xo'shamisa? Qasim, nima qilyapsiz? Hey, nima bo'ldingiz? Bu narsa keraklar bizga lozim. Qasim, unday qilma. Qo'yver. Nima qilganingiz bor? Meni qo'yver. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Qani? Nimishki bunday qilasiz? U bizga nima kun? Qasim, siz doim menga pul degan qo'lning kiri. Pul degan tepiladi, aytdingizmi? Unday saranglik qilmang, Qasim. Saranglik qilmang? Men saranglik. Mening pullarimni sen tiqib olding. Sen tiqib olmasang ne ketadi? Pullarni tepma. Pulning dadini sarang bo'lsiz. Qilib qizil sarang bo'lsiz. To'xta. Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning dadini sarang bo'lsiz, sarang bo'lsiz. Sarang. Voy Xudoyim.
Yürüyse ha. Qaçanlı qarsak taqaq turda onun dükkine. Chiqqan yo'lda sizni yo'qolib ketdi-ku. Jira Osmon izlab baqili. Assalomu alaykum adash. Qada olma yaxshimi? Bormisan? Salamat. Nega mo'da? Shu nagmangatim sizlarni izlab maqdim. Selolda tepishamidik. Samatligiga berib, birdan berimdan mo'ntishib o'tamamda. Shiyag hozir berib keldik. Dükkini taqaqkan. Adash, uni buni degicha yuringlar, uyga berib baqayli. Voy nima deydiganda uyga chiqdim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha bo'ldi, bir og'iz gapimay untizli yo'qolib ketdi-ku. Deyman bu Ey, bu yerda talishibdigicha malisi berib taqmaylaman. Jirolar shunda qilaydi. O bir peshkalik bo'lib qolmaganda yana. Ey, u degan so'roq chopsa qocha. Ey, nima deb, meni bekadim nima deb urishsa deymi? Mana sana. Ne bo'ldi? Nima shop ketdi? Yer turinglar. Qopsa. Qopa. Ey, Sarang. Nima ish bo'ldi? Ha? Sarang avo, men emas. Nima bo'lib ketdi? Bika. O'tar bu yoqqa. Mana ketdi. Ey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Oy, men nima qildim? Uningga esilgicha qaçsang bo'lmamdi. Ha? Bika. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchurda uni jazolab berishing kerak. Uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsang bo'pti ekan, ha? U degan sarang tursa, sarang bilan tang bo'ladigan senmi sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey! Sarangga sot yo'q deganni anglamaganmi, ha? Ishingni yedigan juvoy demak, tazim uribdi-da sizni. Oram qutuldim degina o sarangdan. Ilim Xudoyim saqlabdi. Og'riyotamda. Chekam. Sizmi o sarangga esli churib qolsangiz o'mamdi. Nim deb men esli churgansiz o sarangga? Uning saranglig'i men dedim bilma. Ko'p kunuz odam urg'anda qarg'anda qiyib qizil sarangga o'xshaydi u. Yamancha qurbatga o'xshaydi, ishki biqinim bilan beshim bek og'ir ketib bordi. Birdam aramasangiz yaxshi qolasiz. Doktorga gapiraymi? Ya bo'ldi, birdam aramay olay. Jiringa bo'lmasa, uy kirib birdam yetib eling. Bu yerda yotsangiz baribir aramagandek bo'lmaysiz. Oy bella. Beshim. So'mkini og'izlarga opirib beramsizlar. Yo'qmi? Sabr bera. Yo'q, senchi. Sabr bera. Ammo qo'l. Men so'mkini ola. Sho'ldi. Qandoq qilibmi? Bulmuru.
Oyning bo'ldimi? Nim bo'ldi Osman? Keling, o'tiring. Sizning kesalingiz odatdagi kasal emas, Osman. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Darhol doktorga ko'rining. Ben sapsaq tursam, nervimda qanaqa chatash qildi meni. Qarang, begadimga qo'rqib ketyapsiz. Agar nervingiz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qo'rqib yurmaydingiz. Gapimni anglab, doktorga ko'rining. Bo'lmasa, Men eliqi sarang bo'layotgandan keyin nervimda azar chataq chiqqan o'xshaydi meni. Chataq o'xshaydi. Nervingizdan chataq chiqqan o'xshaydi. Bo'lmasa, sarang bo'lib qolmang. Yo'q, ko'rma. Bo'ldi. Sen sarang olsang o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman. Kesal ko'ztamsiz? Ha, o'zimni bir tashxis boqay degandim. Ismingiz nima? Osman. Necha yosh? 45 yosh. Nerede ishlaysiz?
doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nemini so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kasal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizni men bilmamdim. Voy. Avval nima ishlar qilganimni so'rab elib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi-ku siz. Sizningcha men qandaq manfaat tegadigan bir yer ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'ya demoqchiman. Mushum davolash oldimi? Voy sizdek doktor ko'rmayman. Voy Sara. Nima? Men rost sarangmi? Sarang, rost sarang. Ey, gaqqimisam, texmini sarang deb tilovatida. Ey, doktor deb ayab qo'ydim, bo'lmasa quloq tugib salatdim. Sizim doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib o'tdi, yinib kelsangiz o'mamdi, ha? Sizim tasmin bir sarang ekansiz. Nima? Ya sen meni sarang deb tilovatamsan? Voy mening narim sarangka. Voy men odat saq odamlarni saqtusam? Voy doktorxonaga berib ko'rinmay qaytib kelgan odamning o'zi sarang o'mamdi. Aldığındaki nimemse ayollarının rızkını yemem. Oturup tokudek dar çok bir yedik. Özümün kanı tokuku. Aslında burcum bana seklerdi gelse. Qaranglar, sarang nima chiqib keldi bu yerda? Qasim aka nima qilyapsa? Sarang bu nima deyapsan-da, Pulumni izlayaptimi? Hay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan baq qo'p. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina, sen qiziq ekansan. Bo'ldi, chaqamang. Shunday qilaylik. Pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'tkazib akatlasang bo'pti-ku. Bora, menga jiga. Qaranglar uni olib-kel. Sarangni ishqi bo'rgandan keyin sen sarang. Qaranglar uni derishga o'xshab qolganni. Asli nahayat yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Hey, yomon bo'pti. Hey, yomon bo'ldi. Hey! O mening mashinam! Ne gapirsa? Nima? Nimishing qildi? Siz men tanımaysiz. Ammo men sizni Erimizni tanıyman. Erimiz shu topda o daryo bo'yida bir qiz bilan oppoq-chappoq bo'lib o'tirdi. Nima? Deganlaringiz yolg'on emas-ku? Rost. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Voy, ishlar. Ishtiganga o ishongili bo'lmaydi.
Arası. Ben o maşını ekegendim. İşenmisiniz, ben sizni apırayım. Yengici zaten şengil olmaydı. Hep bir özemli bir köstü koymuşsa ularının hemmisini sakçık tutup vereyli. Şunda kılaylı. Asım bilin bu sorağınızı aldıma yapkanda her halde ihtiyat kılaylı canım. Bunda kımı kaldı. Kopana? Kopana? Bil oynayımız, ha? Esra sizin oynayın Esra. Kopana, kopana. Hey! Ya karangla o sarang Rasulullah üpkis ekeke hoşmandı. O sen degende sarang emasken cuma. Bana geldi. Hey, pivle öpkiste ekegen bolsan, bir ekili öte. Bule. Bana ma Yusuf. Bana ma öpke. Bana ma pive. Oyna! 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 Acem yakşı oldu. Oyna! La. Ne buldun? Nakmut şu. Hey! Nimde maçından hep kaçsa. Hey, sen bana tanımamsın. Ya, Bu degen saram. Elimi yaxşı maşinangda bir yer soqlatmapti, shuningdan xo'sh ol. Kim sarang ki? O'zing saram. kızıvatı da. Hadi çıkıdı. Qarala qizim qacha deb qoldi. Bırak. Çağdı baba. Bunun nemisini görseteyim ya bir-birisini vaqtdan ko'tirib basamisa bu. Vay adaş. Akırına ahıra gücüm ötte. Oyun elde kızıydı deyme. Ha. Ona soqaş turishni ko'ygicha Osmon og'ayimizni chaqirib, qancha chiqib qasab bo'lmoqda deyman. Samatni yo'qab ketdi. Osmonni qarshi ko'rsatmasa, eng yaxshisi xora so'qishtirishni ko'rayli. Aroq ichib, yana o'tgandek soqchi kirib qolmayli deyman. Ha, qo'ya qo'riq gapiringni. Bizning yoq odikimiz bo'lmasa, ular bo'lmasa ikkimiz ishimiz. Ha, biz bilan birga aroq ichgan xaridor so'mib ketib demiş. O'ylab baqa, shuningdek Samat degilakmi yo'qoldi. Osmonni qichib ko'raydi. Hammasi shu aroqni tasabbi adash. Ya'ni shu aroq to'ymidingmi? Oldi qilgina adash. Hey, sen bir so'm pulni o'g'riga berib qo'ysang, sarang bo'lib ketsa, pul degan ashqat mehr yomon narsa bu. Jira bo'ldi. Qo'riq gapni qo'yib bir yantib o'ltiraylikcha. Mana. Ha?
O'jan. Voy, nim bo'ldi? Bir sarang gelimni bo'g'otdi. Qaysi sarang? Yiliqi, men san gapini qilpagan yiliq sarangchi. Gelimni bo'g'ib faqat orom oldig'ini qo'ymayotdi meni. Oy. Ma bir piyol sovuq chayni ichsangiz yaxshi bo'lib qolasiz. Sovuq chay ichmayman xotin. Sovuq chay degan sovuq suv yetmaydi. Oy. Sovuq suv ziyonli davasa, yana sovuq suv ichamsiz? İçin amani. İçmeyme. Tazım bir saranda gap qiladi ekansiz. Sarang. Yenim sarang. Kechida jo'ylab odam uxlatmagan siz sarang. Odam so'g'ashaq zo'lga o'zing sarang. Bo'pti sarang bo'lgan bo'lsam. Hey, ne bo'lsa? Chiqdimi? Voy, yelib kirginaman, qo'rqima. Hey! Qanday, ha? Ay! Chiqdi. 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 Qo'ya! Yuvasma. Ey! Men degan saram. Yarayma. Men Jurat. Vaqt kuchsida jiddiy bir ish chiqib qoldi. Siz kelarsan. Ha, shu. Ma'qul. Kim edi? Gitme ha, yer gitme. Yolu boşala ha. Otur. Ha, sen yer gitme. Yolu boşala. Ha, yolu boşala. Vay. Mağarasını alametsiz zaptı. Hey, bu resim kimsizdi? Hey, sen nima adamsan? Ben sarang. Kelime. Hey, ben asıl sarang. İşenimsançı, xotimda so'rab bak. Doktorum shunda dedi. Hey, mening yo'limda chatoq chiqquncha xiyol bo'lib qoldi. Xotinimning ufqida buni boshqalar faqat bilmaydi. Doktor shunda dedi-ku. Hey! Ben seni tanib qoldim. Sen sarang sotjoq degan-ku. Buni qanday qilsam bo'la? Qo'yib etmaydim. Bu yoqqa. Men qo'yibdi. Buni bilma. Bundan keyin bundaq yolg'on sarang bo'lib olma, ha? Sen urgan heliq saqchi bo'p qo'yutinglar deganlik uchunla sana kangchilik qildik. Yana mushunda qildigan bo'lsang, cho'qim jazoga tortilsan. Mening rosti so'rang bo'g'im yo'q qarang. O'sha Mirvondan sal chatoq chiqib qolganda qildi qarang. Bir so'rangning qo'rqinch chiroyi ko'z oldimga o'lchas, so'rangda qilib qolmanlar qarang. Bo'ldi. Ma. Bundan keyin diqqat qil. Ma'qul. Ma'qul. Osman Dangal bilan Samet bilan chiqisi yo'q qopli ekan, ha? Qara. Ha? Dangal! Dangal!
Osman! Bağırın dostum, yaşladın mı? Bağımı sen adaşı. Sen ne kettin? Bağımı sen. Yaxşı sen. Selamet tutun bakını. Anlasam seni saqçıq kirib qaptı deydi rasma. Gapqilma adaş, desem gapakchi. Samatchan qani? O dükkan içiyotidu. Sen köymüdün mü? Uni dukkan ne qayb bo'ldi, men faqat topolmadim-ku. Adaş, bu sen bilen biz cem bo'ladigan o dükkan yok. Ha. Jüre. Seni baştan parayla. Jüre. Samet Dögülek'in dükkanı benim o şu. Oho, Allah'ım. Yürü, Ben girmeye çabuk. Yürü. Oy, assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshimi? Baba, dukkanlarni alomat qattiq qilib olsa-jimi? Bu shinchilik qilib qo'ydim. Mana o'zingmi shunda payzob alomat qattiq kutsa-da. Sizlar birdan turib turinglar. Men xaridarni yo'lga silib olay. Oho, alomat o'tkizdi-jimi buni ichi? Yuringlar. Onun qo'li boshimig'idek. Bu yerda yerim kun saqlasaqmi, uni bizga qaraydigan cho'lishga o'xshaydi. Shu emasmi? Samatchaning qo'li bosh emasga, jiringlar ketaylik. Jiringlar, ketaylik. Hozircha uni dukkanni o'zgarib ketdi desak, ijozim o'zgarib ketdi-da. Ko'rdinglarmi og'inlar? Bugünmü azraqlı pul tepip, adam tanımasa qaptı. Hey, tapqinini oduna yutib ektelemdi. Ay, haldigine. Amne bir yaman xotini qo'li qoldi o'sha. Ey, mal dunyo qiziqqancha bu sarangning ishi. Hey. Qancha o'simi, Samatcha sarang emas-da. Ey, mush birondan og'inimizning bizga mushundaq muomala qilgani qaraganda, ay, uni satamasmi? Bo'ldi, bu gaplarni qo'yib og'inlar bir yantib o'ltiraylik-chi. Bugun mening sal ko'nglim yerim bo'lib o'tadi. Ay, qanig'ich bir ishchaylik. Shunda ko'nglimizga gapni qilib birdam o'ltiraylik. Yana sarang'ib tutdim nima buniki? So'kkamniki? Aka so'kkamni. Mana. Kichik qilib ketgan. Ey, meni aqar so'kkam pullani. Men mayot qalanning orasi tiqib o'tdim. Sen ilvaqsa. Kesk pul ne deydi ekansiz? Pulning dardida nervingizda adishib sarang oldingiz. Yana nima pul? Pulni debbe. Hey! Boğuk ben seni, boğuk koymam! Bunlarımı tepe! Bunlarımı tepe değil mi? Boğuk ben seni, boğuk koymam! Bunlarımı kene! Bunlarımı kene! Bunlarımı kene! Oy para!
Oldu qılım. Endi her qancha qısınızmı ornuq gelmeydi. Aşı haraq degen necisi içmegen bolsanız, muş iş yok. Sen Rasulullah'ını anmadın mı? Saralığınız tuttu mu? Qara aqarmaz, saran saqaymas degen. Rast ketgende. Sen yani beni sarağında atsan. Toxta! Toxta! Ağmamıqdan bir kelay. İlhamı meşhep kemeyden. İlhamı rast çatak çakan değil mi? Osman! Voy voy voy. Voy Samet misan? Voy. Voy qanday qo'y jinim ag'inam avalim. Qanday avalim? Salomat tudingmi? Voy assalomu alaykum. Ahvoling yaxshimi? Ko'rinmaysan. Salomatsan yaxshimi? Ha, tinchlikmadash. Voy qaysi shamallar uchirib keldi voy seni bu yoqqa? Bu nima deganing? Sen degan mening koni ilqdim. Albatta izlab kelaman-da. Voy jinim adash salomat tudingmi? Ahvoling yaxshimi? Juda o'ykir paravoshadi. Ey, mehmon keldi. Ha, mana. Jiradash o'ykirayli. Oy. Tezxima. Qanday avalangiz? Savobdan turdingizmi? Yaxshi. Qanday? Valla uy ichi tezlikda. Tezlik. Men mo sizlarni ya yo'qlab kelanmidim, Choy elang. Rahmat. Jamila bilan
Acışıp gitsizler? Onu bilen kilişemmedik. He, mana chiqishni qaraman. Keşkeş oturanglar. Ha, aday, ahvoling yaxshimi? Ateşler. Hey Osman. Sizlar dükkanga nima ish kirmaydigan bo'lib oldinglar? Ha, qarsak aldirashgancha, o'zimiz so'rab, sen avar qilmayli dedik. Yo'q. Qo'sig'inglardagi gapni men bilaman. Qo'shig'imizda nima gap bor deysa, aday. O'zingning muomalasi shunday tursa. Rost gap qilmading. Hey, shu chaqda u somkini boshqalarga bayqamagan. Sen ko'rib qolganding. Aqchan, shunchalar pulni o'zi yolg'iz jimiqtirib ketdi demoqchi-sizlar? Ha? Va qaysi somkini? Va mana non turibdi, gapingni birsini tushunmadim-jimi? To'liq xubsanlik qilma. Eliqi biz aroq ichib o'ltaganda kirgan masning somkisini da'vatma. Shu chaqda u ag'ina adab chiqib kiray deb yo'q edi. Ha. Qarasam, uning somkisi sening putoning yenidil qilib qapti. Sen ko'zingni somkidan uzmay uningga pat-pat qarab qo'yding. Men shu fursatdan foydalanib, u somkini shaqqida bir yoqqa tiqib etib, sana ko'zimni qisib qo'ydim. Tova, faqat esim yo'q-jimi? U chaqda somkining ichida nima borligini sen bilmayding, men bilmaydim. Shundaqmi? Xalqning somkisini nima qiladi deysa? Dukkan deganda xaridorlarning somkisi degan unutilib qolgan ishlar bo'lib turdi-ku. Mening vaqo boshqalarning maxfiyatligini bilishga o'tda qiziqadigan bir odatim bor. Ashu Pompeo turgan somkining ichida nim bordo deb bakla qiziqqandim. Desam, ishonmaysan. Har kimning somkisining ichi bor, qiziq bir dunyo. Somkisiga aynaksib yuradigan erlar bor. Opdan pichoqdan birini somkisidan ayirmaydigan xotinlarmi bor? Bir qatim birisining somkisidan bir xotir daftarni ko'rib qoldim. Uni o'qib, kulib o'layli degandim. Uningga nimalar yozilibdi demamsan? Onun bu şehrimizdeki hamma tul xotinlarning ism familiyasi, adresi, mijoz xulqi, chiroy shakllarining ujur bujurgicha zirikmay yezib chiqibdi. Haqchan o o'ylanmay yurgan bir boytaqning ishi degina. Bir qatim bir ayolning xotirasidan chiqqan xatni o'qib, ta'sirlanganligimdan yig'ilib etgani tasliq qolgandim. Endi o'zimizning gapiga kelsak, biz xeyli uzoq aroq ichib o'ltirdik. Keyin sizlar ketdinglar. Men dukkanni taqay deb turishimga esimga iliq somka keldi. Qaytib kirib xalqning narsiga qiziqadigan odatim bo'yicha somkani olsam, ustida bir kullangi turibdi. Löngini shundoqla ko'tarmaymanmi? Ya Allah! Bu rostmi yoki yolg'onmi deb ko'zimga ishonmay qoldim. Maslikmi taqab ketgandek bo'ldi. Qarasam, somkaning ichi liqlib turgan. Keyipchilikda esimni darhol yig'olmadim. Ammo nim bo'lsin, bu chiqib turgan dukkanda qo'ymay uyga olib ketay dedim. Tova, asli shundoq ekanda. Mana ag'ina sendan yoshirdigan hech qanday ish qolmadi. Hey, keyin qanday qilding? Hiliq somkani ikisi qaytirib berdingmi? So'rangmi men? Somkadagi uning puli miti? Hammasi bor-ku, xalqlarni qoqishib, ustib olgan pullar. O'g'irlagan bilan o'xshash. Xudo uningga buyurmag'ach, menga yo'liq turgan. Hey, bu sirni mendan boshqa sen bilsan. Boshqa odamga demagansan. Xudoya tova. Hey, men bu gapni endi anglayapman sendan. Men bu odamga gerçekten bilmaydigan odam emas, Osman. Eliq pullarni hozircha dukkanimga dasmiy qilib turdim. Foydasi bo'lsa tan ko'ramiz. Hozircha az bo'lsa-mu, mavo 5000 so'm pulni sen turmushingga ishlatib turgin, ha? Ola. Yo'q. Men pulingni qo'y. Olmayman. Nima qilib pulingni? Al. Unda qilma adash. İş bununla tükemaydi. Biz yakın elağıydık o. Ben sana her ayda
dükkanın paydasını 600 so'm berme. Ha? 600 so'm. Ala adaş. Bu degan senin hakkın. Ey, anlasam eli qimavaz senin aldığın tosup uruptu o. Kaç qimavaz? Eli bizning dükkan kirgan qimavazchi. Voy. Voy senin dükkanın geliqi nasıl so'rab kirgan adam mı? Ha, dal shu. Oo, makallabni. Ey, mush pulning dadi sarang olgan nima degine? Ha. Voy iset, voy iset. Oo, voy iset, voy iset. Ha, Osman, hoş emaslar? Ma'lumada. Ha. Ey, ağzını çıngırak tutma. Eğer başqalarga deb qo'ysang, saqchilar bilib qolsa, bizni aldapti deb, seni mi solaydi, meni mi solaydi? Uqdingmi? Xo'sh emaslar? Xo'sh. Osman! Ha. Osman! Ha. Samatjon qani? Ha? Samatjon qani? Ketdi. Ketdi? Nimaga uduqsiz? Men taxsilay tamoq etib beray degandim. Kelgan odamning hammasi sizga tamoq etaversan, keyin o'zimiz ashqamaylik-a. Nimdoq sarangda kep qilsiz Osman? Men sizning yuzingizni davatman. Bo'lmasa tamoq etib berib sarang bo'lib qolmadim. O degan sizning og'inangiz tursa. Xudoyim tavba. Qanday bo'lgan bu? Bo'ldi. Bu ishlarni keyin deyishaylik. Ha? Voy. Osman qavo? Ha? Ey Osman! Ey dangal! Ey dangal! Ey dangal to'xtag'ina! Osman! Dangal! Ey Osman! Voy, nimish to'xta nima? Voy, to'xta! Ey to'xta! Ey Osman! Ey to'xta nima? Voy, nimish qochsa, ey! Ne yo'qoldi va? Adash bu Osman bizni ko'zda qochdigan bo'lib oldi. Uningda nima bo'lgandi? Sarang olib qoldim ya. Nimada sarang ishini qilib yuriydi va? Samat o'zgardi. Osmonmi o'zgarsa, bu zot qanday qolib ketgan adash? Eli qoqishini kirgan odamning orqa chatoqmi nima? Shundan keyin shu odamni sarang bo'lib qolibdi deb angladim. Samatmi o'zgarsa, Osmonmi o'zgarsa, bugun sen bilmandimi chatoq chiqmasa? Yo'q gapni qilmag'ina. Jura, oyoqlarni izlab baqaylik. Hey, ana Osman! Voy. Voy.
Bundaq pulni oşu igijaqsız tul xotundan xəşligin halal. Toxta! Saran, indeyse? Ben sana ne oldu? Kim saranken? Sen beni udunğa! Saran, neymiş kursa? Kim saranken? Adem baba! Beni saran da odamsa deke? Seni burada baka! Kim saranken? Kim saranken? Koydun mu? Saran, bakadım vurup! Bakadım vurup! Saran! Ya sen mi dokunun köketmeyin, saran ulan tavuk verirsen. Ben onu işini mi kımırsam, o öz kilipli beni vurup gitti. Saran! Bu ağam, bu etrafında bir son kulunu şuturup koyuyor, saran olup gitti. Bulmuş yakşı olup birdi. Hey Osman, quduq ba o'yladik, heyli kamagal xotinni bilasiz-ku? 3000 so'm pul deyip optikan, hukumat topshirib beribdi qarang. Xudoyim tova, rasmini sarang. Nima? Undasa? Bu dunyo saqadab qoldimi, qolmadimi? Sizga nima bo'ldi? Hajab hayron qoldingiz-ku? Eshitma. Ey, xotin, men yezitlik tuqqanlarnikiga chiqib, mushu nervamni sal aram oldirib kelayjimi? Men ham og'rib turibdi, qarab turib sarangib qolmay yana. Nima qaraversiz, paktashgan so'ymadak oltangiz oltamansiz. Ağzınızı çakıp edip yakılınca mı? Ben paktaşken soyman emas. Osman ben. Osman'dan gelgen ben. Bu paktaş şu. Soymun teşidu. Dangal taşmaydı. Ey, ben şu yazık tuqqanlarni ki vagu, kallarını sergitip nerani aram aldır edip git barman. Sizin şu tuxum satmadınız. Oy, bizden oydıca bir iştap paypak var. Sizge top doğru geldi. Ey, kışınkini olsun bir gerek olsun bizimki birin hemen birey. Siz kuni mo'miyaydigan o'xshamamsiz? Shopirisdan mana shu to'xtagan chiqaman. Qancha kilo pishirkaysiz? Men bilan birlashsangiz kundagilar pishirib qo'ying. O, itab qarang, so'rang. So'rang. Kim so'rang? Uzang so'rang. Shopirisdan. O so'rang xotinni mashinani tushirib, yaxshi qildingizmi? Ko'p kuniz odamga ko'zni qisib o'tadi. Ey adaş, sen mi tormozunu tutup otasanmam da? Tormoz? Maşında tormozu tutup oturmam ha. Adam baba! Bunun benim oldu ya! Ölümde! Hey! Ben doktor yapmayın! Ben doktor yapmayın! Doktor hanım bozma! O şoförü harap etsin onda! Hey! Ne buldun oy? Pul yo'q da otattınız. Hacep obdan yaytıqıp
Bu pulni nima qilding? Nima qilatdim? Hozirgi vaqtda 2000 so'm pulga nima qilib deysiz? Balaga bir aqir kengejak aldim. Yana ushaqcha qarsan to'ladim. Un, guruch, may, haras sizning pulni ag'ilib ketgan, uni berdim. Qog'idiga mau kiyimlarni aldim. Chiroyliqmika? Tasavvupdan bo'ldi. Voy. Kecha quruq so'mkani ko'tarib yuraveramsan. Sizlarga bir narsa olsam bo'ldi. Kichik sağdek bir narsa olsam-bu. Yotman Samatjanmi bu? Voy, shuka. Samatjan aka. Samatjan. Samat. Bak oldu qila. Chirg'in uni. Devletning holini. Do'konga xaridarning pulni dal mushka zapilib olgan. Nima? Nima desa? Yo'q, tushib ketgan pulni mush o'g'irlagan. Bu kasa boyib ketdi. Bu bichara sarang'ib mashina vaqasida o'ldi. Bu uchimizni ko'zga ilib qo'ymasa. Bu bugun saqchiga deyman uni. Osman, o'ldira. Zad nima ish oldi? Sen Samatjan bilan sherikmi ya? Haqiqiy ahvolni bizga tezroq deyna adash. O'tiraman so'zlab beray. Yo, bir kuni o'g'il, tushdi bir narsa sezib o'tasam uy kirib ketdi. 5000 so'mni ko'tarib. Oldingmi? Olmadim. Pulni keldi. Nima boshlayapsiz? Mayt yaxshi. Qaranglar bo'ldi. Xaltsika ekan bu. Xaltsikalikda gap yo'q. Buningda modernizm, yangi prozchilik, simvolizm, anqimi deganlarning hammasi tepiladi. Modernizm degan naq mush hikoyada aks etgan. Bu haqiqatan xaltsika ekan. Yaqinda men bir jurnalda chet el yozuvchisi Zolaning shu xildagi bir asarni ko'rganda qilib edim. Mayakovskiyning So'lg'i Marks degan she'rimi modernizmning tarmog'i bo'lgan posternizmga mansub. Buni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Ras. Bag'an siri do'tlashib ketyapmanmi qandaq? Tushdik sutning o'rniga sovuq suv issam bo'pti ekan. Boshqalar mendan bu hikoya zoti qandaq yozilgan deb so'rab qolsa, nimami deyman? Tushunmadim desam, o'zimni oshkorlab qo'ygan bo'lmam deyman. Hey, og'aylar, shundaqmi deysizlar? Men o hikoyaning mazmunini qiz tushungan bo'lsam, o'lay. Sen nimini bilsen? Tushuniksiz, ammo qiziqarli qilib yozishning o'zi bir mahorat. Freud san'at tush demakdir degan. Baş muharrir, sizningcha bu hikoya zot qandaq? Yangi uslubdagi asarlarni oldirab inkor qilib atsakmi bo'lmaydi. Qani, o'zinglar muzokara qilib bekitasizlar. Bu asar yangi uslub Bu dünyada rastçıl insan buluş belki haklı sözler aklı kara bilmeydiğen nereye azet gelgendim o oynatmaylayra hem cayda daim dostunu oylaydiğen nereye azet gelgendim o oynatmaylayra hem cayda daim dostunu oylaydiğen şen insan dertke muhtaç emes ama durmuş kısmet inarar kaçar şen insan dertke muhtaç emes ama durmuş kısmet inarar kaçar mense közlerini istekte mansan mu yere tuzar lekin aldığını derya tağdalar Menzil gözlerini istekte mansan mu yere tuzar lekin aldığını derya tağdalar Gül mü tuzar yaşlık gider hemmesi Halar fakat dildi yangan arzu armanlar Bozumu köp bu hayatta gülgidin yığa
Bak sakla vicdanını düşmesin dağlar Bozumu köp bu hayatta külkeden yığar Bak sakla vicdanını düşmesin dağlar Bak sakla vicdanını düşmesin dağlar Assalomu alaykum. Qadra qavoling yaxshimi? Eshitma. Oylik kelar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir asar ekidim. Ko'rib boqamsiz keyin. Ma'qul. Kiring. Paho. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz. Muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz yo bir ko'tirib chiqib qo'yamdi? Bu Qani, o'tiring. Baq. Qaltiskana. Qani, o'tiring. Amin. Allohu akbar. So'q suvmi? Voy, nima qilsiz? Ichma. Voy, choy ichmamsiz? So'q suv yetmaydi. So'q suv degan tabiatning o'z mevasi. Qaynatib quvvatini o'ltirib o'tgan suvda nima mazza bor deysiz? Chimangel. Bir chini so'q suv akirana qizim. Mana hozir. Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Herhalde yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomida e'lon qilasiz. Bu nim deganingiz? Bu deganim, qarang, ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xo'sh qilib turgan bo'lsam-ku, qarang. Lekin hozirgacha birasining o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi dedi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomini e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lda o'qig'ini ko'rsam, shuni o'zi kifoya.
Kızıl yüzlüğüm yarim ey Navat bilene juğa Hoy, bu yerler nimandaq tutuq? Qini Közdün kettiqdan ha Muş közenek taqay desem qarang boshqalarning ma bir narsaning haliga baxmay aynak taqib olgan odamligin deb qo'rqima shuni taqamayman Zaman o'zgarib ketib bordi qarang Burunlarda dehqonlar hoyillarga kirib gandovoz tortib olsak kuzda ancha-muncha sayko'ktot beramiz deydigan hozir dehqonlarni chaqirib qarang gandini tortib olinglar desangiz voy necha pul bersa u tiqi men nima ko'ryapti deb qopiladi qarang ha boya xat tutgan dedingizmi Haras qalamning siyos tugandicha qarang ushchig'i tukirib yozaverimizdan ha u chog'da qalamga siyos chizma desangiz qalliq kelgan gap qechib ketdi bo'yliqi ilhom qochdi deganimiz shumi Mush tükürük doğursun bir narsa yazayım gideyme. Eğer yüzüpli kalsam çokum sizge ip gelme. Nima? Endi mush tükürük doğurluqma bir nim yazmoqchimisiz? O nima degan bema'ni gap bu? Tükürükni sal chaqlamang. Eğer yazdigan bo'lsaqchi, mushu dehqonlarni ketman chapqandicha qarang, qo'liga tükürüp turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepenchang tutma deb shunda qildi. Ba'zilar so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tükürdü qarang. Sozandilar dutatdan bir chaqanda xarak bilan quloq tüküramdi, tükemamdi. Bu kishi vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'g'lar beshimizga tükürib saqayib qoldigan. Agar yazmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar yesib qasam siz cho'qimay kelma. Hey. Bu yil xo'tanda paxton bahsi bir aql tushib ketdi, oldingizmi? Siz demiş xotingizni bilib tepamaysiz. Bu adashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yildan boshlabki qonun norma yoqidek. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda qonga bog'lab ish qilib deydi-ku. Buni da aytgan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushuntirib bo'lmaydigan yiliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni Tahrir bilimidikilar bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idek bo'lib qolsa, o'zingizning nomingizla e'lon qilavering. Matbuot yuzda ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini andan o'zimning nomimda e'lon qilay. Taqtuqga qilmagandimi? Dedim-ku, zamon o'zgaryapti deb. Havorim o'zgaryapti qarang. 6-oyda qayoqni qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying. Voy, nimada ansiz xotinay buni? Voy, Samarqandda dukuni qilib, balla bilan birdan-birdan o'tirimiz deb menga boshqa shu bo'lgandiki. Yana shu ish qilmangdim, danga? Xotin haqqiga aksincha aralashmaydigan. Kunda ish o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib bunda ish o'tirgan gap. Bo'ptamisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'inib ketamsan-ka? Ish men emasram. Aras, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Men qana voy. Geçtim. Geçtim. Ben mi geçtim? Sen mi geçtin ama? He? Sen çu. 500'ni aldım.
500 ergeçtim. Konmanı aldım. Ergeçtim. Çekindim. 20 kördüm. Anam nemi daha var? Mani görüp bak. Üçte. Gelemez mi? Kadırak. Ağayla. Yani oynamışlar ya, oldu mu? Ha, oldu kılayla, oldu kılayla. Sen hemen kaysa, et görsüne. Mahma. Otursan o, mağmam sen. Madınlama. Kasım şoförü Ahmet tazı geldi de şu an esma. Kasım kanka bir Ahmet geldi esma. Kasım ka bugün Ahmet'ten taz geldi cuma. Bana çota fotur vardı. Sizler çota vermeye kutlanmayın. Bana az olsun sen saklayın. Bu senin. Bu sana çıktı orada. Bakalım sen. Hadi başla. Ağinler. Ezme işitime. Koşa. Osman adaş. Ala bunu. Davamlı çıkmış. Manda iki kızık gap bile işmevsuni. Gazi adaş, kızık yap deganni, ma Anvar ishkinglarni anglaymiz. Qanday dedim efsane. Ey tangal, hele bakar seni arakçılap baygın etimiz mi? Onda iki kız efsane layıp ketadigan, onda yumshaq dangal yo'q. Bu şahsen geldi. Ben sizlerge bir yomur aytib beray. Bir kuni padişahning ayoli jannatga ziyoratga berib, bir saroyga kirib qopdi. Qarg'idak bo'lsa, saroyning 4 dimiga soat esiqlik to'g'idek. Bu soatning birisi asta, birisi tiz mengayotgan. Shuni bilan o Hörparidan so'rabdi. Bu nima ish debdikan? Hörpari uningga bu fani alemdeki her bir erkişiga qarta esilgan saatlar kimiki oshnisiga bakrak berilsa şunun saati tiz aylindi debdi. Ya bu yomurmu hikoya? Şunu bilan podshoning ayoli Hörparidan "Amisi mening shohimning soati qaysi?" deb so'rabdikan. Hörpari turib ketib, "Sizning shohingizning soatini Azroil ishxonasiga olib chamaldiruj qilib oldi" debdi. Nega qalam? Ha yengam. Ey balla, o'tgan duogo. Bir to'yda bir cho'ka bilan ufuqqa chiqib qoldim. Ammo kasofatning sag'risi alomatgan juma. Xuddi o'ytilgan lapingdek lig turdi ekan emasmi? Bir haftacha shu cho'kani shapib chiqibdiman. Kechi tutishim buzilib chiqibdi-da. Uyda ayoling yo'qmi de? Ala. Xo'sh. Hey. Bir men buga ishni uqdinglarmi? Men buga vaqani aldinglarmi? Nima ishni? Samatni aldingmi? Yo'q. Bir stol bu üstülüp uğulup gitmişim. Xuddi tangaldek chechilib ketibdi-da. Tapmaydigan gap yo'q, tapib beradi. Qo'sha.
hozir chet elda bor-ku. Choshni tushirib deb, burtni budir qilib yuradigan moda chiqibdi-dak. Ey, seni beshak tayyorgandagi burtoni budir qilib chatalik qilyapsan. Bana adamlar düşünür Assalamu alaikum. Nasıl oldu ama? Nasıl ol yoktu. Burcu. Taza beyzi kılıçsa da. Kelan. Qani keling, birga o'tiraylik. Qani. Teshma, ağanыңlı yaxşı. Muşu nasıl oldu kendimini var, üzdümüge yerim kalmadı. Bizim məldə bir qər adam bastı. Şu ağaç çıxsan deb bək tapılab ketkendi. Muşu dükkanda bağ deb anğanda qıqandım. Nasıvalgo battı, tügep ketdi. Onun üstüge nasıvam çekidiganlar azlap ketkeçke yasaydiganlarning mı tayini yok. Manga bir kişi ekip berip turdigan. Uzak oldu, o mu kelmeydigan bolup ketdi. Man qarang, birer rom içip qo'yamsiz. Bo'pti, içip qo'yay. Xo'sha. Xo'sha. Şimdi kirib ishib ketdi xo'p. Bəli, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshundaq apligrak joyni topsam, azroq ichib qo'yman. Ichib qo'y degan. Mau bir botul aroqni yo'lda kelgach magazindan ilib olgandim. Buni tang ichayli. Voy. Qo'ying. Bo'pti. Arqimizmi-g'o yetarlikdi. Bo'pti. Bo'mo sizning ko'nglingiz, ha? Peyzinglarni buzib etmagandimi? Shu. Bayatınkı sizning hurmatingiz. Endi mau sizning naq navbatingiz. Qani buni bir ichib qo'ying, ha? Ilang. Ilang. Bəli. Qani, xo'sha. Bir kuygan to'nish, ikki kuygan tuqqan debdikan. Shunda. Bugun har biringlar bilan tanışıp qoldim. Bundan keyin urug' tuqqandek bo'lib o'tamiz, ha? Bir naqsh etib bersam, qandoq deysizlar, ha? Bu bo'pti, Aytering, naqshvasi olmaymizmi? Qapqara qo'y ko'z, ko'zligim. Cinim pida bulsun ey sana Cinim ey pida Cinim pida bulsun ey vay ay sana Cinidin keşken ey satayınlar ey aşina Kaşı. Aşina bulsun ey sana ey vay Yasin'in derdin vay aman rahmet bu alamet peyzanız varken bu eline işitine. Bak bu alamet. Allah. Oho.
Vay. Men mındaqlı etib qo'ydim. Tazı tegish qiladigan bo'lsam, men degan naqshchilarni qatlabli qo'yaman. Hozirgi ikki qiz kaldirlaydiganlar o'zini men naqshchi deb oldigan bo'ldi. Naqshi deganni bog'i Abduvali Jarullayevdek, Davudjon Nasirdek. Mana mendek etmem-da. Qandaq dedi? Ağaylar. Mao dükkanını işidin taqab qo'yib, aramg'ida bir o'ttanmaydimi, ha? Saqi. Men adabga chiqib kiray, ha? Adabga. Nababda chiqib kiray. Adabga kerak yo'q. Astroq. Avaylar. O'zib chiqsam. O'zib chiqman. O'ltira. Men adab. Sizga demida chiqaveram. Kerak yo'q. Gap ichib oldi aka. Kasofat naqshini hali yomon emas aytdi ekan, ha? Lekin qochdi, ha? Endi kim? Ne qochdi? Rahtiga bu ish lasnisa. Bugun ajab ish tushib qoldimi? Rahtiga bu ko'yni ishmayman deyman, yana ish qolaman. Ağaylar. Mo'sha yaqindan beri chet elda maxsus xotin yo'qlarga xotin, eri yo'qlarga er bo'lib beradigan bir kasb ro'naq tepibdi-dak. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'tiramiz. Mushkin duogo, hamma narsa ta'tir ag'aynilar. Ilgari saqal burut deganda, mush dadillar qo'yib, bolalarning ingaklari pak turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlari ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rasaytda. Qaranglar, chet elda bir galstuk chiqibdi-dak. Uni taqab yotgan odam faqatli xo'rak topmaymiz. Voy qo'poy. Topib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texmayada. Hozir dunyoda bog'i nomratlar o'ppidi samirib ketib, boylar shipidi o'rg'lab ketibdimish. Mana Ey, mush hozir chet elda bog'i. voy boldalarni achaka chattal qo'ya, chattallarni. Ağaylar, bayatin kirgan bizning eliqi naqshchi ağaynimiz o nakatda. Balkim kech qolmay deb uyga qarab mang'andu. Ag'isi yo'liq qoldim-ku tam. Ey ağaylar. O zade mesmo yoki saqmo, ha? Sizlar diqqat qilmadinglar. Bayatin mush do'kon qilib maskirib tikavi. Qachon mav aroqni ichishdan qo'rqib tikevatganda. Ya. O kayfchilik bir yak yiqilib qolgan gap. Uning o'tirqida qochadigan emas. Ey, ağaylar. Saatmi bir yerga berib qopti. Ne chopdi? Aroq peshimi chiqdi mening. Asta qaytmaylimi? Mayli. Ketdik. Bo'pti, emisa.
O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tadi. Qaytdiq. Maqsudlar ko'shdi. Samat tugilak. Samat chaqira. Do'kinin taqab ma'mamsizlar. Ag'inilar, sizlar avval mang'ashtiringlar. Nima do'konni taqib o'tiblar, kayningdinglar. Tugilak. Astra. Ma'qul xo'sh. Hozir yetib. Mavdoq. Ish qilgan narsa ne o'tmas. Acaba bir taraqishni paydab ketding, motorini saqchi. Qisqa o'tira. Qisqa taraqishga jim o'tirayotgan-ku. Menda qissamaydiganlar bor-ku.
Bu işlerimi keldinler mi? Hey, ma, ayağı berip olta. Nima kelgan endi? Seni uydan keldimi? Bilemedik. Ha. Her qaysinglarning bu yerga nima ish qilib kelganligingizni bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolalarimning oldidan bu yerga meni haydablar keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qatim kirishim. Ben gözümden açsam sakşı mutlusu oturma. Keçisi mutlusu kulağımın yaptı gittikçe karın. Dükkan kirgan bir xaridarning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi. Qaysinglar oldinglar? Tova. Madem hürmetni. Oy biz qaysi xaridarning pulini yaptık koy? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, hariq ishga hali xaridarning pulini-chi? Qanday gap bu? Dukkan deganga xaridor degan kep turgan tursa. Hey! To'la xursandlik qilishma. Senlar ilishmasang, kim oladi bu pulni, ha? Bu odamga to'la tuhmat chaplamaga. U xaridor bilan birga o'ltirib haraq ishganlik gunohimiz bor. Pulni elib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, Shu emasmi? O xaridor Samatning do'koniga kirganda xelil ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi. shu To'g'ri, ma tuhmatni qara. Hammanglarning masligi teq yeshilmabdi. Kechichi meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondan paranglashak. bu nima ish qildi? Biz qanday qilgan gapdi? O'zimizni bajaqlarimiz Ozgina Hey, sen nima qildigan odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik. Chopur. Unchalar ko'p pulni nereden olding? Nima ish qiyiningga sap yuriysan? O pullarni tijorat qilib, terisi tib topqandim. Bugun mas'ul qolib ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmoqchisan-da, ha? Yo'q. Mening hargiz undaq niyatim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamda nurg'un pul botdi. Mana qilib qo'ysa ham bo'ldi. Men o sumkani mushu do'kon qo'yib qo'ygandek esimda. Hey, biz bu deloni tekshirib aniqlaylik deb olsak, sen nima ish qilib kelasan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Men bilmabdiman. Men rostini bilmabdiman. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Ya Allah. Bu qara to'kmatdi. Oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketgandim. Zodi tanımagan odam deganda so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoqmi ko'tarib yuribdi, ha? Shu emasmi? U degan o'g'rining bizni soqchiga so'rdirdi. Uning do'koniga tushgan qiziq. Shu emasmi? Ey, agar bu sening do'koniga o'g'irlik qilmagan bo'lsa, biz bu qara to'kmatni qanday qutuldik? Shu emasmi? Elim aman esan qilib chiqdik. Xudo shukr. Oylab sizlanlar, çağlab oynanlar. Oylab sizlanlar, çağlab oynanlar. Oylab sizlanlar.
sizlanglar, çağlap oynanglar. Ya Dugulak. Qanday qo'y? Osman, marab tuqish uy tursam-da. Bo'ldi. Men mayoqqa o'tib ketib sen bari. Adas, menga o'tirmas. Bo'ldi. Voy, menga o'tirmas. Qaytay. Voy, menga o'tirmas. Aras, Osman. Seni soqchilar izlamagan-da. Nimaga izlaydi? Seni izdimi? Yo'q, endi deyman-a. Anvar g'ozlar teshdiqdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'midoq deb yurdi-ku. Dan so'rab baqdim. Xo'shamisa? Qasim, nima qilyapsiz? Hey, nima bo'ldingiz? Bu narsa keraklar bizga lozim. Qasim, unda qilma. Qo'yver. Nima qilganingiz bor? Meni qo'yver. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Qani? Nimishki bunday qilasiz? U bizga nima kun? Qasim, siz doim menga pul degan qo'lning kiri. Pul degan tepiladi, aytdingizmi? Bunday saranglik qilmang, Qasim. Saranglik qilmang? Mening pullarimni sen tiqib olding. Sen tiqib olmasang nega ketadi? Pulimni tepma. Pulning derdini sarang bo'lsiz. Qilib qizil sarang bo'lsiz. To'xta. Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning derdini sarang bo'lsiz. Sarang. Voy Xudoyim, nima bo'lgandi?
yürüyse ha? Qaçanlı qarsak taqaq turda onun dükkine. Chiqqan oldu. Siz yo'qolib ketdi-ku. Jira Osman izlab baqili. Assalomu alaykum adash. Qada oling yaxshimi? Bo'lmasa. Nega bo'ldi? Shu nagman atdim sizlarni izlab maqdim. Selolda tepishamidik. Samatligiga berib, birdan berimdan mo'ntishib o'tamamda. Shiyag hozir berib keldik. Dukkini taqaqkan. Adash, uni buni degicha yuringlar, uyga berib baqaylik. Voy nima deydiganda uyga chiqatim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha bo'ldi, bir og'iz gapimay untizli yo'qolib ketdi-ku. Shuni deyman bu. Ey, bu yerda talishibdigacha malisi berib yuringlar, taqmaylarmi? Yuringlar shunday qilaylik. U bir peshkalik bo'lib qolmaganda yana. Nima deb? Ey, u degan so'roq chopsan qocha. Ey, nima deb? Meni bekadim, nima deb urishsa deymi? Buna sana. Ne bo'ldi? Nima bo'lib ketdi? Yer turinglar. Yer turinglar. Qopcha. Qopa. Ey, Sarang. Nima bo'ldi? Ha? Sarang o'g'li, men emas. Nima bo'lib ketdi? Bika. O'ta bu yoqqa. Mana keta. Ey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Voy, men nima qildim? Uningga esilgicha qochsang bo'lmamdi. Ha? Bika. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchurda uni jazolab berishing kerak. Uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsang bo'pti ekan, ha? U degan sarang tursa, saranglar tang bo'ladigan senmi sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey! Sarangga sot yo'q deganda anglamaganmi? Ha? İşçiğin neydiğen cüvay demek? Tazım vuruptu da siz ne? Aram qutuldim degina o sarangdan. Elim Xudayım saxlaptı. Ağır vatamda. Çekem. Sizin o saranga esi sürüp kastınız olmamdı. Nimdep mi esi sürgensiz o saranga? Onun saralığını ben dedim bilme. Köp gündüz adam vurganda qarganda qeyip qızıl sarağını moqşaydı o. Yamancı qurbatga o'xshaydi, ishki beqinim bilan beshim bek og'ir ketib bordi. Birdam aramasangiz yaxshi qolasiz. Doktorga apiraymi-ya? Ya bo'ldi, birdam aramay olay. Jiringa bo'lmasa, oy kirib birdam yetib eling. Bu yerda yotsangiz baribir aramagandek bo'lmaysiz. Oy bella. Beshim. So'ngini og'izlarga opirib beramsizlar. Yo'q, sabr bera. Yo'q, senchi? Sabr bera. Ammo qo'l. Men so'ngini ola. Sho'ldi. Ha, undoq olib berdim-mi? Ha. Bulmuru. Oh,
Voy, nim bo'ldingiz? Nim bo'ldi, Osman? Keling, o'tiring. Sizning kasalingiz odatiy kasal emas, Osman. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Darhol doktorga ko'rining. Men sapsaq tursam, nervimda qanaqa chatash qildi meni. Qarang, begadimga qo'rqib ketyapsiz. Agar nervingiz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qo'rqib yurmaydingiz. Gapimni anglab, vaqtida doktorga ko'rining. Bo'lmasa, men eliqi saran quloq tuyib urayotgan lekin nervimda azar chataq chiqqan o'xshaydi meni. O'xshaydi. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Bo'lmasa, saran bo'lib qolmang. Yo'q, ko'rma. Bo'ldi. Sen saran olsang o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman. Kesal ko'ztamsiz? Ha, o'zimni bir tekshirib boqay degandim. Ismingiz nima? Osman. Necha yosh? 45 yosh. Nerede ishlaysiz? Doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nimani so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kasal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizni men bilmamdan. Voy. Avval nerede ishlayotganligimni so'rab olib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi siz. Sizningcha men qandaq manfaati tegadigan bir yer ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'ya demoqchimi? Mushum davolash oldimi? Voy, sizga doktor ko'nmaymi? Voy, sara. Nima? Men Rost sarangmi? Sarang, rost sarang. Hey, gap qilmasam, texmini sarang deb tilovatida. Hey, doktor deb ayab qo'ydim, bo'lmasa quloq dug salatdim. Sizim doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib bo'lib o'tdi, yinib kelsangiz o'manda, ha? Sizim tasmin bir sarang ekansiz. Nima?
Ya sen beni sarang deb tilavatapsan? Oy mening narim sarangki. Oy men odat saq odamlarni saq tursam? Voy doktorxonaga berib ko'rinmay qaytib kelgan odamning o'zi sarang olmamdi. Aldığındaki nimemse ayollarının rızkını vermay. Oturup tokudek daha çok mu yedin? Özümün kanı tokuğu. Aslında burcun bari sekler mi gelsin? Qaranglar, sarang nima chiqib keldi bu yerda? Qasimka nima ish qilyapsa? Sarang nima ekan-da, Pulumni izlayaptimi? Tay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan bak qo'q. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina. Sen qiziq ekansan. Bo'ldi, chaqamanglar. Shundoq qilaylik. Pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'pkisib akatlasang o'pdi-kan. Bora, menga jiga. Qaranglar uni olib-kel. Sarangni ish qilib borgandan sen sarang. Qaranglar uni derishga o'xshab qolganni. Asli nihoyat yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Hey, yomon bo'pti. Hey, yomon bo'ldi. Hey! Bu abinin başına! Ne kapırsın? Nima? Nimishing zotdi? Siz men tanımaysiz. Ama men sizni Erimizni tanıyman. Erimiz shu topda o daryo bo'yida bir qiz bilan oppoq-chappoq bo'lib o'tirdi. Nima? Deganlaringiz yolg'on emas-ku? Rost. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Voy, ishqillah. Kishi deganga o ishongili bo'lmaydi. Aras, men o mashina ekandim. İşenmisiniz, ben sizni apırayım. Zaten işengil olmaydı. Bir özemli bir köstü koymasa, ulardan hemmisini sakçı tutup vereyli. Şunda kılaylı. Asım bugün bu sarayımızı aldıma yapkanda her halde ihtiyaç kılaylı canım. Bundan mı kamalı? Kopana? Kopana? Loy neyimiz, ha? Nasıl oynayalım? Kopana, kopana.
Hey, qaranglar, o sarang Rasululloh o'pkis akaga o'xshamadi. O sen degandek sarang emaskan Juma. Mana keldi. Hey, pivla o'pkisda akagan bo'lsang, bu yerga kelib o'ta. Bo'la. Mana ma Yusuf. Mana ma o'pka. Mana ma piva. Voy, Oldi. Köyge. Oyna! Acem yaxşı bo'ldi. Oyna! La. Ne bo'ldi? Naqmu shu. Hey, nimda mashinam deb qaytsa? Hey, sen buni tanımamsan? Yo'q. Bu degan saram. Elimi yaxshi mashinangni bir yer so'qlatmabdi, shuningdan xo'sh ol. Kim saraka? O'zim saram. Qaranglar, qizim qacha deb qoldi. Bura. Chaqib baba. Bunun nemisini görse deymi? Ya bir-birisini vaqtdan ko'tirib basamisa bu. Voy, adash. Afroz hujum o'tdi. U yer endi qiziydi deymi? Ha. Ona soqqan turishni ko'ygicha Osmon og'ayimizni chaqirib, qasab bo'lmadi deymi? Ha? Samatni yo'qab ketdi. Osmonni qarshi ko'rsatmasa, eng yaxshisi bu xora so'qishtirishni ko'rayli. Aroq ichib, yana o'tgandek sochi ko'p qilmayli deymi? Ha, qo'yga qo'riq gapiringni. Bizning yo'q, ikimiz bo'lmasa, ular bo'lmasa ikkimiz ishimiz. Ha, biz bilan bir aroq ichgan xaridor sizmi ketib demiş. O'ylab baqa, shuningdek Samat degandekmi yo'qoldi. Osmonni qich ko'raydi. Hammasi shu aroqni kasabga adash. Ya'ni shu aroq to'ymidingmi? Oldi qilgina adash. Hey, sen bir so'm pulni o'g'irga berib qo'ysang, sarang o'p ketsa, pul degan ashnaq mehr yomon narsa va. Jira bo'ldi. Qo'riq gapni qo'yib bir yer deb o'ltiraylikcha. Mana. Ha? Hocam. Voy, ne bo'ldi? Bir sarang gelimni bo'g'otdi. Qaysi sarang? Yiliqi, men san gapini qilpagan yiliq sarangchi. Gelimni bo'g'ib faqat orom oldig'ini qo'ymayotdi meni. Ma bir piyol sovuq choyni ichsangiz yaxshi bo'lib qolasiz. Sovuq choy ichmayman xotin. Sovuq choy degan sovuq suv yetmaydi. Sovuq suv ziyonliq davassa, yana sovuq suv ichamsiz? Iching amani. Ichmayman. Tazim bir sarangdek gap qiladi ekansiz. Sarang. Yana sarang. Kechida jo'ylab odam uxlatmagan siz sarang. Odam sovuq choy zo'lga o'zing sarang. Bo'pti sarang bo'lgan bo'lsam. Hey, ne bo'lsa? Chiqdimi? Voy, yelib kirgida men qo'rqima. Hey!
Ha, qandaq, ha? Ey! Kimdir? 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 Qo'ya! Yavaş bak. Ey! Men degan, Kimdir? men degan salam. Yarayma. Men Jurat. Taqt kuchsida jiddiy bir ish chiqib qoldi. Tez kelasan. Ha, shu. Ma'qul. Kim yeta? Gitme ha, yer gitme. Yolu boşala ha. Otur. Ha, sen yer gitme. Yolu boşala ha, yolu boşala. Ha, yolu boşala. Vay. Mağarasını alametsiz zaptı. Ey, mağarasını kimsizdi? Hey, sen nima adamsan? Men Saran. Kelime. Ey, men asıl Saran. İşenimsançı, xotinimda so'rab bak. Doktorum shunda dedi. Ey, mening yolanda çatak chiqquncha xiyol bo'lib qoldi. Xotinimning ufqida buni boshqalar faqat bilmaydi. Doktor shunda dedi-ku. Ey! Men seni tonib qoldim. Sen Saran sot yo'q degan-ku. Buni qanday qilsam bo'la? Bu yoqqa. Men qo'yibdi. Buni bilma. Bundan keyin bundoq yolg'on sarang bo'lib olma, ha? Sen urgan heliq saqchi bo'p qo'yutinglar deganlik uchunlar sana kengchilik qildik. Yana shunday qildigan bo'lsang, cho'qim jazoga tortilsan. Mening rosti so'rang bo'lg'im yo'q, qarang. O'sha Nirvandan sal chatoq chiqib qolganda qildi, qarang. Meni so'rangning qo'rqinch chiroyi ko'z oldimga o'tkaz, so'rangda qilib qolmanlar, qarang. Bo'ldi. Ma. Bundan keyin diqqat qil. Ma'qul. Ma'qul. Osman Dangal bilan Samet Tögülek chiqisi yo'q qoldi ekan, ha? Qara. Ha? Voy. Dangal! Osman! Dangal! Osman! Baqara dostum yaxshiladingmi? Bormi sen adaşa? Sen ne ketding? Agana qo'lingni. Bormi sen? Ha, yaxshisan. Salomat bo'lding maqina. Anglasam seni saqchiq kirib qopti deydi rasman. Ha, gap qilma adash, desam gapakchi. Samatchan qani? O dukkan ichyotidi. Sen ko'rmidingmi? Va uni dukkan nega qo'yib qo'ydim, men faqat topolmadim-ku. Adaş, bu sen bilan biz jam bo'ladigan u dukkan yo'q. Ha? Jura. Biz seni boshlab boraylik. Jura. Samet Tögülekning dukkani mana shu. Oho, Alloh Yura, Men kirmaychi. Yura. Voy, assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz, yaxshimisiz? To'g'ri, dukkanlaringni alomat katta qilib olsajmi? Bu shunchalik qilib qo'ydim. Mana o'zingmi shunda payzob alomat katta kutibsada. Sizlar birdan turib turinglar. Men xaridorni yo'lga silib olay, ha? Oho, alomat kutdingmi buni ichi? Yuringlar. Onun qo'li boshimag'idek. Bu yerda yarim kun saqlasaqmi, uni bizga qaraydigan cho'lisi yo'q o'xshaydi. Shu emasmi? Samatchaning qo'li bo'sh emasga, jiringlar ketaylik. Jiringlar, ketaylik.
Ben sizlerge bak. Nima onun? Hozircha Onun tuqqini o'zdirib ketdi desak, mijozimiz o'zib ketdi-da. Gördüңlarmi ağinlar? Bugünmü azraqlı pul tepib, odam tanımasa qopdi. Hey, tapqinini o'dinaq yutib aktalab Voy haldigina. Amni bir yomon xotini qo'li qolidi shu. Ey, mal dunyo qiziqqancha bu sarangning ishi. Hey. Qancha o'simi, samacha sarang emas-da. Ey, mush birovdan og'inimizdan bizga mushundaq muomala qilgani qaraganda, ay, uni sat emas-ku. Bo'ldi, bu gaplarni qo'yib ağinlar bir yantib o'ltiraylik-ku. Bugun mening sal ko'nglim yerim bo'lib o'tadi. Ay, qanig'ich bir ishchayli. Shunda, ko'nglimizga gapni qilib birdam o'ltiraylik. Yana sarang'ı tutdim nima buniki? So'kkamniki. Aka so'kkamni. Mana. Kichini qilib etkinmi? Hey. Meni aqar so'kkam pullarni men mahyut qalani arzu tiqib qo'ygandim. Sen ilib olsa. Kesk pulni deydi ekansiz. Pulning dardida nervingizda atishib sarang oldingiz. Yana nima pul? Pulni teppa. Hey! Ben seni boğup koyayım. Bunları tepme. Bunları tepme değil mi? Ben seni boğup koyma. Bunları kırı. Bekçik kul demez mi? Oldu kılım. Ben de her kaç kısa olsun. Uğurluk gelmeydi. Aşı harak diyen necisi içmeyen bulsunuz. Muş iş yok. Sen Raşlı o pullarını anmadın mı? Saralınız tuttu mu? Karı akarmaz, saran sakaymaz diyen. Rast gepkende. Sen yani beni sarağında atsan. Hocam! Tohta! Ama bu kadarını bir kere. İlhamı meşhur kemeden İlhamı rast çatak çatan değil mi?
Voy. Voy Sametmisan? Voy qanday qo'y jinim og'inam avalim. Qanday avalim? Salomat tudingmi? Voy assalomu alaykum, ahvoling yaxshimi? Ko'rinmaysan. Salomatlik yaxshimi? Ha, teshikmadash. Voy qaysi shamonlar ushirib keldi voy seni bu yoqqa? Bu nima deganing? Sen degan mening ko'nglim ilpdim. Albatta izdab kelaman-da. Voy jinim adash salomat tudingmi? Ahvoling yaxshimi? Sujda uyqir paravoshaydi. Ey, mehmon keldi. Ha, mana. Jiradash o'kirayli. Oy. Tezxima. Qana avvalыңыз, сауаптан тұрдыңызмы? Yaxshi. Qanday? Valla uy ichi tezlikda. Tezlik. Men mo sizlarni ya yo'qlab kelenmedim, ha? Choy elang. Rahmat. Jamila bilan ajrashib ketisizlar? Uni bilan kelishamidik. Ha, men chiqishim qaraman. Choy ishga o'tiringlar. Ada, ahvoling yaxshimi? Tezlik. Hey Osman. Sizlar dükkanға немеш kirmaydigan bo'lib oldinglar? Ha, qarsak aldirashgansa, o'zimiz so'rab, sen avar qilmayli dedik. Yo'q. Qo'sig'inglardagi gapni men bilaman, ha? Qo'sig'imizda nima gap bor deysan, adash? O'zingning muomalasi shunday tursa. Rost gap qilmading. Shu chaqda u somkini boshqalarga bayqamagan. Sen ko'rib qolganding. Aqchan, shunchalar pulni o'zi yolg'iz jimiqtirib ketdi demoqchi-sizlar? Ha? Va qaysi so'mkini? Va mana non turibdi, gapingni birsini tushunmadim-jimi? To'liq xubsanlik qilma. Eliqi biz aroq ichib o'ltaganda kirgan masning so'mkisini da'vatma. Shu chaqda u ag'ina adab chiqib kiray deb yo'q edi. Ha. Qarasam, uning so'mkisi sening putoning yenidil qilib qapti. Sen ko'zingni so'mkidan uzmay uningga pat-pat qarab qo'yding. Men shu fursatdan foydalanib, u so'mkini shaqqida bir yoqqa tiqib etib, sana ko'zimni qisib qo'ydim. Tova, faqat esim yo'q-jimi? U chaqda so'mkining ichida nima borligini sen bilmayding, men bilmaydim. Shundaqmi? Xalqning so'mkisini nima qiladi deysan? Dukkan deganda xaridorlarning so'mkisi degan unutilib qolgan ishlar bo'lib turdi-ku. Mening vaqo boshqalarning maxfiyatligini bilishga o'tda qiziqadigan bir odatim bor. Ashu pompiyo turgan so'mkining ichida nima bordo deb bakla qiziqqandim. Desam, ishonmaysan. Har kimning so'mkisining ichi vaqo qiziq bir dunyo. So'mkisiga aynaksib yuradigan erlar bor. Opdan pichoqdan birini so'mkisidan ayirmaydigan xotinlarmi bor? Bir qatim birisining so'mkisidan bir xotir daftarni ko'rib qoldim. Uni o'qib, kulib o'layli degandim. Uningga nimalar yozilibdi demamsan? Uningga bu shahrimizdagi hamma tul xotinlarning ism familiyasi, adresi, mijoz xulqi, chiroy shakllarining ujur-bujurgacha zirikmay yozib chiqibdi. Haqchan o o'ylanmay yurgan bir boytaqning qilgan ishidigina. Bir qatim bir ayolning xotirasidan chiqqan xatni o'qib, ta'sirlanganligimdan yig'ilib etkili tasliq qolgandim. Endi o'zimizning gapiga kelsak. Biz xili uzoq aroq ichib o'ltirdik. Keyin sizlar ketdinglar. Men dukkanni taqay deb turishimga esimga iliq so'mki keldi. Qaytib kirib xalqning narsiga qiziqadigan odatim bo'yicha so'mkini olsam, ustida bir kullangi turibdi. Löngini shundoqla ko'tarmaymanmi? Ya Allah! Bu rostmi yoki yolg'onmi deb ko'zimga ishonmay qoldim. Maslikmi taqab ketgandek bo'ldi. Qarasam, so'mkining ichi liqlib turgan. Keyipchilikda esimni darhol yig'olmadim. Ammo nim bo'lsin, bu chiqib pulkan dukkanda qo'ymay uyga olib ketay dedim. Tova, asli ish mundaq ekanda. Mana, ag'ina, sendan yo'shirdigan hech qanday ish qolmadi. Ey, keyin qanday qilding? Hiliq so'mkini ikisi qaytirib berdingmi? So'rangmi men? So'mkidagi uning pulimi-ti? Hammasi bor-ku, xalqlarni qoqishib, utib olgan pullar. O'g'irlagan bilan o'xshash. Xudo uningga buyurmag'ach, menga yo'liq turgan. Hey,
Bu sirni mendan boshqa sen bilsan. Boshqa odamga demagansan. Xudoya tova. Ey, men bu gapni endi anglayapman sendan. Men bu odamgarchilikni bilmaydigan odam emas, Osman. Eliq pullarni hozircha do'konimga dasmiy qilib turdim. Foydasi bo'lsa tan ko'ramiz. Hozircha az bo'lsa-mu, mavo 5000 so'm pulni sen turmushingga ishlatib turgin, ha? Ola. Yo'q. Men pulingni qo'y. Olmayman. Nima qilma pulingni? Al. Unda qilma adash. Ish bundan tugamaydi. Biz yaqin aloqamiz. Ben sana her ayda dükkanın paydasını 600 so'm beraman, ha? 600 so'm. Allah adaş. Bu degan senin haqqing. Ey, anlasam eli qimavaz senin aldığın to'sib uribdi-ku. Qaç qimavaz? Eli bizning dükkan kirgan qimavaz-ku. Voy. Senin dükkanın eliqi nasıl so'rab kirgan odammi? Ha, dal shu. Oo, makallabni. Ey, mush pulning dadi saran olgan nima degina? Ha. Voy, isit. Voy, isit. Osman, xo'sh emassan? Ma'lumada. Ha. Ey, og'zingni chingroq tutchimi? Agar boshqalarga deb qo'ysang, soqchilar bilib qolsa, bizni aldabdi deb, seni mi solaydi, meni mi solaydi? Uftoma. Xo'sh emassan? Xo'sh. Osman! Ha. Osman! Ha. Samatjon qani? Ha? Samatjon qani? Ketdi. Nimaga o'diqsiz? Men taxsilay tamoq etib beray degandim. Kelganimning hammasi sizga tamoq etaversang, keyin o'zimiz ashqamaylik-a. Nimdoq sarangda gap qilsiz, Osman? Men sizning yuzingizni davatman. Bo'lmasa tamoq etib berib sarang bo'lib qolmadim. O degan sizning og'ayningiz tursa. Xudoyim tavba. Qanday o'g'ini bu? Bo'ldi. Bu ishlarni keyin deyishaylik. Ha? Voy. Osman qavo? Ha? Ey Osman! Ey Dangal! To'xtag'ina! Osman! Dangal! Ey Osman! Voy, nimish to'xta! Voy, to'xta! Ey Osman! To'xta deymi? Voy, nimish qochsa, ey! Ne yo'qoldi va? Adash, bu Osman bizni ko'zlab qochdigan bo'ldi. Uningda nima bo'lgandi? Sarang olib qoldim ya. Nimada sarang ishini qilib yuridi u? Samat o'zgardi. Osmonmi o'zgarsa, bu zot qanday bo'lib ketgan adash? Beli qoqishini kirgan odamning orqa chatoqmi nima? Shundan keyin shu odamni sarang bo'lib qopdi deb anladim. Samatmi o'zgarsa, Osmonmi o'zgarsa, bugun sen bilmandimi chatoq chiqmasa? Yo'q gapni qilmag'ina. Jira, oyoqlarni izlab baqaylik. Ana Osman! Voy!
Bundaq pulni oşu igijaqsız tul xotundan xəşligin halal. Toxta! Be Saran, kimdeyse? He? Ben Saran'a ne oldu? Kim Saran ken? Sen beni udunğa! Saran, neymiş kursa? Kim Saran ken? Adem baba! Beni Saran da odamsa deke? Seni burada bak! Adem baba! Kim Saran ken? Kim Saran ken? Duydun mu? Saran, bakadım vurup. Bakadım vurup. Saran. Ya sen mi doktorun köketmeyin? Saran ulan tavuk birisi. Ben onu işini mi kımırsam, o öz kilipli beni vurup gitti. Saran. Ulan bu etrafta person kullanış turup koyuyor. Saran olup gitti. Bamış yakşı opırttı. Hey Osman, Quduqba o'yladi ki hali kamagal xotinni bilasiz-ku? 3000 so'm pul deb topdikan, hukumat topshirib beribdi qarang. Xudoyim tova, rasmiy sarankan o. Nima? Bundasa? Bu dunyo saqadab qoldimi, qolmadimi? Sizga nima bo'ldi? Hajab hayron qoldingiz-ku? Eshitma. Ey, xotin, men yezidlik tuqqanlarnikiga chiqib, mushu nervamni sal aram oldirib kelajimi? Men ham og'rib turibdi, qarab turib saramab qolmay yana. Nima qaraversiz, paktashgan so'ymadak oltangiz oltamansiz. Ağzınızı çakıp edip yakılınca mı? Ben paktaşken soyma emas. Osman ben. Osman'dan geldiğim ben. Ulan paktaş şu. Soymun tişidu. Dangal taşmaydı. Ey. Ben çoğa yazık tukallarını ki vagu. Kallarını sergitip Nervan'ı aram alır edip git varma. Sizin şu tukum satmadınız. Oy. Bizden oydıca bir iştap paypak var. Sizgi top doğru geldi. Ey. Kışın günü olsun gerek olsun. Bizimki birin hemen birey. Siz günü momiyaydığa okşamamsınız. Çapırıstan maşın toxtağa çıkmalı ben. Kaç kilo fısırkaysiz. Ben bilen bir üzülsün olsa günlülegiler kişilik koydu. İtap qarayaq Saran. Saran. Kim Saran? Üzan Saran. Şopristan.
O saran kotunu maşinini çürüt, yaxşı kıldınız mu? Köp günüz adamki gözünü kısıvatıdı. Adaş, sen tormozunu tutup otasanmam da. Tormoz? Maşinada tormozu tutup oturmam ha. Adam baba! Bunun değil oldu ya! Ölümde! Hey! Ben doktor çakmayın! Hey! Doktor çakmayın! Doktor kanı bozma! O şoförün harap etsin onda! Hey! Ne buldun oy? Pul yo'q da otattınız. Hacep obdayay tıkıp koyup dikensiz ha? O pulni nima qilding? Nima qilatdin? Hozirgi vaqtda 2000 so'm pulga nima qilataysiz ey? Balaga bir aqir kengejak aldim. Yani uşaqcha qarsan to'ladim. Un, guruch, may, haras snopulni ag'ib ketgan uni berdim. Qog'idigi mau kiyimdan aldim. Chiroyliqmikan? Toza obdan bo'ldi. Oy. Keşke quruq so'mkani ko'tarib yuraveramsan. Kichikroq bir narsa olsam da. Kichik sağdek bir narsa olsam-da bu. Kevatman Samatcan mı o? Bu şuka. Samatcan aka. Samatcan. Samat. Bak oldu qila. Chirg'in ona. Degilekning ahli Edik do'konga xaridorning pulni dal mushka zapilib olgan. Nima? Nima? Nima deysa? Edik tushib ketgan pulni mush o'g'irlagan. Bu kasa boyib ketdi. U bichara sarang'ib mashina vaqasida o'ldi. Bu uchimizni ko'zga ilib qo'ymasa. Bu bugun soqchiga deyman uni. Osman, o'ldira. Zad nima ish oldi? Hey, sen Samatcan bilan sherikmi ya? Haqiqiy ahvolni bizga tezroq deyna adash. O'tiraman so'zlab beray. Ha. Yo bir kun o'g'il, tushdi bir narsa sezib o'tasam uy kirib ketdi. Ha. 5000 so'mni ko'tarib. Oldingmi? Olmadim. Nima boshmay Qaltsika ekan bu. Qaltsikalikda gap yo'q. Buningda modernizm, yangi prozchilik, smoolizm, аңqimi deganlarning hammasi tepiladi. Modernizm degan naq mush hikoyada aks etgan. Bu haqiqatan qaltsika ekan. Yaqinda men bir jurnalda chet el yozuvchisi Zolaning shu xildagi bir asarni ko'rganda qilib edim. Mayakovskiyning So'lg'i Marks degan she'ri modernizmning tarmog'iga bo'lgan posternizmga mansub. Buni ko'rdingmi, ha? Ha, ko'rdim. Ras. Bağan sırı dötlüşüp ketiyotimanmi qandaq? Tushdik sutning o'rniga sovuq suv issam bo'pti ekan. Boshqalar mendan bu hikoya zodi qandaq yozilgan deb so'rab qolsa, nimami deyman? Ishonmadim desam, o'zimni oshkorlab qo'ygan bo'lmam deman. Hey, og'aylar, shundaqmi deysizlar? Men o hikoyaning mazmunini qil tushungan bo'lsam, o'lay. Sen nimini bilse? Tushuniksiz, ammo qiziqarli qilib yozishning o'zi bir mahorat. Freud san'at tush demak to'g'ri degan. Baş muharrir, sizningcha bu hikoya zoti qandaq? Ha? Yangi uslubdagi asarlarni oldirab inkor qilib atsakmi bo'lmaydi. Qani. O'zinglar muzokara qilib bekitasizlar. Bu asar yangi Bu dünyada rastçıl insan buluş belki haklı sözler aklı kara bilmeydiğen nereye azet gelgendim o oynatmay neyre hem cayda daim dostunu oylaydiğen nereye azet gelgendim o oynatmay neyre hem cayda daim dostunu oylaydiğen Şenil
inson dardga muhtoj emas, ammo turmush qismat dinar har qachon. Sen inson dardga muhtoj emas, ammo turmush qismat dinar har qachon. Manzil ko'zlarni istakda maqsanmu yira, to'sar lekin oldingni daryo tog'dama. Manzil ko'zlarni istakda maqsanmu yira, to'sar lekin oldingni daryo tog'dama. Tuzar yaşlık gider hemmesi, kalar fakat dildi yangan arzu armanlar. Bozumu köp bu hayatta gülgidin yığa, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Bozumu köp bu hayatta gülgidin yığa, hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Hak sakla vicdanını düşmesin dağlar. Assalomu alaykum. Qadra qavlma yaxshimi? Eshitma. Oylim kelar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir asar akib edim. Ko'rpaqamsizkin. Ma'qul. Ekran. Paho. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz, muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz ya, bir ko'tirib chiqib qo'yamdi. Bu qani, o'tiring. Baq. Qaltiskana. Qani, o'tiring. Amin. Allohu akbar. So'g'mi? Voy, nima qilsiz? Ichma. Voy, choy ichmamsiz? So'g'uq suv yetmaydi. So'g'uq suv degan tabiatning o'z mevasi. Qaynitib quvvatini o'ltirib o'tgan suvda nima maz bor deysiz? Chimangel. Bir china so'g'uq suv akran qizim. Mana hozir.
Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Herhalde yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomidala e'lon qilib o'tasiz. Bu nim deganingiz? Bu deganim, qarang, ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xo'sh qilib turgan bo'lsam-ku, qarang. Lekin hozirgacha birasini o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi dedi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomida e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lda o'qiganini ko'rsam, shuni o'zi kifoya. Kızıl yüzlüm yarim ey Navat bilene jügan Oy, biyala nimandaq tutuq? Qini Közdün kettiqdan Mush ko'zoynak taqay desam, qarang, boshqalarning ma bir narsaning haliga baxmay aynak taqib olgan odamligin deb qo'rqima. Shuni taqamayman. Zaman o'zgarib ketib bordi, qarang. Burunlarda dehqonlar ho'yinlarga kirib, gandovoz tatib olsak, kuzda ancha-muncha sayko'ktat beramiz deydigan. Hozir dehqonlarni chaqirib qarang, "O gandini tatib olinglar" desangiz, "Voy, nech pul bersa, o teqi men nima ko'ryapti" deb qopiladi, qarang. Ha? Boya xat tutgan dedingizmi? Haras, qalamning siyos tugandicha qarang, uchiga tukirib yozaveramiz-da. O chaqda qalamga siyos xizmat desangiz, qalliq kelgan gap qechib ketdi. Bu yilqi ilhom qochdi deganimiz shumi? Mush tükürük doğursun bir narsa yazayım gideyme. Eğer Yusuf'la kalsam çokum sizga ip kelme. Nima? Endi mush tükürük doğurluqma bir nim yazmoqchi misiz? Bu nima degan bema'ni gap bu? Tükürükni sal chaqlamang. Eğer yozgan bo'lsak-chu, mush dehqonlarni ketman chapqanda-chu qarang, qo'liga tükürüp turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepenchang tutma deb shunda qildi. Ba'zilar so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tükürdü qarang. Sazandilar duttatdan bir chaqanda xarak bilan quloq tüküramdi, tükemamdi. Bu kishi vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'g'lar beshimizga tükürib saqib qoldigan. Agar yozmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar hesib qilsam siz cho'qib kelma. Hey. Bu yil xotanda paxtning bahsi bir xil tushib ketdi, oldingizmi? Sizim ish xotingiz bizni tepamaysiz. Bu adashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yildan boshlab qonun norma yoqadak. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda qonga bog'lab ish qilib deydi-ku. Buni da aytgan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushungan bo'lmaydigan yiliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni Tahrir bilimidikiler bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idek bo'lib qolsa, o'zingizning nomidala e'lon qilavering. Napat yuzni ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini andan o'zimning nomida e'lon qilay. Taqtuqqa qilmagandimmi? Dedim-ku, zamon o'zgaryapti deb. Havorim o'zgaryapti, qarang. 6-oyda qayoqqa qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying. Voy, nimada ansiz xotin mana. Voy, Samarqandda dukuni qilib, balla bilan birdan birimdan o'tirimiz deb menga boshqa ish bo'lmagandikin. Yana shu ish qilmangdim, danga? Xotin haqqiga aksini aralashmaydigan. Kunda ish o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib bunda ish o'tirgan gap. Bo'ptamisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'ilib ketamsan-ka? Ish men emas, Sarang. Ara, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Men qana voy.
500. Geçtim. Keçdim. Ben mi keçdim? Sen mi geçtin ama? He? Sen çu. 500'ünü aldım. Beş yüz. Geçtim. On manımı aldım. Geçtim. Çekindim. 20'ni köydüm. Anam nemi daha? Bana görüp bak. Üçte. Gelemez mi? Kadrak. Ağayınlar. Yani oynamışlar ya, buldu mu? Ha, buldu kılayla, buldu kılayla. Kamsa hemen kaysa, et görsüle. Mahma. Otursan o, mağmam sen. Mandın ama. Kasım Şoför'e Ahmet tazı geldi de şu an esma. Kasım Şoför'e Ahmet geldi de esma. Kasım ka, bugün Ahmet'ten taz geldi cuma. Bana çota fotur vardı. Sizler çota vermeye kutlanmayın. Bana az olsun sen koy. Bu senin. Bu sana çıktı orada. Bakalım sen. Ağinler. Ezme içtim ha. Hoşa. Osman adaş. Ala bu ne? Davamlık işimiz. Mana ikki kız kızık gap bilan ishmabsın ha. Gazi adaş, kızık yap deganni, men Anvar ishkinlarni anglaymiz. Qanday dedim efsane? Ey tangal, ele bakasını arakçılap maygın itimiz mi? Onda ikki kız efsane loyib ketadigan, onda yumshoq dangal yo'q. Bu şahsa keldi. Ben sizlerge bir yomur aytib beray. Bir kuni podshoning ayoli jannatga ziyoratga berib, bir saroyga kirib qopdi. Qarg'idak bo'lsa, saroyning to'rt dimiqaliq soat esiqlik to'g'idek. Bu soatning birsi asta, birsi tiz mengayotgan. Shuni bilan u Hörparidan so'rabdi. Bu nima ish debdikan? Hörpari uningga bu fani alemdeki her bir er kişiga qarta esilgan saatlar kimiki oshnisiga bakrak berilsa şunun saati tiz aylindi debdi. Ya bu yomurmi hikoya? Şuna bilan podshoning ayoli Hörparidan "Amsi mening shohimning soati qaysi?" deb so'rabdikan. Hörpari turib ketib, "Sizning shohingizning soatini Azroil ishxonasiga olib chamaldiruj qilib oldi" debdi. Peki kalan. Hay yenkem o. Eyvallah. Ötken doğağı. Bir toyda bir çoka bilen ufuğu çıkıp kaldım. Ama kasabetinin sağırsı alametken cima.
xuddi o'ytilgan lapingdek lig'-lig'-lig'-lig'lab turdi ekan emasmi? Bir haftacha shu cho'kani shapib chiqibdiman. Kechi tutishim buzilib chiqibdi-da. Uyda ayoling yo'qmi-da? Ala. Xo'sh. Hey, bu bir men bu ishni uqdinglarmi? Men bu vaqani angladinglarmi? Nima ishni? Samatni angladingmi? Yo'q. Bir stol bu üstülüp uğulup gitmişim. Xuddi tangaldak chechilib ketibdi-da. Tapmaydigan gap yo'q deb o'zlaringni. Qo'sha. Hozir chet elda bor-ku. Choshni tushirib deb, burtni budirqib yuradigan moda chiqibdi-da. Hey, seni bir şey dayavgandaki burtonu budirqib chetalik qilib olsam. Bana adamlar bir şey çakamayım. Assalomu alaykum. Nasıl oldu ama? Nasıl ol yoktu. Burcu. Taza peyz qilibsizlar-da. Keling. Qani, birga o'tiraylik. Qani. Teshqima, ahvolingni yaxshi. Mushu nasıl oldu degan nimani va izdimiga ayirib qolmadi. Bizning malda bir qari odam bosdi. Shu og'ash chiqsang deb bek topilib ketgandi. Mushu do'konda bor deb anag'anda qilgandim. Nasıvalgo battı, tügep ketdi. Onun üstüge nasıvam çekidiganlar azlap ketkeşke yasaydiganlarning mı tayini yok. Bana bir kişi ekip berip turdigan. Uzak oldu, o mu kelmeydigan bolup ketdi. Man qarang, birer rom içip qo'yamsiz. Bo'pti, ichib qo'yay. Xo'sh. Xo'sh. Şimdi kirib ichib ketdi xo'p. Bale, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshundaq apligrak joyni topsam, azroq ichib qo'yman. Ichib qo'ydik. Mau bir botul aroqni yo'lda kelgach magazindan ilib olgandim. Buni tang ichayli. Voy. Qo'yinglar. Bo'pti. Arqimizmi yetarlikdi. Bo'pti. Bumi sizning ko'nglingiz, ha? Peyzinglarni buzib etmagandimi? Bayatınkı sizning hürmetingiz. Endi mao sizning naq növtüngiz. Qani buni bir içib qo'ying, ha? Eling. Eling. Bale. Qani xo'sh. Bir kuygan to'nish, ikki kuygan tuqqan debdikan. Shunda. Bugun har biringlar bilan tanışıp qoldim. Bundan keyin urug' tuqqandek bo'lib o'tamiz, ha? Bir naqsh etib bersam qandoq deysizlar, ha? Bu bo'pti, aytavering, naqsh bo'lsa olmaymiz jimi? Qapqara qo'y ko'z, ko'zligim. Cidim pida bulsun ey sana Cini ey pida Cinim pida bulsun ay sana
Cinidin keşken ey setenler ey aşina. Kaça. Aşina bulsun ey sana ey vay. Yasin'in derdin vay aman. Rahmetli bu alamet peyziniz varken bu eline eşittin. Bak bu alamet. Allah. Oho. Vay. Ben mındaqlı etip koydum. Tazı tegiş qiladigan bo'lsam, men degan naqshchilarni qatlablı qo'yaman. Hozirg'o ikki qiz kaldirlaydiganlar o'zini men naqshchi deb oldigan bo'ldi. Naqshi deganni bog'u Abduvali Jarullayevdek, Davudjon Nasirdek. Mana mendek etmanda qandaq dedi? Ağaylar. Mao dükkanını işidin takap koyup aram xuda bir otlanmaylı mı? Sakı. Men edep çıktı. Edep ki. Ne babda çıkıp girem. Edep ki gerek yok. Astırak. Avayla. Üzep çıkmasam. Üzep çıkma. Oltra. Men edep. Siz gideyim de çıkıyorum. Gerek yok. Edep. Gel içim aldı gel. Kasabet nakşini hali yaman emas eydidiken ha? Lekin kaçtı ha? Endi kim? Ne kaçtı? Rahtiga bu iş lasnıza. Bugün acep iştiyesi kaldı mı? Rahtiga bu koyunu içmeymen deymen yanlış kalın. Ağaylar. Moşu yakından beri chet elde maxsus xotun yo'qlarga xotun, eri yo'qlarga er bo'lib berdigan bir kesip ro'naq tepibdi-dak. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'tiramiz. Mushkin duago hamma narsa ta'tir ag'aynilar. Ilgari saqal burut deganda mush dadillar qo'yib bolalarning ingaklari pak turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlarga ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rost aytsa. Qaranglar, chet elda bir galostuk chiqibdi-dak. Uni taqab yotgan odam faqatli xo'rak topmaymish. Voy qo'poy. Topib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texi mayada. Hozir dunyoda bog'u nomrodlar höppidi samirib ketib, boylar chippi
bu da org'lab ketibdimish. Mana Ey, mush hozir chataldi bor. voy baldalar achaka chatal qo'ya chatallarni. Ağaynilar, bayatın kirgen bizning eliqi naqshchi ağaynimiz o nakatda. Balkim kech qolmay deb uyga qarab mang'andu. Ag'insi yo'liq qoldim-ku tam. Ey og'inilar, u zodi masmu yoki saqmu, ha? Sizlar diqqat qilmadinglar. Bayatın mush do'kon qilib maskirib tikava. Qachon mav aroqni ichishdan qo'rqib tikevatganda. Ya. O kayfchilik bir yak yiqilib qolgan gap. Onun o'tirqida qochadigan emas. Ey, og'inilar. Ma soatmi bir yaga berib qopti. Ne chopdi? Ma aroq beshimi chiqdi mening. Asta qaytmaylimi? Mayli. Ketdik. O'ptoymisa. O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tadik. Qaytdik. Ya, maqsadlar ko'shdi. Samet Tügülek. Samet Çakır'a. Dükkanını takıp mağmamsız bile. Ey ağinilar, sizlar avval mang'ashtiringlar. Nima dukkanni taqib o'tiblar, kayninglar. Ag'in Tügülek. Astra. Ma'qul xo'sh. Hozir yetib. Mağda. Ha, ish qilgan narsa niye yetmas? Bunları...
Acep bir tarakşıt paydap kettin ha, motorunu saççı. Hey, qisqa o'tira. Qisqa o'tirg'ashqa jim o'tirayotgan ku. Menda qissamaydigan lan bor ku. Voy, sizlarmi keldinglarmi? Hey, ma, oyoq berib o'lta. Nima kelgandan de? Seni uydan keldimi? Har qaysinglarning bu yerga nima ish qilib kelganligingizni bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolarimning oldidan bu yerga meni haydablar keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qatim kirishim. Men ko'zimni ochsam soqchi motorsida o'tirman. Kechki motorchi quloq meni yeyapti ketayotgan qarang. Do'kon kirgan bir xaridorning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi, qaysinglar oldinglar? Tova. Madad. Voy, biz qaysi xaridorning pulini olibdik-ku? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, hariq ishga hali xaridorning pulini-chi? Qanday gap bu? Do'kon deganga xaridor degan kep turgan tursa. Hey! To'la xursandlik qilishma. Senlar ilishmasang, kim oladi pulni, ha? Bu odamga to'la tuhmat chaplamanga. U xaridor bilan birga qishganlik gunohimiz bor. Pulni elib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, shu emasmi? U xaridor Samatning do'koniga kirganda xelil ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi? Shu. To'g'ri, ma tuhmatni qara. Hammanglarning masligi teq yeshilmabdi. Kechichi meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondan paranglashak. Bu nima ish qildi? Biz qanday qilgan gapdi? O'zimizni bojaqlarimiz ozgina. Hey, sen nima qildiq odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik. Chopor. Unchalar ko'p pulni nereden olding? Nemish qiyiningga sap yuriysan? O pullarni tijorat qilib, terisi tib topqandim. Bugun mas'ul qolib ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmaskansan-da, ha? Yo'q. Mening hargiz undaq niyatim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamda nurg'un pul botdi. Mana qilib qilsa ham bo'ldi. Men o sumkani mushu do'kon qo'yib qo'ygandek esimda. Hey, biz bu deloni tekshirib aniqlaylik deb olsak, sen nima ish qilib kelasan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Men bilmabdiman. Men rostini bilmabdiman. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Ya Allah. Bu qora to'kmatdi. Oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketgandim. Zodi to'nimagan odam deganni so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoqmi ko'tarib yuribdi, ha? Shu emasmi? O'g'ri degan o'g'rining bizni soqchiga so'rdirdi. Uning do'koniga tushgan qiziq. Shu emasmi? Ey, agar bu sening do'koniga o'g'irlik qilmagan bo'lsa, biz bu qora to'kmatni qanday qutlatdik? Shu emasmi? Elim aman esan qilib chiqdik. Xudo shukr.
sözlerle çağlap oynanla. Ya dügülek. Qanday qo'y? Osman, marab tuğuş öyle tutamamdı. Bo'ldi. Men mayoqqa o'tib ketayotgan sen barmi? Adas menga o'tirma. Bo'ldi. Voy, menga o'tirmas. Qaytay. Voy, menga o'tirmas. Aras, Osman. Seni soqchilar izlamagandi. Nima izlaydi? Seni izdimi? Yo'q, endi deyman-a. Anvar g'ozilar teshibdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'midoq deb yurdi-ku. Bundan so'rab baxtim. Xo'sh emisa? Qasim, nima qilyapsiz? Hey, nima bo'ldingiz? Bu narsa keraklar bizga lozim. Qasim, unda qilma. Qo'yver. Nima qilganingiz bor? Meni qo'yver. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Qani? Nimishki bunday qilasiz? Bu bizga nima kun? Qasim, siz doim menga pul degan qo'lning pul degan tepiladi aytdingizmi? Undan saranglik qilmang, Qasim. Saranglik qilmang? Mening pullarimni sen tiqib olding. Sen tiqib olmasang ne ketadi? Pulimni tepma. Pulning dadini sarang bo'lsiz. Qilib qizil sarang bo'lsiz. To'xta. Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning dadini sarang bo'lsiz, sarang bo'lsiz. Sarang. Voy Xudoyim, nima bo'lgandi?
Yolda qarsak taqaq turda onun dükkine. Ikki oldu. Siz yo'qolib ketdi-ku. Jira Osman izlab baqili. Assalomu alaykum adash. Qada oling yaxshimi? Bormisan? Nega bo'ldi? Shu nagman atdim sizlarni izlab maqdim. Selolda tepishamidik. Samatligiga berib, birdan berimdan mo'ngishib o'tamamda. Shiyag hozir berib keldik. Dükkini taqaqkan. Adash, uni buni degicha yuringlar, uyga berib baqaylik. Voy nima deydiganda uyga chiqatim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha bo'ldi, bir og'iz gapimay untizli yo'qolib ketdi-ku. Shuni deyman bu. Ey, bu yerda talishibdigacha ma'lisi berib taqmaylaman. Jiringlar shunday qilaylik. O bir peshkalik bo'lib qolmaganda yana. Nimaga? U degan so'roq chopsaq qocha. Nimaga? Meni bekadim nima deb urishsa deymi? Mana sana. Ne bo'ldi? Nima bo'lib ketdi? Ler turinglar. Qopsa. Ey, Sarang. Nima bo'ldi? Ha? Sarang ova, men emas. Nima bo'lib ketdi? Beka. O'ta bu yoqqa. Mana keta. Ey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Voy, men nima qildim? Uningga esilgicha qochsang bo'lmamdi. Ha? Beka. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchirdi, uni jazolab berishing kerak. Uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsang bo'pti-kan, ha? U degan sarang tursa, saranglar tang bo'ladigan senmi sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey! Sarangga sot yo'q deganni anglamaganmi? Ha? Ishing neydigan juvoy demek? Tazım vuruptu-da sizni. Aram qutuldim degina o sarangdan. Elim Xudoyim saqlabdi. Og'rib otamda. Chekam. Sizmi o sarangga esli sürüp qasdingiz olmamdi. Nimdep mi esli sürgensiz o sarangga? Onun sarangligini men nedim bilma. Köp gündüz adam urganda qarganda qiyib qizil sarangni o'xshaydi u. Yamanca qurbatga o'xshaydi, ishki beqinim bilan beshim bek og'ir ketib bordi. Birdam aramasangiz yaxshi qolasiz. Doktorga apiraymi? Ya bo'ldi, birdam aramay olay. Jiringa bo'lmasa oy kirib birdam yetib eling. Bu yerda yotsangiz baribir aramagandek bo'lmaysiz. Oy bella. Beshim. So'mkini og'iz sarangga opirib beramsizlar. Yo'q, sabr bera. Yo'q, senchi sabr bera. Ammo qo'l. Men so'mkini ola. Sho'ldi, oldilar. Unda opirib berdim-mi? Bulmuru.
Voy, nim bo'ldingmi? Nim bo'ldi, Osman? Keling, o'tiring. Sizning kasalingiz odatdagi kasal emas, Osman. Nervingizning chataq chiqqan o'xshaydi. Darhol doktorga ko'rining. Men sapsaq tursam, nervimda qanaqa chatoq chiqdi meni. Qarang, begadimga qo'rqib ketyapsiz. Agar nervingiz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qo'rqib yurmaydingiz. Gapimni anglab, vaqtida doktorga ko'rining. Men eliqi saran quloq tuyib urayotgan lekin nervimda azar chatoq chiqqan o'xshaydi meni. Chatoq o'xshaydi. Nervingizning chatoq chiqqan o'xshaydi. Bo'lmasa, saran bo'lib qolmang. Yo'q, ko'rina. Bo'ldi. Sen saran olsang o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman. Kesal ko'rstamsiz? Ha, o'zimni bir tekshirib boqay degandim. Ismingiz nima? Osman. Necha yosh? 45 yosh. Nerede ishlaysiz? Doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nimani so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kasal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizga nima bilmamdan? Voy. Avval nerede ishlayotganligimni so'rab olib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi siz. Sizningcha men qandaq manfaati tegadigan bir yer ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'ya demoqchiman. Mushum davolash oldimi? Voy, sizdek doktor ko'rmaymanmi? Voy, Sara. Nima? Men Rost sarangmi? Sarang, rost sarang. Hey, gapqimisam, texmini sarang deb tilovatida. Hey, doktor deb ayab qo'ydim, bo'lmasa quloq dug solatdim. Sizim doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib bo'lib o'tdi, inib kelsangiz bo'lmamdi, ha? Sizim tasmin bir sarang ekansiz. Nima? Ya sen meni sarang deb tilovatamsan? Voy, mening narim sarang-ku.
Oyma adet sak adamlarını mı saktırsam? Voy doktorxonaga berib ko'rinmay qaytib kelgan odamning o'zi sarang olmamdi. Aldığındaki nimemse ayollarının rızkını vermey. Oturup tokudek dar çok yedik. Özümün kanı tokuğu. Aslında burcum var eksen nerede gelsin? Qaranglar, sarang nima chiqib keldi bu yerda? Qasimka nima ish qilyapsa? Sarang nima ekan-da, Pulumni izlayaptimi? Hay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan bak qo'q. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina. Sen qiziq ekansan. Bo'ldi, chaqamanglar. Shundoq qilaylik. Pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'pkisib akatlasang bo'pti-ku. Bora, menga jiga. Qaranglar uni olib Sarangni ishqi bo'rg'andan keyin sen sarang. Qaranglar uni derishkil o'xshab qolganni. Asli nahayat yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Hey, yomon bo'pti. Hey, yomon bo'ldi. Hey! Bu mening mashinam. Ne gapirsa?